Audio kitob. San'at gulshani ovoz yozish studiyasining mahsuloti. Del Karnegi. Do'stlar topish, o'zgalarda xush taassurot qoldirish va muvaffaqiyat qozonish sirlari. Qayta nashr. Toshkent, Davr Press, 2016. Deyl Karnegi. Do'stlar topish, o'zgalarda xush taassurot qoldirish va muvaffaqiyat qozonish sirlari. Ushbu kitob butun dunyo miqyosida millionlab nusxada chop etilgan. Sababi, u millionlab kishilarni muvaffaqiyat sari yetaklagan. Mazkur kitobni o'qigan odamlar chinakamiga omadga erishganlar. Bu haqda Deyl Karnegining o'zi shunday degan edi. Ayrim tinglovchilarni yangi muvaffaqiyatlarga qanday erishgani, yangi muvaffaqiyatni qanday egallagani hayron qoldiradi. Bularning bari ularning nazarida xuddi sehrgarlikka o'xshab ko'rinadi. Shunday voqealar ham ro'y berdiki, ular hayajonga tushib, yakshanba kuni uyimga qo'ng'iroq qilishar, erishgan muvaffaqiyatlari haqida navbatdagi mashg'ulotda gapirib berish uchun 48 soatni qanday kutamiz, deyishardi. Ha, Deyl Karnegining muvaffaqiyat formulasi bugun ham o'z ahamiyatini yo'qotmagan. U asrlar osha insonlarni yangi-yangi cho'qqilar sari undayveradi. Ushbu kitobda Nyu-York ko'chasidagi g'alag'ovurli otishma, kutilmagan sovg'a, keksa kampir avtomobili, shaxsiy xatolar, u nimalardan iborat? Erkak va ayollar uchun bir nechta savol. Deyl Karnegini nega tanqid qilishgan? Bu kitobda siz ko'plab foydali tavsiyalar, hayotiy o'gitlar, turfa kishilar faoliyatiga duch kelasiz. Hayotda raqib, dushman topishdan ko'ra do'st orttirish va o'zgalarda xush taassurot qoldirish har qanday insonni muvaffaqiyat sari eltishiga doir hayotiy misollarga guvoh bo'lasiz. Mashhur shaxslarning turli tuman vaziyatda qanday ish tutganliklari bilan tanishasiz. Deyl Karnegi jamiyatdagi munosabatlarning nozik qirralariga alohida e'tibor qaratadi. Insonlarning o'zaro muomala madaniyati, o'zini tutish, mulozamat, iltifot ko'rsatish, boshqalarni hurmat qilish, ishlarini yuqori baholash orqali obro'-e'tibor topish mumkinligini ta'kidlaydi. Shuningdek, oiladagi munosabatlar turfa chigalliklarni yechish yo'llarini ko'rsatib beradi. Hamisha, hamma vaqt bir-birimizdan shirin so'zimizni ayamasligimiz lozimligiga alohida e'tibor qaratadi. Kitob keng o'quvchilar ommasi uchun mo'ljallangan. Rus tilidan Rajabov tarjimasi. Barcha huquqlar amaldagi qonunlarga asosan himoyalangan. Davr Press nashriyot matba uyining yozma ruxsatsiz ushbu nashrni qisman yoki to'liq holda boshqa ommaviy axborot vositalarida elektron yoki mexanik ko'rinishda ko'chirib bosish, magnit tashuvchi vositalarda tarqatish qat'iy taqiqlanadi. Mashaqqatlar ulg'aytirgan donishmand. U o'z zamonasi psixologlarining ilmiy tajribalarini amaliy jihatdan o'rganib, insonlarning o'zaro munosabatlari nazariyasini yaratgan, ixtilofsiz va muvaffaqiyatli muomala san'atini ishlab chiqqan. O'z-o'zini kamolga yetkazishga doir kurslar ochib, shaxsiy munosabatlarni shakllantirish, so'zga chiqish va boshqa mavzularda maxsus tizim yaratgan. Kitoblari hozirgi kungacha ommabop sanaladigan bu inson Deyl Brekinrich Karnegi bo'lib, u amerikalik pedagog, yozuvchi, ajoyib notiq, muomala san'atining piri edi.
Дейл Карнеги 1922 yıldan Дейл Карнеги деп өзгертілген. İkinci oğul. Дейл Брекенридж 1888 yılının 24 ноябрьда Америка Кошма штатларының Миссури штатыда туылган. У Джеймс Уильямын Карнеги ва Аманда Элизабет Харбисонның ikinci oğlu idi. Мәзкур айлы ночарлықты күн кечірарды. Фермер ота ичмас, чекмас, ерталаптан кечкеше тінім білмай ішлер, бірақ шүнге қарамай нұқыл зиян көрарды. Уильям Карнеги чарва молларыны көп айтырышны ойлар, екен майданы деса нархы арзан башақлы өсімліклеріні етіштіріш білен аварай сатысан еді. Уларның айласы еліге $20 атрафыда даромад көрарды халас. Жаджи Дейл сигырларыны соғыш үшін таңгі саат 4-та уйғанышке мәжбур еді. Уйқысы ачылып, ачылмай ішлерді. Қиыншылықтарға қарамай, у Уоренсбургтегі педагогика колледжіге оқышке кіріп, яқшыгіна малымат алды. Бара-бара натықлық санатыға қызықып, мұназара тартышуларда дадыл қатнаша башлады. Мұраббилер Дейлнің кірішімлі екәлігіні ілғаген еділер. Дейл колледжді оқыген кезлерді оның айласы ятаққаны үшін пүл төләшке құрбі етмәз. Шу байыз ұ хар күні атта ұзақ ел басып, ұшбу колледжге қатнар еді. Қолаверсі Дейл фермадагі түрлі түмен юмышлардан бошаген пайтадагіні машғулатларге бара аларды. Колледждагі тадбірлерді мұнтазам іштірак ете алмаз, бұнге вақты хам, тузікрақ, үст баш хам юк еді. Болажек данышманның биттагіні адымы костюмы бар еді халас. Дейл 20 яшке толгеніда хам, хар дайым аш нахар юрарды. Футболге йол болсын, у оқшыны түгеткеч, ilk faoliyatini ranchu egalariga sirtdan dars berish bilan boshladi. Nebraskada hujjat tashuvchi choparlik qilib, keyin Nyu-Yorkda aktyor bo'lib ishlay boshladi va notiqlik san'ati bo'yicha saboq olishga bel bog'ladi. Mashg'ulotlarni muvaffaqiyatli tugatib, u shaxsiy amaliyot sari qadam tashlashga qaror qildi. Дейл футбол жамоасидан жой олишга уринди. Бирок енгил вазни сабабли мураббий уни қабул қилмади. Боланинг кўнгли ўксиб, ўзига нисбатан норасавлик тушунчаси шаклланиши мумкин эди. Буни онаси Аманда Элизабет Харбисон ўз вақтида англаб, ўғлига бахс мунозара тўгарагига боришни маслиҳат берди. Бир неча уринишдан сўнг Дейл мазкур тўгаракка қабул қилинади. Ушбу тўгаракдаги чиқишлари ҳақиқатан ҳам унинг ўз кучига ишонч, нотиқлик борасида муайян амалиёт пайдо қилди ва у муваффақиятга эриша бошлади. Бир йил ичида Дейл нотиқлик бўйича ўтказилган танловларда юқори ўринларга сазовор бўлди. У мунтазам равишда муносабатлар кўникмасининг улкан таълим тизимини шакллантирар эди. Мазкур тизим шу қадар ўзига хос эдики, Дейл мувалифлик ҳуқуқини ҳам расмийлаштиришга қарор қилди. Иш жараёнида у Лоуэлл Томас билан ҳамкорликда таниқли кишилар ҳаётидан маълум бўлмаган саҳифалар номли китобини нашрдан чиқарди. Ўқитиш, маърузалар ва публицистика Дейлни танитибгина қолмай, одамлар ўртасидаги ўзаро муносабатларнинг ўзига хос тизимини такомиллаштиришига ҳам сабабчи бўлди. У астойдил изланиш олиб бориб, бир нечта рисола чиқарди. Унинг асарлари тинглоувчилар томонидан ташналик билан ўқила бошланди. Ташкил этган махсус курс эса оммалашиб, битта дарси учун $2 ўрнига унга $30 дан тўлашарди.
yosh murabbiyning muvaffaqiyati haqida eshitgan boshqa professional klublar unga iltimosnomalar bilan murojaat eta boshladi. Karnegi va Karnegi. 1922-yildan Dale Breckenridge o'z familiyasini Karnegi'dan Karnegi deb o'zgartirgan. U o'sha zamonning mashhur millioneri, ishbilarmon va tadbirkor Andrew Carnegie'ning shuhratidan foydalanishni ko'zlagan ko'rinadi. Shunday kunlardan birida Simon & Schuster nashriyoti boshqaruvchisi Leon Shimkin Dale Carnegie'ning Larchmont'dagi mualliflik kursida tinglovchi sifatida ishtirok etdi. Ushbu saboq Shimkinda katta taassurot qoldirdi. U Carnegie'ga tinglovchilarga bergan darslarni kitob shaklida chiqarishni maslahat berdi. Do'stlar topish, o'zgalarda xush taassurot qoldirish va muvaffaqiyat qozonish sirlari kitobi shu tariqa yuzaga keldi. Bir yil mobaynida mazkur kitob million nusxada sotildi. Keyinroq esa Amerikaning o'zida 5 million nusxada sotildi. 1948-yilda Dale Carnegie'ning tashvishlardan xalos bo'lish va yangi hayot boshlash haqida nomli kitobi nashrdan chiqdi. Uning ishonch hosil qilish va omma oldida so'zlash mahorati ham qo'lma-qo'l bo'lib ketdi. Bora-bora Dale Carnegie dovruq qozonib, Nyu-Yorkda o'zining uy-joyiga, obro'-martabasiga ega bo'ldi. Pedagogik faoliyatida namuna bo'lish uchun u uylanishga qaror qildi. Oiladagi sitamlar. Carnegie'ning birinchi rafiqasi Lolita Boker bo'lganini ko'pchilik bilmaydi. Bu xonim o'zining graf sulolasidan ekanligini bot-bot ta'kidlardi. Lolitaning nikoh marosimidan keyin eriga aytgan so'zlari shunday bo'lgan. Shvetsarga choychaqa berdingmi? U erining oddiy xalqqa mansubligidan junbishga kelar, uyda doimiy ravishda g'avg'o ko'tarardi. Ayni shu paytlarda Carnegie baxtli turmush uchun 7 qoida aks etgan kitobini yoza boshladi. Oradan 10 yil o'tib, kitob tayyor bo'ldi. Biroq muallifning sabr toqati to'lib toshgan edi. Keng jamoatchilikka sezdirmay ajralishga to'g'ri keldi. Qo'lyozma do'stlar topish, o'zgalarda xush taassurot qoldirish va muvaffaqiyat qozonish sirlari deb nomlangandi. Muallifning o'z oilasidan ajralganligi haqidagi matbuotda beriladigan xabar esa kitob adadini pasaytirishi mumkin edi. O'sha paytlarda mamlakat iqtisodiy tanazzulni boshdan kechirar, zudlik bilan ommabop yo'nalishdagi omad formulasiga muhtojlik sezilardi. Ishsizlar soni 3 milliondan oshib ketgan edi. Pullar oqimi. Dale Carnegie kitobi uchun o'zaro kelishuv asosidagi sotuvdan beriladigan 25% to'lov, ya'ni 150 ming dollarni qo'lga kiritdi. O'sha paytda bu pulga Nyu-Yorkdan o'nlab uy-joy olish mumkin edi. Mazkur kitob 10 milliy bestseller ro'yxatiga kiritilib, hozirgi kungacha mavqeini yo'qotmagan. Dale Carnegie kechki maktab o'quvidan yiliga bir necha million dollar pul olib keladigan tizim egasiga aylangan edi. 20-asrning 40-chi yillari adog'ida har bir shtatda Carnegie institutining filiali ish olib bordi. Menejerlar, kotibalar, uy bekalari va advokatlar o'z yaqinlari bilan munosabat ko'nikmasini amalda qo'llashardi. Carnegie ta'limi 1-chi qism. Odamlar bilan muloqot. Asosiy usullar. 1-chi bo'lim. Bol yig'aman desangiz, asalari qutisini uloqtirmang. 1931-yil 7-may.
Нью-Йорк ахлы ең ғалағауырли полиция тінтуының шахидыға айланды. Бұ ескі шахар шу пайкачы бұндай вақияны баштан кечірмеген әді. Бірнече хафталік тақиб давамыда Кроули икки топпанчы жүді ағыр вазиетке түшкен. Уны Уэст-Энд Авенюдагі машуқасының үйді пайқап қолген әділер. 150 нафар полициячы ва изқуварлар уны юқары қаваттагі пана жойда қамал қылып алышты. Томдан түйіні өчіп, бұ полициячылар қатынына көзден яш ақызадыген газ білен хайдап чықармақчы болышты. Соң улар қошны үйді пулемет орнатышты. Бір саат вақт давамыда Нью-Йоркнің ajoyib turar joy kvartallardan biri toppanchadan uzilgan o'qlar va pulemyotning to'xtovsiz otishmalaridan larzaga kelib turdi. Vazmin orom kursida yashirinib olgan Crowley ham to'xtovsiz ravishda politsiyachilarga qarata o'q uzardi. Fig'avni falakka chiqqan 10 ming tomoshabin bu tomoshaning guvohi bo'ldi. Нью-Йорк ko'chalarida shu paytgacha bunday mojaro ro'y bermagan edi. Кроулини qo'lga tushirishgandan keyin politsiya komissari Малруни bayonot berib, bu kallakesar Нью-Йоркнинг butun tarixida eng xavfli jinoyatchilardan biri ekanligini aytdi. U hech qanday sababsiz ham odam o'ldiraveradi, dedi komissar. Biroq Кроули ikki to'pponcha o'zini qay tarzda ko'rar edi. Bu kallakesar yashiringan joyni politsiya o'qqa tutar ekan, u bu xat kimga taalluqli bo'lsa, o'shanga degan mazmunda xat yozganki, biz mazkur xat orqali Кроулини bilib olamiz. U xat yozar ekan, yaralangan joylardan oqqan qon qog'ozga sachrab Егіріп бүгір із қалдырарды. Қатты Кроули, менің көксімді қарып чарчеген. Әмі адамларге асло яманлікні рава көрмейдіген али жанап юрек ұрып тұрыпты, деп язген әді. Бүнге қадар Лонг-Айлендге алып баручы шахар ташқарысыдегі ел чекесті Кроули машинасты өз мақпубасыны құчақлап отырген. Машинага полициячы яқынлашкан ва ундан хайдовчилик гувоҳномасини сўраган холос. Кроули бир оғиз гапирмай топпончасини чиқарди ва полициячыга қарата оқ ёғдирди. Полициячы йиқилар экан, Кроули машинадан сакраб тушди-да, унинг қинидан топпончасини суғуриб олди-ю, чўзилиб ётган жасадга қарата яна оқ узди. Бу менинг кўксимда хориб чарчаган. Ammo odamlarga aslo yomonlikni ravo ko'rmaydigan oliy janob yurak urib turibdi degan qotil edi. Gap shundaki, Кроули ikki to'pponcha o'zicha hech qanday aybni tan olmaydi. Agar siz bu voqea jinoyatchilar orasida urfga aylanmagan desangiz, unda davomini eshiting. Men hayotimdagi eng yaxshi yillarni odamlarga xushchaqchaqlik baxsh etish va ularning vaqtlarini ko'ngilli o'tkazish uchun sarfladim. Bularning bari uchun men qanday mukofotga sazovor bo'ldim. Faqat haqorat, tahqirlash hamda inson hayoti uchun tuzoq qo'yish bo'ldi xolos. Yuqoridagi gapni Al Capone aytgan. Ha, o'z vaqtida u jamiyatning birinchi darajali dushmani deb hisoblangan. Chicago'ni qachonlardir hammadan ko'proq terror qilgan gangsterlarning eng xavfli rahnamosi bo'lgan odamning gapi bu. Al Capone o'zini mutlaqo qoralagani yo'q. Aslida u o'zini jamiyatning muruvvat ko'rsatuvchi vali ne'mati deb bilardi. Gollandiyalik Schultz ham o'ziga aynan shunday baho beradi. U Nyu-Yorkda gangsterlar otgan o'qlar tufayli halok bo'lgan edi. Gazetaga bergan intervyusida Nyu-Yorkning o'taketgan yaramas bu kishisi o'zini jamiyatning vali ne'mati deb hisoblaydi. Bunga ishonadi ham.
Mazkur masala yuzasidan men bilan Sing Sing turmasi boshlig'i Lois o'rtasida qiziqarli yozishma bo'lgan edi. Uning ta'kidlashiga ko'ra, bu qamoqxonaning juda ozchilik jinoyatchilari o'zlarini yomon kishilar deb bilishadi. Ushbu mahbuslarning nuqtai nazariga qaraganda, ular ham sizu bizday odamlar emish. Shu tomondan ular nimanidir dalillab ko'rsatish, o'z xatti-harakatlarini oqlashga harakat qilishadi. Nima uchun seyfni buzishga yoki o'q uzishga majbur bo'lishganini sizga tushuntirishga intilishadi. Ulardan ko'pchiligi turli tuman xato yoki mantiqiy mulohazalar yordamida o'zini jamiyatga qarshi bo'lgan xatti-harakatlarini oqlamoqchi, hatto shu asosda ularni turmaga tiqish aslo mumkin emasligini astoydil isbotlamoqchi bo'lishadi. Al Capone, Crowley 2 to'pponcha, Gollandiyalik Schultz va qamoqxona devori ortidagi kalla kesarlar shunchalik darajada o'zlarini biror jinoyatda aybdor emas deb hisoblar ekan, biz duch kelgan, to'qnashgan odamlar to'g'risida nima deyishimiz mumkin? Jon Onemaker bir kuni shunday deb iqror bo'lgan edi. Bundan 30 yil muqaddam men ha deb nolayverish ahmoqlikdan boshqa narsa emasligini tushungan edim. Mening shaxsiy kamchiliklarim to'lib toshib yotibdi. Shunday ekan, Parvardigor odamlar o'rtasida aqliy qobiliyatlarni teng taqsimlamaganligidan asabiylashib o'tirish to'g'ri bo'larmikan? Onemaker buni ancha erta fahmlagan edi. Mening o'zim chorak kam bir asr davomida bu ko'hna dunyoda paypaslab yurib, nihoyat shunga amin bo'ldimki, odamlar 100-99 holatda nohaq bo'lishlariga qaramasdan o'zlarini aybdor sanamaydi va gunoh ish qildim deb o'ylamaydi ham. Tanqid shuning uchun foydasizki, u odamlarni o'zini himoya qilishga yoki odatda oqlashga majbur etadi. Tanqid shuning uchun xavfliki, uning izzat nafsiga zarba bo'lib tushadi. Uning g'ururiga tegadi. Unda ranj alam qo'zg'aydi. Nemis armiyasida askarning u yoki bu hodisa ro'y berganida zudlik bilan shikoyat qilish yoki unga nisbatan tanqidiy mulohazalar bildirishga ruxsat berilmaydi. Dastavval u uxlab olishi va biroz o'ziga kelishi kerak. Agar u darhol shikoyat qilsa, uni o'sha zahoti jazolashadi. Xudo haqqi, bu qoida doimiy javrab turadigan ota-onalar, janjalkash xotinlar, injiq ish beruvchilar va tanqidga toqat qilolmaydigan fuqarolik hayotiga ham tatbiq etilsa boshqacha bo'lardi. Deylik, siz tarixiy asarlardan behuda tanqidlar bitilgan minglab sahifalarni topishingiz mumkin. Masalan, Teodor Roosevelt bilan prezident Taft o'rtasidagi bir tiyinga qimmat bo'lgan nizoni olib ko'ring. Bu Respublikachilar partiyasini parchalab, Woodrow Wilsonni Oq uyga olib keldi. Jahon urushiga sezilarli ta'sir etib, tarix yo'nalishini o'zgartirib yubordi. Aslida ishining mohiyatini qisqacha ko'rib chiqaylik. 1908-yilda Theodore Roosevelt Oq uyni tark etib, Taft prezident bo'lib olgach, Afrikaga sherlarni ovlash uchun jo'nab ketdi. Qaytib kelganidan so'ng u qizg'in faoliyatga berildi. Milliy progressiv partiyaga asos soldi. Respublikachilar partiyasi faqat 2 shtat, Vermont va Utah tomonidan qo'llab-quvvatlangandi xolos. Bu eski partiya hech qachon bunday qaqshatqich zarbaga uchramagan edi. Theodore Roosevelt hammasi uchun Taftni aybladi, ammo prezident Taft o'zini aybdor deb bilarmidi? Albatta yo'q. Ko'zlarida yosh bilan Taft: "Men bundan boshqacha qanday yo'l tutishni mutlaqo tushunmayman" degandi. Xo'sh, kim aybdor edi? Rooseveltmi yoki Taftmi? Ochig'ini aytsam, men bilmayman. Bu meni qiziqtirmaydi ham. Eng muhimi, men isbotlaydigan narsa shuki,
Teodor Roosevelt'ning barcha tanqidiy mulohazalari Taftning haq emasligiga ishontira olmadi. Ular faqat uning o'zini oqlashga majbur etar. U esa ko'zida yosh bilan yana va yana takrorlar edi. Men bundan boshqacha qanday ish tutishni mutlaqo tushunmayman. Tipo Doumadagi neft zaxiralari bilan bog'liq ommaviy janjalni olib ko'ring. Eslatingizmi? Gazetalar bir necha yil arazgo'ylik bilan shu haqda yozdi. Bu g'avg'o butun mamlakatni bezovta qildi. Hech kim bunday ommaviy janjal Amerikada mutlaqo uchraganini eslay olmaydi. Mana ushbu nizo bilan bog'liq dalillar. Garding hukumatı moliya vaziri Albert Folga Elk Hill va Tipo Douma hududlarida davlatga qarashli neft zaxiralarini ijaraga berish vazifasini topshirdi. Bu zaxiralar harbiy dengiz floti ehtiyojlari uchun qoldirilgan edi. Vazir Fol raqobatli savdoni tashkil etdimi? Yo'q, u bu ishni qilmadi. Fol darhol mazkur mutlaqo foydali shartnomani o'zining do'sti Edward Dogeniga topshirdi. Dogeni qanday ish tutdi? U moliya vaziri Folga qarz deb atashga jur'at qilib, bu miqdorni 100 ming dollar etib belgiladi. Shundan so'ng vazir Fol o'z boshimchalik bilan Amerika Qo'shma Shtatlari dengiz piyoda qo'shinlariga tegishli hududga kelish va Elk Hill'dagi neft chiqaradigan hududlarda joylashgan raqobatchilarni quvib yuborishga buyruq berdi. Miltiq va nayzalar tahdidi ostida o'z hududlaridan quvilgan bu raqobatchilar sudga tashlanishdi. Shu bilan Tipo Doumadagi 100 ming dollarlik janjalli ishni fosh qildilar. Bu ish shu qadar chirkin ediki, u Garding ma'muriyatini falokatga giriftor qildi. Butun mamlakat bo'ylab nafratlanish tuyg'usi vujudga keldi. Bu esa sal bo'lmasa Respublikachilar partiyasining barbod bo'lishiga olib kelyozdi. Albert Fol esa qamoqxona panjarasi ortiga tashlandi. Folni o'ta shafqatsizlarcha qoraladilar. Tarixda juda kam davlat arboblarigina bunday jazoga duch kelishgan. Nima? U pushaymon bo'ldimi? Hechamda. Bir necha yillardan so'ng Gerbert Guver o'zining ko'pchilik oldida so'zlagan ma'ruzalarida buni qisman eslab o'tdi. Uning aytishicha, prezident Gardingning o'limi o'z do'stining xiyonati tufayli kelib chiqqan ruhiy istiroblar oqibatida ro'y bergan. Folning rafiqasi buni eshitgach, o'z joyidan sakrab turib ketdi. U yig'lab, qo'llarini musht qilib, tahdid solgancha qichqirib yuborgan edi. Nima? Fol Gardingni sotdimi? Yo'q. Mening erim hech qachon hech kimni sotgan emas. Bordi-yu, uy to'la tilla bo'lganida ham u erimni mutlaqo qiziqtirmas va yo'ldan ozdirmas edi. Ular Folni sotdilar, jazoga duchor qildilar va qo'l oyog'ini bog'lab chormiqqa tortdilar. Bu shunday bo'ladi. Odamzodga shu narsa xoski, u boshqalarni qanday bo'lmasin ayblashga moyil, faqat o'zini ayblamasa bo'lgani. Hammamiz shunaqamiz. Shuning uchun ertaga kimnidir tanqid qilishni istab qolgudek bo'lsak, keling, Al Capone, Crowley ikki to'ponchi va Albert Folni eslaylik. Shuni o'ylaylikki, tanqid xuddi pochta kabutariga o'xshaydi, ya'ni hamisha o'ziga qaytib keladi. Biz qoralamoqchi va ayblamoqchi bo'lgan odam ham shubhasiz o'zini oqlashga intiladi va o'z navbatida bizni ham xuddi taftga o'xshab ayblaydi. Men bundan boshqa qanday yo'l tutishni tushunmayman, deb aytadi u. 1865-yilning 15-aprel shanba kuni ertalab arzongina jihozlangan xonalardan birida Avraam Linkoln to'shakda jon uzayotgandi. Bu xona unga o'q uzilgan Ford teatri qarshisida edi. Linkolinga karavat nihoyatda kaltalik qilardi.
Karavot tepasida Roza Borining mashhur otlar yarmarkasi suratidan olingan reproduksiya osilgan. Gaz chiroq esa xira sarg'ish nur sochib turardi. Joni uzilgan Linkoln to'shagi yonida turgan harbiy vazir Sjentoy shunday degan edi. Bu yerda hali hech qachon dunyo ko'rmagan eng benuqson kishi yotibdi. Linkolnning odamlar bilan munosabatidagi muvaffaqiyatga erishuvining siri nimada? Men 10 yillar davomida Abraham Linkolnning hayot yo'lini o'rgandim va Notanish Linkoln degan kitobni yozish va qayta yozishga naq 3 yil umrimni bag'ishladim. Men Linkoln shaxsi hamda uning oilaviy hayotini ikir-chikirgacha puxta o'rganishga intildim. Uni xuddi shu tarzda o'rganish mumkin deb hisobladim. Linkoln odamlar bilan muomalada qanday usullardan foydalanganini maxsus tadqiq qildim. U tanqid bilan shug'ullanishga urindimi? Bo'lmasa-chi. U yigit chog'ida Indiana shtatidagi Pigeon Creek vodiysida istiqomat qilar, atrofidagi odamlar shaniga tanqidiy mulohazalar bildirib qolmay, ularning ustidan masxaralovchi xat va shiorlarni qishloq ko'chalari bo'ylab sochib tashlagan edi, toki ular topib o'qishlari kerak edi. Ana shunday xatlardan biri tegishli manzildagi kishiga borib yetgach, uni bir umrga ranj alamga giriftor etgan edi. Hatto Linkoln Illinois shtatidagi Springfieldda advokat bo'lib amaliyotni o'tayotganda ham gazetalarda bosilgan xatlari orqali o'zining raqiblariga qarshi ochiqdan-ochiq tashlangan edi. Ammo kunlarning birida u haddidan oshib ketdi. 1842-yilning kuzida u keksaygan, tajovuzkor kayfiyatdagi siyosatchi Irland Jeyms Shildes nomli shaxs ustidan imzosiz xat orqali zaharxandalik bilan kulgan edi. Xat Springfield Journal nomli gazetada bosilib chiqdi. Butun shahar baland ovozda kulib yubordi. Tez xafa bo'ladigan va mag'rur Shildes qahr-g'azabdan yonib ketdi. U xatni kim yozganini aniqladi. Otga mindi-yu, Linkolnning huzuriga yo'l oldi va uni duelga chaqirdi. Linkoln Shildes bilan urushni xohlamadi, chunki u duelga qarshi edi. Ammo mazkur vaziyatda o'z or-nomusini saqlash uchun bu chaqiriqdan bo'yin ham tovlay olmasdi. Unga qurolni tanlash huquqi taklif etildi. Linkolnning qo'li juda uzun bo'lgani uchun otliq askarlar ishlatadigan og'ir va uzun qilichni tanladi hamda bu aslahani ishlatish bo'yicha West Point bitiruvchisidan bir necha marta saboq oldi. Belgilangan kuni u va Shields Mississippi daryosining qumloq sayoz joyida uchrashdi va jon berguncha urushmoqqa tayyorlandilar. Bu ishning oxirgi daqiqalarida ularning sekundantlari, ya'ni tomonlar vakillari aralashib, duelni to'xtatishdi. Bu Linkoln hayotidagi eng g'am-g'ussali kun sifatida, keyinchalik odamlar bilan muomala san'atida bir umr qimmatli ibrat namunasi bo'lib qoldi. Linkoln shundan keyin hech qanday haqoratli xatlar yozmaydigan bo'ldi. Fuqarolar urushi davrida Linkoln Potomac armiyasi qo'mondonligi vazifasiga bir necha bor yangi generallarni tayinladi. Ammo ularning har biri Makklellan, Pope, Burnside, Hooker, Midham o'z vazifalarini mutlaqo uddalay olmadilar. Bu Linkolnni umidsizlikka tushirdi. Mamlakatning yarmi ushbu noshud generallarni qattiq qoralar, ammo Linkoln xotirjam, u hech nimadan darg'azab emas, hammaga oliy janoblik qilar edi. Linkolnning eng sevimli iboralaridan biri: "Birovni qoralash bilan band bo'lmang. Shunda sizni hech kim qoralamaydi" degan gap edi. Uning xotini Linkoln xonim janubliklar sha'niga biroz keskinroq so'z aytgudek bo'lsa, Linkoln: "Ularni tanqid qilmang. Xuddi shunday vaziyatlarda
biz ham aynan shunday ish tutgan bo'lardik degandi. Baribir qachonlardir kimdir tanqid uchun nishon bo'lgudek bo'lsa, bu albatta Linkoln bo'lardi. Bitta misol keltiramiz. Gettysburg yonidagi jang 1863 yil iyulning 1-3 kuni mobaynida davom etgan edi. 4-chi iyul kechasi misli ko'rilmagan yomg'ir yog'ib, hamma joyni to'ldirganida general Li janubga qarab chekina boshladi. O'zining mag'lubiyatga uchragan armiyasi bilan Potomac daryosi bo'yiga chiqar ekan, Lining ko'z oldida daryo butun salobati bilan gavdalandi. Undan o'tib bo'lmas, orqada esa zafarda cho'loqlangan federal armiya turardi. U go'yo tuzoqqa tushib qolgan, najot yo'li yo'q edi. Linkoln buni tushunardi. Uning oldida ajoyib, ko'kdan ato etilgan yoqimli imkoniyat bor edi. Bu Li armiyasini asirga tushirish va shu bilan urushni to'xtatishdan iborat edi. Shu sababli Linkoln general Midga harbiy kengashni chaqirmaslik va Li armiyasiga qo'qqisdan hujum qilishni buyurdi. O'zining buyrug'ini telegraf orqali yubordi. So'ngra uning ortidan Midga maxsus chopar yo'llab, tezda harakatni boshlashni talab qildi. General Mid bunga qanday munosabatda bo'ldi? Unga nima buyurilgan bo'lsa, qarama-qarshi tarzda bajardi. Linkolnning buyrug'ini to'g'ridan-to'g'ri buzib, u harbiy kengashni chaqirdi. Qat'iylik ko'rsatmadi. Uzundan-uzoq vaqt imilladi. Telegraf orqali turli bahonalarni ro'kach qilib, Liga hujum qilishdan voz kechdi. Nihoyat, oxir-oqibatda daryo muzlab, Li o'z armiyasi bilan Potomac daryosi orqali chekindi. Linkoln nihoyatda g'azablangan edi. "Bu nima degan gap?" deb qichqirdi Linkoln o'zining o'g'li Robertga. "Yo parvardigori olam, bu nima sahr? Biz qo'limizni shundoq cho'zsak, ular hukmronligimizda bo'lishardi." Bu vaziyatda har qanday general ham Lini mag'lubiyatga uchratishi tayin gap edi. Agar men o'sha yerda bo'lganimda o'zim uni tormor etgan bo'lardim. Haddan ziyod umidsizlangan va toqati toq bo'lgan Linkoln o'tirdi va Midga quyidagi xatni yozdi. Esingizda bo'lsin, bu davr uning hayotida eng xolis ish tutadigan va o'z iboralarini o'ylab gapiradigan palla edi. Shu sababli 1869 yil Linkoln tomonidan bitilgan mazkur xat og'ir hukmday jaranglaydi. Mana o'sha maktub. Hurmatli general, mening nazarimda siz Lining chekinishi bilan bog'liq butun baxtsizlik miqyosini tasavvur ham etmagansiz. Biz uni osongina mag'lub etishimiz, shu bilan birga yaqinda erishgan yutuqlarimiz bilan birga urushga nuqta qo'yishimiz mumkin edi. Endi esa urush yana noma'lum vaqtgacha cho'zildi. Agar siz o'zingiz Liga o'tgan dushanba kuni hamla qila olmagan bo'lsangiz, uni endi qanday boshqarasiz? U hozir janubda, daryoning narigi tomonida turibdi. Siz o'sha vaqtda ixtiyoringizda bo'lgan armiyaning 3/2 qismini olishingiz mumkin. Endi siz ancha narsaga erishasiz deb men aslo kutmayman. Bunday deb hisoblash aql doirasida bo'lmasdi albatta. Siz juda ajoyib imkoniyatni boy berdingiz va men bundan haddan ziyod ranjiganman. Mazkur xatni o'qigan Mid, sizning fikringizcha nima qilgan bo'lar edi? Mid ushbu xatni ko'rmadi, chunki Linkoln uni jo'natmagan edi. Ushbu maktub prezident vafotidan so'ng uning qog'ozlari orasidan topilgan. Kaminaning taxminiga ko'ra, ha, buni faraz qilyapman. Linkoln mazkur maktubni yozib tugatgach, derazadan olislarga tikilib, o'z-o'ziga shunday degan bo'lishi mumkin. Bir daqiqa. Ehtimol, bunchalik shoshilib ish tutishimning hojati yo'qdir. Men bu yerda Oq uyning osuda xonasida o'tirib, Midga hujum boshlash to'g'risida farmon berishim ancha oson.
Ammo Midning o'rinda bo'lib, Gettysburgda keyingi haftada qancha qon to'kilishini, yarador va jon berayotganlarning quloqni teshadigan darajadagi faryodlarini eshitganimda, balki men ham hujumga o'tishga unchalik shoshilmagan bo'lar edim. Agar menda ham Mid kabi zaif xarakter mavjud bo'lganida, xuddi u singari yo'l tutishim mumkin edi. Har holda bo'lar ish bo'ldi. Agar men bu xatni jo'natsam, ko'nglim taskin topadi. Ammo Midni o'zini oqlashga majbur etadi. Bu yoqimsiz his tuyg'ularni qo'zg'aydi. Uning bundan keyin qo'mondon sifatida o'z vazifasini ado etishida ta'sir qilishi va balki iste'foga chiqib ketishiga qadar ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shunday qilib, men aytganimdek, Linkoln xatni bir chetga surib qo'yadi. Chunki u achchiq tajribasidan yaxshi bilardiki, keskin vaziyatda qilingan tanqid va tanbih befoyda. Theodore Roosevelt aytgan ediki, u prezident sifatida murakkab muammolarga to'qnash kelganida Oq uyda yozuv stoli tepasida osib qo'yilgan Linkolnning kattakon suratiga qarab o'z-o'ziga savol berar. Hozir mening o'rimda Linkoln o'tirganida qanday ish tutgan bo'lardi? Ushbu muammoning yechimini qanday topar edi deb so'rardi. Bizda kimningdir ta'zirini berish kerak bo'lib qolganida, keling, cho'ntagimizdan 5 dollarlik pulni chiqaraylik-u, unda tasvirlangan Linkoln tasviriga qarab o'zimizga Linkoln bu muammo qarshisida turganida uni qanday hal etar edi deb savol beraylik. Xo'sh, siz biror kishini qayta tarbiyalab odam qilish, uni tuzatish va kamolga yetkazishni xohlaysizmi? Yaxshi, juda ajoyib. Men ham butunlay qo'shilaman. Ammo nima uchun bu ishni o'zimizdan boshlamasligimiz kerak? Xudbinlik nuqtai nazardan qaraganda boshqalarni kamolga yetkazishga urinishga nisbatan bu ancha foydaliroqdir. Boz ustiga anchagina xavf-xatarsizdir. Browning shunday deganida. Insonda ichki kurash boshlansa, demakki u nimagadir arziydi. Ehtimol o'z-o'zini kamolga yetkazish jarayoni sizda dunyoga kelgandan boshlab vaqtingizni band etgandir. So'ngra siz bayramlarda yaxshi dam olishingiz mumkin hamda kelasi yilni kamchiliklarni bartaraf etish va boshqalarni tanqid qilishga bag'ishlarsiz. Ammo hammadan burun o'zingizni kamolga yetkazing. Qo'shningizning tomi qordan tozalanmaganini shikoyat qilishdan oldin o'zingizning bo'sag'angizdagi qorni kurab tashlang deganida Konfutsiy. Men yoshligimda odamlarda yaxshi taassurot qoldirish uchun Amerikaning adabiyot ufqida ajralib turgan Harding Richard Davis nomiga ahmoqona maktub bitganman. O'shanda jurnal uchun yozuvchilar haqida maqola tayyorlash asnosida Davisdan o'zining ish uslubi xususida bir og'iz yozib yuborishini so'radim. Bir necha hafta muqaddam esa kimdandir quyidagi mazmundagi 5 ta xat olgan edim. Aytib turib yozdirilgan, ammo o'qib chiqilmagan. Bu menda juda katta taassurot qoldirdi. Xat muallifini juda katta vazifadagi odam, ish bilan o'ta band, katta kishi deb o'ylaganman. Men bo'sh vaqtim borligiga qaramay, Richard Harding Davisda yaxshi taassurot qoldirish maqsadida qisqacha xatimni aytib yozdirilgan, ammo o'qib chiqilmagan degan so'zlar bilan yakunladim. U javob maktubini yozishga urinib ko'rmadi ham. Xatimning ustiga ko'ndalangiga quyidagi so'zlarni yozib, uni o'zimga qaytarib yubordi. Bema'ni qiliqlar bilan siz hammasidan ham oshib ketdingiz. To'g'ri, men qo'pol xatoga yo'l qo'ydim. Buning uchun Davisning kesatiq gaplarini eshitsam arziydi albatta, ammo barcha odamlar singari men ham achchiqlandim. Shu darajada ranjidimki,
Oradan 10 yil o'tgach, Devisning vafoti haqida eshitganimdan so'ng xotiramda kelgani, men bunga iqror bo'lishdan xijolat ham bo'laman. Uning meni ranjitgani bo'ldi. Agar biz siz bilan ertaga o'zimizni aybdor qiladigan xafachilik tuyg'usidan xalos bo'lishni xohlasak, ehtimol bir necha 10 yillik umrimiz davomida saqlanadigan hamda qiynaydigan va larzaga soladigan ranj alamlardan achchiq bo'lsa hamki, o'z-o'zimizni ozgina shafqatsiz tanqid bilan mashg'ul bo'laylik. O'zgalar bilan muomalada shuni yoddan chiqarmang. Siz mantiqan fikr yuritadigan kishi bilan ish olib boribgina qolmay, balki hissiyotlarga tez beriluvchan, xurofotga mukkasidan berilgan, o'ta manman va o'ziga bino qo'ygan kishi bilan ish ko'rayapman deb tasavvur qiling. Tanqid esa uchqunga o'xshaydi. U manmanlikning poroxli uyumida portlab ketishga sabab bo'lishi mumkin. Ayrim hollarda bu o'limni tezlashtiradi ham. Masalan, general Leonard Wood qattiq tanqid ostiga olinadi va unga armiya bilan birga Fransiyaga qaytishga ruxsat berilmaydi. Woodning izzat nafsiga urilgan bu zarba ehtimol uning umrini qisqartirgandir. Angliyaning eng ajoyib romannavis adiblaridan biri bo'lgan Thomas Hardy shaniga aytilgan keskin tanqid tufayli u bir umr belletrik asarlar yozishdan voz kechishga majbur bo'ldi. Tanqid ingliz shoiri Thomas Chattertonni o'z joniga qasd qilishga qadar olib keldi. Yoshligida ancha to'pori bo'lgan Benjamin Franklin vaqt o'tib, odamlar bilan muomala munosabatda shunchalik mohir va shirinso'z kishiga aylandiki, natijada u Amerikaning Fransiyadagi elchisi lavozimiga tayinlandi. Franklinning muvaffaqiyatga erishish siri nimada edi, bilasizmi? Men hech qachon birovni yomonlab, xunuk gap aytmayman. Har bir odam haqida uning yaxshi tomonlarini gapiraman, degan edi u. Har qanday ahmoq tanqid qilishi, qoralashi va noroziligini bayon etishi mumkin. Ko'pgina nodonlar ana shunday qilishadi ham. Ammo tushunish, anglashni namoyon etish va marhamatli, bag'ri keng bo'lish uchun insondan kuchli fe'l-atvor va iroda talab etiladi. Buyuk kishilarning buyukligi ularning kichik odamlarga nisbatan qanday muomalada bo'lishiga qarab aniqlanadi, deganida Carlyle. O'zgalarga ayb to'nkashdan oldin keling, ularni tushunib olishga bir urinib ko'raylik. Ular boshqacha emas, aynan nega shunday ish tutishgani haqida tasavvur qilishga urinaylik. Bu tanqid bilan mashg'ul bo'lishdan ko'ra inson uchun foydali va qiziqarli bo'lib, atrof muhitga g'amxo'rlik, sabr-toqat va bag'ri kenglik odatlarini tarbiyalaydi. Hammani tushunmoq, demak, hammani afv etmoqdir. Doktor Jonson shunday deb ta'kidlagan edi. Parvardigor insonni umrining oxirigacha jazolash niyatida emas. Nega endi biz shunday qilishimiz kerak ekan? Ikkinchi bo'lim. O'zgalar bilan muomala eng katta sir. Odamlarni nimadir qilishga majbur etishning bitta yo'li bor. Shu haqda jiddiyroq o'ylab ko'rganmisiz? Ha. Faqat birgina yo'li bor. U ham bo'lsa, boshqa kishida shu ishni bajarish istagini amalga oshirishga majbur etishdir. Yodingizda bo'lsin, bundan boshqa yo'l yo'q. To'g'ri, siz to'pponcha o'qtalib, boshqa kishining soatini majburan yechib olishingiz ham mumkin. Xizmatchingiz bosh tortgan mahali seni ishdan bo'shataman deb qo'rqitib ishlashga ham majbur eta olasiz. Shuningdek, go'dakni qo'rqitib, qamchin va do'q-po'psa vositasida aytganingizni qildirishingiz mumkin. Ammo bular xunukdan xunuk usullar bo'lib, oqibati noxush bo'lishi mumkin. Sizni nimadir qilishga undash uchun men biror narsani amalga oshirishim kerak. Bu narsa siz xohlagan narsani o'zingizga berishdir.
20 asrning venalik mashhur psixologlardan biri Zigmund Freud aytadiki, bizning har bir harakatimiz asosida ikkita asosiy omil mavjud bo'ladi. Bulardan biri jinsiy lazzatlanish va ikkinchisi buyuk bo'lishga urinishdir. Mashhur olimlardan biri faylasuf professor Jon Dewey buni boshqacha yo'llar bilan ta'riflagan edi. Uning ta'kidlashiga ko'ra, inson tabiatiga xos bo'lgan barcha intilishlari zamirida o'zining qadrli bo'lishini istash yotadi. Bu juda katta ahamiyatga ega. Bu to'g'risidagi gaplarni qo'lingizdagi kitobdan juda ko'p marta o'qiysiz. Xo'sh, siz nimani istaysiz? Ozmi ko'pmi shu istaganlaringizga yuqori darajada erishish uchun tirishqoqligingiz sabab bo'ladi. Deyarli har bir katta yoshdagi kishi quyidagilarni xohlaydi. Birinchi, salomatlik va hayotni saqlashni. Ikkinchi, ovqatni. Uchinchi, uyquni. To'rtinchi, pul va sotib olish mumkin bo'lgan narsalarni. Beshinchi, narigi dunyoda jannatga vosil bo'lishni. Oltinchi, turmush o'rtog'i huzur-halovatda umr kechirishni. Yettinchi, farzandlarning o'zidan tinchib ketishini. Sakkizinchi, qadrli bo'lishni anglashni. Yuqoridagi istak-xohishlarning barchasi qondiriladi. Barchasi. Faqat ikkitasi bundan mustasno. Ovqat va uyqu singari juda kuchli va haqli bo'lgan xohish juda kam ro'yobga chiqadi. Buni Freud buyuk bo'lishni xohlash desa, Dewey londa qilib qadrli bo'lish istagidir degan edi. Bir kuni Lincoln o'zining xatini shunday so'zlar bilan boshlagan. Hamma xushomadni yoqtiradi. William James so'zlari. Inson tabiatining chuqur xususiyatlaridan biri kishining o'ziga yarasha qadrini munosib baholashga intilishidir. E'tibor beryapsizmi? U shunchaki istak, talab yoki intilish deb aytmayapti, balki qadrini munosib baholashga intilishdir demoqda. Bu insonni mudom istirob iskanjasiga tashlagan so'nmas tashnalikdan iboratdir. Bunday tashnalikda qanoatlangan kishilar juda kam bo'lib, ular qalblarini zabt etadi. Hatto u vafot etganida go'rkov ham achinadi. O'zining qadr-qimmatini anglash uchun intilish odamzodni hayvondan farqlaydigan asosiy xususiyatlardan hisoblanadi. Bir misol keltirayin. Bolaligimda Missuridagi fermada istiqomat qilar edik. Otam zottor Duroc Jersey nomli cho'chqa zotini hamda zottor oq bo'yin qora mol boqib, ularni ko'paytirish bilan shug'ullanardi. Biz o'zimizning cho'chqa va qora mollarimizni okrugimizda o'tkazilgan yarmarka va ko'rgazmalarda namoyish etardik. O'shanda o'nlab marta birinchilik mukofotlarini olishga muvaffaq bo'lgan edik. Otam qo'lga kiritgan mukofotlarni bir parcha surpga qadab qo'yar, uyimizga mehmonlar va boshqalar kelganida u bu surpni olib chiqar, nishonlarini ko'rsatib maqtanardi. Men bir tomondan, otam ikkinchi tomondan surpni ushlab turar edik. Cho'chqalarga esa o'zlari yutib olgan mukofotlarning aslo keragi yo'q edi, ammo otamga qiziqarli edi. Bu mukofotlar unga o'zini yanada qadrliroq his qilishiga yordam berardi albatta. Agar bizning ota-bobolarimiz o'z izzat-nafsini tiyib intilmaganida taraqqiyot ham bo'lmas edi. Aynan ana shu o'zini anglashga nisbatan bo'lgan intilish bir ma'lumotsiz kambag'al ish yurituvchini shu qadar g'alati ahvolga soldiki, u 50 sentga xarid qilingan, ichiga latta putta solingan bochka tagidan topib olingan huquqshunoslikka doir kitoblarni o'qiy boshladi. Siz balki bu odam to'g'risida eshitgandirsiz. Uni Lincoln deyishardi. O'z qadrini
bilishga intilish Dickensni o'lmas romanlar yozish sari ilhomlantirdi. Ana shu intilish Kristofer Renni tosh haqida poema bitishga undadi. Bunday intilish Rokfellerga millionlarni jamg'arish imkonini berib, u bu boylikni umrining oxirigacha sarflay olmadi. O'z qadrini bilishga intilish shahringizdagi eng badavlat kishiga, garchi zarur bo'lmasa-da, katta hajmdagi uyni qurishga majbur etadi. Aynan shu intilish sizni eng oxirgi urfdagi liboslarni kiyishga, eng so'nggi rusumdagi avtomashinani haydashga va mislsiz bolalarimiz haqida gapirishga majbur qiladi. Aynan ana shu intilish ko'pgina o'smirlarda gangster yoki qotil bo'lish maylini uyg'otadi. Hozirgi paytda, deydi Nyu-York politsiyasining sobiq komissari Malruni, yosh jinoyatchi butunlay shaxsiy olamiga g'arq bo'lib, qo'lga olingandan keyingi uning ilk iltimosi undan qahramon yasagan ko'cha gazetasini berishlarini so'rashdir. Noxush issiqqina elektr kursisiga o'tirish ularning xayollariga ham kelmaydi. Ular o'zlarining suratlarini Beybarut, Lagardiya, Einstein, Lindberg, Toskanini yoki Roosevelt kabi mashhur kishilar suratlari yonida ko'rishlarini jon-jon deb istaydilar. Agar siz qay tarzda o'z qadringizga yetayotganingizni aytsangiz, men qanday odamligingizni aytib beraman. Bu sizning tabiatingizni belgilab beradi. Bu sizga tegishli bo'lgan eng muhim narsadir. Masalan, Jon Rokfeller Xitoy poytaxti Pekinda hali o'zi ko'rmagan millionlab kambag'al kishilar uchun shifoxona qurib berish bilan o'z qadrini anglab yetdi. Dillinger esa bosqinchi sifatida banklarni o'marib va odamlarni o'ldirib o'zining qadriga yetmoqchi bo'ldi. Federal isqvorlar byurosi agentlari uning izidan tushganida u Lennisotdagi fermerlarning biridagi uy ichiga bekinib, "Men Dillingerman" deb hayqirganida, u jamiyatdagi birinchi raqamli dushman ekanligidan faxrlanar edi. "Men sizlarga yomonlik qilmoqchi emasman, ammo men Dillingerman" deb aytardi. Ha, Dillinger hamda Rokfeller o'rtasidagi asosiy tafovut shundaki, ularning har biri turli vosita bilan o'z qadrini anglashga erishgan. Tarix taniqli kishilar ana shunday tan olishga ega bo'lish uchun kurashganliklarining bir-biridan farqli misollariga ega. Hatto Jorj Vashington ham o'zini Qo'shma Shtatlarning a'lo hazratlari deb atashlarini istagan. Kolumb okean admirali va Hindistonning vitse-qiroli degan unvon bilan taqdirlashni so'rab tavsiyanoma yuborgan. Yekaterina II esa imperator janobi oliyalari deb nomlanmagan bo'lsa, hatto xat jildlarini ochishni ham lozim topmagan. Linkolin xotini Grand xonimga sherbatcha misoli tashlanib, "Mening ruxsatimsiz o'tirishga qanday jur'at qilding?" deb qichqirgani ham bor gap. Millionerlarimiz admiral Baird'ga Antarktidaga borish uchun tashkil qilingan ekspeditsiyani moliyaviy jihatdan ta'minlashar ekan, uning oldiga bitta shart qo'yadilar. Ya'ni u yerdagi muz bilan qoplangan tog' tizmalariga o'zlarining nomlarini qo'yishni talab qilishadi. Viktor Gyugo esa oz ham ko'p emas Parijni uning nomiga qo'yilishini istagan. Hatto mashhur jahon Shakespeare o'zining nomi yanada jarangdor yangrashini xohlab, ajdodlar uchun maxsus gerb yasatmoqchi bo'lgan. Ayrim odamlar o'z qadrini sinash, boshqalarda achinish hissini uyg'otish hamda ularning e'tiborini tortish uchun o'zlarini kasalga soladilar. Misol uchun McKinley xonimni olib ko'raylik. U o'zining qadrini to'laqonli anglash maqsadida eri Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentini muhim ishlardan qoldirib bo'lsa-da, uxlab qolguncha yonida bo'lishini xohlab soatlab turishga majbur etar edi. Bu xonim tishini davolayotgan paytida ham erini mudom yonida bo'lishini istardi. Bir kuni u xonimni tish shifokori yonida qoldirib, davlat kotibi Jon Hay oldiga chiqqanida bu xonim shallaqiliq qilib janjal ko'targan.
Мэри Робертс Рейнхард ханым, бір қабілетлі, ғайратлі айол өз қадырны сынаш мақсадыда еллер давамыда кәсал болып келген ақыда гәпіріп бергенеді. Ажайып күллерінің бірді дейді Рейнхард ханым. Бұ айол нахуш ойге батып, жидді хайолларге берледі. Ихтимал бұ оның яшы өтеветкені, які хеч қачан тұрмыш құрмагенлігі білен бағылық болыш хам мүмкін. Алдында yolg'izlikda o'tgan umri gavdalanar. U kutayotgan narsaning o'zi ham deyarli yo'q edi. Shunday xayollar og'ushida u to'shakka mixlanib qoladi. 10 yil davomida qartaygan onasi unga qo'lida patnis bilan 3-chi qavatga ovqat tashidi. Nihoyat ona bu azob uqubatlarga chiday olmay dunyodan ko'z yumadi. Bir necha hafta davomida bemor toliqib qoladi va nihoyat to'shakdan turib kiyinadi va yana bir me'yordagi kundalik hayotini davom ettiradi. Ba'zi mutaxassislarning fikricha, ayrim odamlar bu mavjud dunyoning shafqatsiz oqimida yetarli qadr topa olmaslar, jinni bo'lishlari yoki aqldan ozishlari mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlarida boshqa toifadagi barcha kasalliklarga nisbatan ruhiy xastalikdan aziyat chekuvchilar ancha ko'p ekan. Bordiyu siz Nyu-Yorkda 15 yoshdan oshgan bo'lsangiz, sizda 20 imkoniyatdan birida 7 yilingizni ruhiy bemorlar shifoxonasida o'tkazish ehtimoli mavjud bo'lardi. Sabablari nimada? Ushbu murakkab savolga hech kim javob bera olmaydi. Ammo biz bilamizki, ayrim kasalliklar, masalan, zaxm miya to'qimalarini yemirib yo'q qiladi va ruhiy kasallanishga olib keladi. Aslida ruhiy xastaliklarning deyarli yarmi jismoniy sabablar, miya to'qimalarining lat yeyishi, aroqxo'rlik, intoksikatsiya, ya'ni organizmning zaharli moddalar, toksinlar bilan zaharlanishi va har xil jarohatlanishlar oqibatida ro'y beradi. Ammo ruhiy xastalikdan aziyat chekuvchilarning ikkinchi yarmi ancha qo'rqinchli bo'lib, aftidan miya to'qimalarida hech qanday organik yetishmovchiliklar bo'lmaydi. Bunday odamlarning o'limidan so'ng miya to'qimalari kuchli mikroskop orqali tekshirilganda, ularning siz va bizning miyamiz kabi sog'lom ekanligi aniqlangan. Nima sababdan bu odamlar aqldan ozdilar? Aynan ana shu savol bilan ancha nufuzli ruhiy xastaliklar shifoxonasi vrachiga murojaat qildim. Bu doktor psixiatriya sohasida yuqori darajadagi e'tiborga sazovor bo'lgan va eng yuksak unvon va mukofotlar olgan. U menga ochiqdan-ochiq buning sabablarini bilmasligini aytib iqror bo'ldi. Hech kim ishonch bilan bilaman deb ayta olmaydi. Shu bilan birga ko'pgina odamlar xastalanmagan hollarda qadr topa olmasalar, aqldan ozganlaridan keyin ham qadrsizlanib qolmaydilar dedi. So'ngra u menga quyidagilarni gapirib berdi. Shu kunlarda menda turmushi fojiaga to'lib toshgan bir ayol davolanmoqda. Bu ayol sevgi muhabbatda, oila va jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishga tashna bo'lgan. Ammo hayot uning barcha orzularini barbod qilgan. Eri uni yaxshi ko'rmagan, eri hatto xotini bilan bir stolda o'tirib tanovvul qilishni xohlamagan hamda ovqatini yuqoridagi o'z xonasiga eltib berishga majbur etgan. Uning farzandlari oldida ham, jamiyatda ham mavqei bo'lmagan. Natijada u aqldan ozib, xayolan eridan ajralib, o'zining qizlik familiyasini olgan. Endi esa o'zini ingliz asl zodasiga turmushga chiqqanman deb xayol qiladi. Shuning uchun o'zini Smith xonim deb chaqirishlarini talab qiladi. Farzand masalasiga kelganda esa u xayolan har kecha farzand ko'radi. Men har safar uni ko'rganimda doktor, men o'tgan kecha farzand ko'rdim deydi. Hayot qachonlardir uning xayolan ko'rgan kechirganlarini real turmush qoyalariga urib chilparchin qilgan bo'lsa-da, aqlsizlikning fantastik dunyosida uning barcha orzulari amalga oshgandek, yelkanlari baland ko'tarilgandek edi. Bu fojiami? Men buni bilmayman. Uning davolovchi shifokori
Men uni ruhiy kasallikdan xalos etish imkoniyati bo'lganida ham buni qilmagan bo'lardim. Chunki u hozirgi holatida o'zini ancha baxtliroq his etadi degandi. Aslida aqli qosir kishilar sizu bizga nisbatan ancha baxtlidir. Ularning aksariyati me'yordagi odamlar bo'lmaslikni yoqtirishadi. Nega endi shunday bo'lmasligi kerak ekan? Ular o'z muammolarini xayolida hal etganlar. Ular sizga $1,000,000 chek yozib berishlari yoki biror mutasaddiga tavsiyanoma maktubi bitishlari mumkin. Ular chin dunyoda intiq bo'lib kutgan qadr-qimmatlarni xayolat dunyosidan, o'zlari o'ylab topgan dunyodan topganlar. Agar ayrim kishilar bunday aqlga o'ta tashna bo'lganlaridan haqiqatda aqldan ozsalar, aqlsizlik dunyosining bu tomonlarini haqqoniy tushunishga erishish tufayli qanchalik ajoyib narsalarga ega bo'lishimizni bir tasavvur qilib ko'ringa. Menimcha, butun tarix davomida faqat 2 kishigina yiliga 1 milliondan iborat maosh olishgan xolos. Ulardan biri Walter Chrysler, ikkinchisi esa Charles Schwab. Nima uchun Andrew Carnegie Schwabga yiliga $1,000,000 maosh to'lagan? Nega? Schwab dahomidi? Yo'q. Chunki u boshqalarga nisbatan po'lat ishlab chiqarishni ko'p bilganmi? Safsata. Chunki Schwabning o'zi kaminaga po'lat ishlab chiqarishni menga nisbatan juda yaxshi biladiganlar juda ko'p deganida. Schwabning aytishicha hammadan ko'p maosh olishiga sabab uning odamlar bilan muomalani juda o'rnida qo'ya olishdadir. Men undan buni qanday amalga oshirganini so'radim. Buning siri uning so'zlari bilan aytganda quyidagilardan iborat. Bu so'zlar bronzada quyilib, har bir uy, har bir maktab, har bir do'kon va har bir muassasa peshtoqiga osib qo'yishga arziydi. Bolalar lotin fe'llarini yodlash yoki Braziliyada qancha yog'in yog'ishini bilishga vaqt sarflagandan ko'ra quyidagi so'zlarni yodlab olsalar foydali bo'lar edi. Chunki u hayotimizni tubdan o'zgartirib yuborar edi. Agar biz uni shiorimizga aylantirganimizda mutlaqo boshqacha manzara ro'y berar edi. Mening eng qimmatli xislatim, degan edi Schwab, odamlarni tashabbuskorlikka chaqirish, ulardagi yaxshi qirralarni rivojlantirish, shu asosda qadr-qimmatlarni e'tirof etish va rag'batlantirishdan iboratdir. Boshliqlar tomonidan bildirilgan tanqid inson izzat nafsoniyatiga shunchalik qattiq tegadiki, bunday ta'sir kuchini inson boshqa joydan topa olmaydi. Men hech kimni hech qachon tanqid qilmayman. Men odamlarni ishda rag'batlantirish qanday ta'sir kuchiga ega ekanligiga juda yaxshi ishonaman. Shu sababli odamlarni maqtashni yoqtiraman va ularni haqorat qilishga tobu toqatim yo'q. Menga nimadir yoqsa, uni samimiy baholashda hamda ularni maqtashda juda saxiyman. Mana, Schwab shunday ish tutadi. Odatda odam o'zini qanday tutadi? Butunlay teskari. Unga nimadir yoqmay qolsa, chindan so'kinadi. Bordi-yu yoqsa, hech nima demaydi. Men juda ko'plab mashhur kishilar bilan bo'lgan muloqotlarimda shunga ishonch hosil qildimki, bu odamlar qanday mansab yoki martabaga ega bo'lmasinlar, ular tanqid qilmasdan odamlar bilan xush axloq munosabatda bo'lganlarida ko'p narsaga erishganlar, deganida Charles Schwab. Uning ta'kidlashiga qaraganda, Andrew Carnegie'ning mo'jizaga teng muvaffaqiyatlari siri ham ana shunda. Carnegie o'z xodimlarini alohida ham, ko'pchilik ichida ham maqtar edi. U o'zining qabr toshiga quyidagi so'zlarni bitib qo'yishni tayinlagan edi. Bu yerda o'zidan ham aqlliroq kishilarni atrofiga to'plashga qodir bo'lgan odam mangu orom olmoqda. Jon Rokfeller erishgan yutuqlarining bitta siri uning odamlarni sidqidildan qadrlashidan iborat edi. Masalan, uning sheriklaridan biri bo'lgan
Edward Bedford firmaga 1 million zarar keltiradigan savdoga yo'l qo'yganida Rockefeller uni tanqid qilishi mumkin edi. Ammo u bu ishni qilmadi. Chunki Bedford bundan yaxshiroq ishlashga intilishini u juda yaxshi bilgan. Shu bilan mojaro o'z poyoniga yetdi. Buning ustiga Rockefeller maqtov uchun bahona ham topa qoldi. U Bedfordni ajratilgan sarmoyaning xarajatning 60%ini qutqarib qolgani bilan qutladi. Bu ajoyib, dedi Rockefeller. Biz yuqori qavatda turganlar bunday yaxshi ishlay olmaymiz. Bir kuni men ozishga jazm qildim. O'sha paytda bu urfga kirgan edi. Shu sababli 6 kechayu kunduz tuz totmadim. Bu unchalik og'ir emasdi. 6-chi kuni 2-chi kunga nisbatan kamroq och qoldim. Ammo oilani yoki xizmatkorlarni 6 kun och qoldirish insofdan emas. Ba'zan ovqat talab qilayotgandek qadr-qimmat istayotgan kishilarning izzat-nafsoniyatini sidqidildan qadrlashga e'tibor bermaymiz, e'tirof etmaymiz. Alfred Lund, ya'ni Venadagi qayta qo'shilish pesasidagi bosh rol ijrochilaridan biri shunday degan edi. Hammadan ko'ra men o'z shaxsiyatimni qadrlashlariga muhtojman. Biz aksariyat hollarda farzandlarimiz, do'stlarimiz va xizmatchilarning jismoniy holatini qo'llab-quvvatlaymiz, ammo ularning o'zlarini hurmat qilishlariga juda kam yordam beramiz. Biz ularning kuchiga kuch qo'shish uchun qovurilgan go'sht bilan kartoshka beramiz u, ammo uzoq yillar davomida xotiralarda yoqimli musiqa kabi jaranglab turadigan chin yurakdan chiqqan so'zlarimizni aytish uchun ko'p ham qayg'urmaymiz. Ba'zi kitobxonlar bu satrlarni o'qib shunday deyishlari mumkin. Eski gap-ku, xushomadlar, tanbehlarni qarang-ku, til yog'lamalik. Men bunday usullarning barini sinovdan o'tkazganman. Bular aqlli odamlar uchun hech qanday ta'sir kuchiga ega emas. To'g'ri, quruq maqtov bilan ziyrak odamlarga juda kam ta'sir etishi mumkin, chunki u bo'sh, xudbinlik va soxtalikdan iboratdir. U muvaffaqiyatli qo'llanilmaydi. Odatda bunday bo'lmaydi-da. Ayrim kishilar tan olinishlarini shunchalik xohlashadiki, bu ham xuddi o'lguday och qolganda xashak va chuvalchanglarni yutgan kishini eslatadi. Nima uchun, masalan, aka-uka medivanilar ko'p xotinlik bo'lishiga qaramay, nikoh sohasida ulkan muvaffaqiyatga erishganlar? Nega endi bu soxta aka-uka knyazlar ikkita chiroyli va taniqli kino yulduziga uylanib oldilar? Shuningdek, jahonga mashhur Madonna sifat xonim va tovarlarni arzon narxda sotadigan do'konlar orqali millionlab foyda ko'rayotgan Barbara Hattonga uylanishga ulgurishdi. Nega? Ular bunga qanday erishdilar? Adela Rogers St. John Liberty jurnalida shunday deb yozgan edi. Madivanilar ayollarni nima bilan maftun etganlar? Bu ko'pchilik uchun yechilmagan sir bo'lib qoldi. Pola Negri katta hayotiy tajribaga ega, erkaklarning mijozini tushunadigan va buyuk aktrisa bo'lib, buni menga quyidagicha tushuntirdi. U shunday degan edi. Ular shunday maqtash san'atini egallashganki, bu holatni o'zim bilgan birorta erkakda uchratmaganman. Bizning hazil mutoyibalardan mahrum hozirgi asrimizda xushomad qilish maqtash san'ati deyarli unutib yuborilgan. Madivanining ayollarni maftun etish siri ham ana shunda. Men buni bilaman. Qirolicha Viktoriya ham maqtovni juda yoqtirgan. Dizraeli iqror bo'lib aytgan edi. U qirolicha bilan aytishganida qo'poldan qo'pol tarzda maqtar edi. Shunga qaramay, Dizraeli ulkan Britaniya imperiyasini boshqarayotgan kishilar orasida eng oliy janob, hushyor va chaqqon edi. U o'z sohasining daho sifat simosi edi. U eplagan ishlarni sizu biz har doim ham uddasidan chiqa olmaymiz. Oxir-oqibatda maqtov sizga foyda o'rniga ko'proq zarar keltiradi. Maqtov xuddi soxta pulga o'xshaydi. Bu soxta pulni xarajat qilishning o'zi oqibatda kulfatga duchor qilishi mumkin.
Qadr qimmatni e'tirof etish bilan maqtov o'rtasida qanday farq bor? Bu savolga javob berish juda oson. E'tirof etish qadrlash samimiy. Maqtash esa soxtalik, ko'z bo'yamachilikdan iborat. Birinchisi yurakdan chiqadi, ikkinchisi faqat og'izdan aytiladi xolos. Birinchisi arazlardan xoli, ikkinchisi esa xudbinlikning aynan o'zidir. Birinchisi bilan faxrlanishadi, keyingisini hamma qoralaydi. Yaqinda Mexikodagi Chapultepec saroyida general Abregonga qo'yilgan byustni ko'rdim. Byustdagi generalning quyidagi hikmatli so'zlari o'yib yozilgan. Sizga hujum qilayotgan dushmandan qo'rqmang. Sizni ha deb maqtayotgan do'stlaringizdan qo'rqing. Yo'q, yo'q, yo'q. Men sizga tilyog'lama maqtov tomon yuguring demoqchi emasman. Men yangicha hayot tarzini nazarda tutayapman. Qirol Georg 5-chi Bukingem saroyidagi o'z kabinetiga fayz salobat berib turgan 6 hikmatni juda yaxshi ko'rgan. Ulardan biri shunday jaranglaydi. Meni arzon maqtovni tarqatishga ham, uni olishga ham o'rgata ko'rmang. Maqtov juda arzon xushomaddir. Bir kuni maqtov so'zining ma'nosini aniqlamoqchi bo'lsam, ma'nosi maqtov odam o'zi to'g'risida nimani o'ylayotgan bo'lsa, o'shani gapirmoq degani ekan. Ralph Waldo Emerson. Siz qanday iborani aytsangiz ham, o'sha so'zlar sizni aynan tavsiflab turadi. Biz faqat bir-birimizni maqtash bilan shug'ullansak, bu hammaga tushunarli bo'lib, odamlar o'rtasidagi muomala masalalarida mutaxassis bo'lmay qolardik. Agar biz biror muammo ustida bosh qotirmasak, odatda 95% vaqtimizni o'zimiz haqimizda mulohaza yuritish bilan o'tkazamiz. Agar o'zimiz haqimizda o'ylashni bir zum to'xtatib, ham suhbatimizning yaxshi jihatlari haqida o'ylaganimizda, og'zimizdan chiqishi bilan yaroqsizligi aniq bo'lib qolgan arzimas va quruq maqtovlarni so'zlamagan bo'lar edik. Emerson yana shunday degan edi. Menga duch kelgan kishilar qaysi bir jihatlari bilan mendan ustun turadi? Ana shu jihatlarni undan o'rganishim kerak. Agar bu Emersonga nisbatan haqqoniy gap bo'lsa, siz bilan menga ming karra ibrat bo'ladigan fikrdir. Keling, shaxsiy muvaffaqiyatlarimiz, xohish-istaklarimiz haqidagi o'y-fikrlarni bas qilaylik. Boshqa odamlarning ibratli tomonlarini baholashga urinib ko'raylik. Keyin maqtashni esdan chiqaraylik. O'zingizning e'tirofingizni chin qalbdan samimiy bildiring. Baholashda chin yurakdan va maqtovda esa bag'ri keng saxiy bo'ling. Ana shunda odamlar sizning so'zlaringizni xotiralarida saqlaydilar, qadrlaydilar va siz unutib yuborgandan keyin ham ularni umrlari davomida takrorlab yuradilar. 3-chi bo'lim. Buni kim eplasa, dunyoni zabt etadi. Kimki eplay olmasa, yakkaligicha qoladi. Men har yili yozda Manga, ya'ni Atlantika okeani qultiqlaridan birida baliq ovlashga boraman. O'zim qulubnay murabbosini xush ko'raman. Ammo bu g'alati tasodifni qarangki, baliq chuvalchangni yaxshi ko'rishi haqida o'ylab ko'rmayman. Shu bois baliq ovlashga borayotib, o'zim nimani xohlayotganim to'g'risida o'ylamayman. Men baliq nimani istaydi deb o'ylayman, xolos. Qarmoqqa qaymoq ham emas, murabbo ham emas, balki chuvalchang yoki chigirtkani ilamanu, bir tatib ko'rmaysanmi deb qo'yaman. Boshqalarni o'zimizga jalb etish uchun nega aqlga muvofiq ana shu vositalardan foydalanmaymiz? Lloyd George aynan shunday qilardi. Uning o'sha davrdagi harbiy yetuk namoyandalari bo'lmish hamkasblari Wilson, Orlando va Clemensoning o'z mansablaridan ketishi hamda unutilishiga asosiy sabab baliq ta'bini tushunib yetmaganidir. George esa hokimiyatda uzoq qolishining boisini so'raganlarda u har qanday odamga mudom shunday deb javob bergan.
rahbariyat tarkibida qolishimning boisini aynan bitta omil bilan izohlamoqchi bo'lsam, bu baliq tabiga mos keluvchi xo'rakni qarmoqqa ilish kerakligini anglashdir. Biz nimani istaymiz deb nimaga gapiriladi? Bu g'o'rlikdan boshqa narsa emas. Bema'nilikning aynan o'zginasi. Albatta, sizning xohishingiz siz uchun muhimdir. Siz bundan doimiy ravishda manfaatdorsiz. Ammo bu o'zgalarni sirayam qiziqtirmaydi. Biz hammamiz shundaymiz. Xohlagan narsalarimizga erishganimizdan manfaat topamiz. Shu sababli boshqa odamga ta'sir o'tkazishning dunyoda yagona bir usuli borki, bu o'sha odam xohishiga muvofiq gapirish va istagini amalga oshirishga o'rgatishdir. Bu haqda ertaga kimgadir biror narsani da'vat etganingizda eslab ko'ring. Masalan, o'g'lingiz chekmasligini istar ekansiz, unga hikmatli so'z aytib o'tirmang yoki o'zingiz xohlayotgan narsani unga uqtirmang. Faqat chekish uning beysbol jamoasiga a'zo bo'lishiga yoki 100 yardga yugurishiga xalal berishi mumkinligini tushuntiring. Deylik, siz bolalar, buzoqlar yoki shimpanzelar to'g'risida so'z yuritayapsizmi? Shu fikr yodingizda turishi lozim. Masalan, bir kuni Ralph Waldo Emerson o'g'li bilan birga buzoqni molxonaga kirita olmay rosa xunob bo'lishdi. Ota-bola bitta odatiy xatoga yo'l qo'yishgandi. Ya'ni ular o'zlari xohlagan narsani o'yladilar xolos. Emerson buzoqni itarar, o'g'li esa uni tortish bilan ovora edi. Biroq buzoq ham aynan shunday qilardi. Ya'ni nima qilib bo'lsa ham molxonaga kirmaslikni va yaylovda qolishni xohlardi. Irlandiyalik xizmatkor esa bu noqulay ahvolni ko'rib turar edi. U o'chirik yoki kitoblar yozmagan bo'lsa hamki, Emersondan farq qilgan holda buzoq nimani xohlaydi deb o'yladi. Xizmatkor jonivorning og'ziga barmog'ini tiqib, uning emishiga imkoniyat yaratdi va uni molxonaga bemalol kiritib qo'ydi. Siz dunyoga kelgan kuningizdan boshlab nima ikki qilgan bo'lsangiz, bularning bari istagingiz talabidan kelib chiqqan. Qizil xoj jamiyatiga 100 dollar xayriya qilganingiz xususida nima deyish mumkin? Buni qoidadan tashqari deb hisoblash mumkin emas. Siz yordam berishni, Xudoga ma'qul keladigan go'zal, beg'araz bir ishni amalga oshirdingiz. Bu ishni ukalarimdan biriga, menga qildingiz, deyilgan muqaddas Injilda. Agar sizning xatti-harakatingiz tufayli ro'y bergan ichki qoniqish bo'lmaganida, bu hissiyot 100 dollarga nisbatan qadrli bo'lmagan taqdirda ushbu xayriyani qilmasangiz. Albatta, siz buni mijozingiz o'tinchi hamda unga e'tiroz bildirishga istihola qilganingiz tufayli amalga oshirgansiz. Lekin shunisi aniqki, xayriya qilib turib ham nimanidir istagansiz. Inson axloqiga ta'sir etish nomli kitobida professor Garri Overstreet shunday deydi. Bizning xulqimiz asosida ko'ngilda saqlangan istak orzularimiz yotadi. Kimki o'z oldiga muayyan maqsad qo'yib, kimdandir tadbirkorlikdami, oiladami, maktabdami yoki siyosat olamidami undan biror ish kutsa, uni avvalo nimanidir istab qolishiga majbur eting. Kimki buni uddalay olsa, jahonni zabt etadi va kimki buni eplay olmasa, yolg'izlik, tanhaolik azobini tortadi. Ilk ishi uchun soatiga 2 sent olgan, keyinchalik xayriya maqsadlari uchun 360 dollarni sarflagan kambag'al Shotland yigiti Andrew Carnegie buni juda erta tushunib yetdi. Uning fikricha, atrofga ta'sir o'tkazishning yagona usuli bu men emas, balki ular xohish bildirgan narsalar haqida gapirishdir. Garchi u maktabga 4 yil qatnagan bo'lsa-da, odamlar bilan muomala qilish san'atini qoyil maqom tarzda egalladi. Buni misol orqali izohlaymiz. Uning kelini o'zining 2 o'g'lidan tashvishda edi. Ular
Yel universitetida ta'lim olishar, o'zlarining shaxsiy tashvishlari bilan nihoyatda band bo'lganlari tufayli uyga xat yozishmas, aqldan ozar darajaga kelib qolgan onaning xatlariga e'tibor ham berishmasdi. Donishmand Karnegi 100 dollarga garov bog'ladi. U ikkala o'g'liga ham xat yozadi va ular iltimos qilinmasa ham keyingi pochtadanoq javob yozib yuborishadi, deya ishonch bildirdi. Garov sharti qabul qilindi. U jiyanlarga qisqagina xat yozdi. Unda biror jiddiy gap ham yo'q edi. Xat oxirida har ikkisiga ikkitadan 5 dollarli pul yuborayotganini qistirib o'tdi. Ammo xat jildga pul solmasdan xatning o'zini jo'natib yubordi. Qiziq. Keyingi pochtadanoq javob kela qoldi. Unda hurmatli Andrew tog'aga mazmundor xati uchun minnatdorchilik tuyg'ulari ifodalangan va bu jumlalar davomini o'zingiz yakunlashingiz mumkin. Siz ertaga kimnidir nimadir qilishiga ishontirishni istaysiz. Unga murojaat qilishdan oldin o'ylang, shoshilmasdan o'zingizga bu ishni istak bilan bajarishiga qanday majbur etsam ekan deb savol bering. Ana shu savol sizni o'ylanmay qilingan uchrashuvda odamlarga shaxsiy xohish istaklaringiz to'g'risidagi quruq safsatalardan tiyib qo'yadi. Esimda, ma'ruzalarimni o'qish uchun har bir mavsumda Nyu-York mehmonxonalarining katta raqs zallaridan birini 20 martalab ijaraga olar edim. Mavsum boshlaridan birida menga kutilmaganda xabar keldi. Unga ko'ra men oldingilariga nisbatan 3 barobar ko'p haq to'lashim kerak ekan. Bu xabar hamma pattalar chop etilgan, tarqatilgan, tegishli e'lonlar amalga oshganidan so'ng yetib keldi. Turgan gapki, mening ortiqcha pul sarflashga tobu toqatim yo'q edi. Ammo mehmonxona ma'muriyatiga kaminaning xohish istaklari sariq chaqalik ahamiyati yo'q. Ular bilan istagim to'g'risida suhbatlashishdan ham aslo ma'no topilmasdi. Ma'muriyatni nima qiziqtirayotganligi ma'lum. Oradan 2 kun o'tgach, mehmonxona boshqaruvchisining huzuriga keldim. Men sizning maktubingizni olib, juda noxush ahvolga tushdim, dedim unga. Ammo buning uchun sizni ayblamayman. Ehtimol o'rningizda men bo'lganimda ham shunday xatni yozgan bo'lardim. Sizning mehmonxona boshqaruvchisi sifatidagi vazifangiz imkoni boricha ko'proq foyda keltirishdan iboratdir. Agar bu ishni qilmasangiz, u holda sizni ishdan haydab yuborishlari mumkin. Endi keling, bir varaq qog'oz olib, ijara haqqi oshirilsa, foydangiz va zararingizni, ya'ni plus va minuslarini yozib chiqaylik. Men plus tagiga raqs zali bo'sh deb yozdim va shunday deb tushuntirdim. Agar raqs zali bo'sh bo'lsa, uni o'yinga va yig'ilishlar o'tkazish uchun berish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bu juda katta imkoniyat. Boz ustiga mazkur tadbirlar tufayli siz ma'ruzalar davriyligiga nisbatan ko'proq haq olishga muvaffaq bo'lasiz. Agar men sizning raqs zalingizni 20 oqshom band etadigan bo'lsam, unda siz o'zingizga ma'lum bo'lgan mablag'dan mahrum bo'lib qolasiz. Keling, endi minuslarni ko'rib chiqaylik. Birinchidan, men oladigan foydani ko'paytirish o'rniga uni kamaytirishga hozirlanyapsiz. Men siz ko'rayotgan mablag'ni to'lay olmaganim oqibatida siz o'z daromadingizdan o'zingizni mahrum qilyapsiz. Chunki men siz so'ragan mablag'ni to'lay olmayman. Men o'z ma'ruzalarimni boshqa joyda o'qishga majbur bo'laman. Sizga foydali bo'lgan yana bir holat mavjud. Bu ma'ruzalar mehmonxonangizga ko'plab ma'lumotli, madaniyatli kishilarni jalb etadi. Bu siz uchun ajoyib reklama vazifasini o'taydi, shunday emasmi? Amalda siz reklama uchun gazetaga 5000 dollar sarf qilib, mening ma'ruzalarim vositasida jalb qilinganchalik odamlarni jalb eta olmaysiz. Bu esa har bir mehmonxona uchun katta ahamiyatga ega. Shu gaplarni ayta turib, belgilangan minuslarni kerakli tomonga qo'yib, boshqaruvchiga uzatib, shunday dedim.
İstagim şu ki, siz özünüzge faydalı, zararlı imkaniyatlarının barına dikkat etibar bilan puxta oylab çıkıp, yakuni xulosadan meni xabardor etsangiz. Navbatdagi kuni men javob xati oldim. Unda ijara haqi 300% emas, faqat 50%ga oshiriladi deb yozilgan edi. E'tibor berdingizmi? Men bu yengillikka o'z istagim to'g'risida lom-mim demasdan erishdim. Men hamma vaqt hamsuhbatim nima xohlagani hamda uning istagani amalga oshirishini ta'min etdim. Agar ushbu vaziyatda ko'pchilik qilganidek men ham boshqaruvchining xonasiga bostirib kirib, "Bu qanday gap? Ijara haqini 3 barobar oshiribsiz. Sizga ma'lum edi-ku, pattalar muhrlangan, tegishli e'lonlar berilgan bo'lsa 3 barobar, bemazagarchilik, bema'nilik. Men buncha pulni to'lamayman", deb baqirardim. Xo'sh, o'shanda nima bo'lardi? Tortishuv avj olardi. Ana shunda tortishuvlar nima bilan tugashini siz yaxshi bilasiz. Men hatto uni nohaq ekanligiga ishontirganimda ham izzat nafsoniyati chekinishga aslo yo'l bermas edi. Odamlar o'rtasidagi nozik munosabatlar san'ati bilan bog'liq yana bir kerakli maslahatni eshiting. Bu yerda qandaydir muvaffaqiyat siri mavjud, deydi Henry Ford. U boshqa kishilarning nuqtai nazarini anglash hamda har bir masalaga uning va o'zingizning nuqtai nazaringiz bilan qarash. Bu shunchalik oddiy va hayotiyki, unda har bir kishi mazkur holatning haqqoniyligini darrov ko'ra oladi. Ammo shunga qaramasdan, ona zamindagi odamlarning 90% mazkur qoidani 90% holatlarda inkor qilish paydo bo'ladi. Sizga misol keraymi? U holda ertalab yozuv stolingiz ustidagi xatlarga bir nazar tashlang. Unda maktub mualliflarining aksariyat qismi ushbu qoidani buzganiga o'zingiz ishonasiz. Jahonning hamma qit'alari burchaklarida filiallari mavjud bo'lgan bir reklama agentligining radio bo'limi boshlig'i tomonidan yozilgan xatga e'tibor beraylik. Mazkur xat mamlakatdagi mahalliy radio stantsiyalarining rahbarlaridan biriga yuborilgan. Janob Jon Blankka, Blankvilla, Indiana. Muhtaram janob Blank. Kompaniyamiz radio reklama jabhasida o'zining peshqadam obro' e'tiborini saqlab qolishni istaydi. Sizning kompaniyangiz istak xohishi kimni ham qiziqtirardi? Meni shaxsiy muammolarim bezovta qiladi. Bank meni uy sotib olish huquqidan mahrum etmoqchi. Hasharotlar ekinimga qiron keltiryapti. Kecha birjada kurs tushib ketdi. Soat 8:15 da jo'naydigan poyezddan kechga qoldim. Kecha jonlarnikida uyushtirilgan raqs kechasiga taklif etilmadim. Shifokorlarning aytishicha, qon bosimim baland, nevrit va qazg'oq bilan kasallangan ekanman. Yana nimalar ro'y beryapti o'zi? Asabiy holatda ishga kelsam, pochtadan yuborilgan xatlar ichida Nyu-Yorkning qaysi bir kompaniyasi nimalarni xohlashini ma'lum qilibdi. Ha, bu xat menda qanday taassurot uyg'otishini bilganida edi. Darhol biznes olamini tashlab chiqib ketar va qo'ylar kanasini o'ldiradigan dori ishlab chiqaruvchi soha bilan mashg'ul bo'lar edi. Birinchi tarmoq radio stantsiyasining asosiy yumushlaridan biri agentligimizning reklama e'lonlarini butun mamlakatga tarqatishdan iboratdir. Kelgusida ham radio eshittirishlarda boshqa reklama agentliklariga nisbatan e'lonlarimiz uchun yildan-yilga ko'proq vaqt ajratish bo'yicha birinchi o'rinlarni ta'minlash niyatidadir. Siz birinchi o'rinda turgan yirik va boy tashkilot hisoblanasiz. Xo'sh, nima bo'pti? General Motors, General Electric va Amerika Qo'shma Shtatlari armiyasining bosh shtablari bilan birga qo'shib hisoblaganda ham qanchalik ahamiyatga ega bo'lsangiz, bariga tupurdim. Sizda aqli zaif kalibri qushchasi kabi zig'ircha aql bo'lganida edi. Kattakonligingizdan ko'ra ulkanligim o'zimni ko'proq qiziqtirishini bilib olgan bo'lardingiz.
Sizning ulkan muvaffaqiyatlaringizga doir safsatalarining biri menga kam e'tibor berilayotgani hamda kamsitilganimni e'tirof etishga majbur qiladi. Bizning reklama e'lonlarimiz eng so'nggi radio axborot sohasidagi yutuqlarga asoslanadi. Biz shuni istaymiz. Siz istaysiz. Siz istaysiz. Siz mutlaqo eshakning o'zginasisiz. Sizning yoki Mussolini yoki Bing Crosbyning nimani istashi meni aslo qiziqtirmaydi. Sizga shuni so'nggi marta qat'iy qilib aytayki, meni o'zimning xohishlarim qiziqtiradi. Siz bu haqda bemaza xatingizda bir og'iz ham so'z yuritmagansiz. Shu sababli tuzadigan ro'yxatingizning birinchi bandiga bizning kompaniyani kirita olasizmi? Bu bilan stansiyaning haftalik faoliyati haqida bizga xabar berib turgan bo'lar edingiz. Agentlikka doir barcha tafsilotlar haqida xabardor qilsangiz, bu ular vaqtini to'g'ri taqsimlash uchun katta imkoniyat bo'lar edi. Birinchi navbatdagi ro'yxat. Bemaza. Siz eng avvalo kompaniyangiz haqidagi ehtimolingiz bilan kamsitilganimni sezishga majbur etyapsiz. Buning ustiga hech bo'lmasa marhamat qilib deb aytishni lozim ko'rmaysiz. Tag'in ro'yxatning boshiga qo'yishimni so'raysiz. Mazkur xatni olganingiz va ish faoliyatingiz xususida eng so'nggi ma'lumotlarni bizga kechiktirmay yuborishingiz ikki tomonlama manfaatli bo'lardi. Siz nodonsiz. Kuzda to'kiladigan daraxt yaprog'i singari nusxa ko'chiradigan mashinada ko'paytirilgan va dunyoning hamma burchaklariga yuboriladigan xatni menga yo'llabsiz. Men ijara haqi hamda qon bosimi bilan avvora bo'lib turganimda siz beparvolik bilan ma'muriyat xatini olganligimni tasdiqlovchi shaxsiy xatni yozib yuborishimni so'rayapsiz. Buning ustiga kechiktirmay yuborishimni so'rabsiz. Bu nima deganingiz? Nahotki sizga nisbatan ko'proq band ekanimni bilmasangiz yoki buning aksini o'ylash o'rinli emas. Avvalambor gap shu haqda ketar ekan, sizga kim bunday huquq berdiki menga buyurasiz? Siz ikki tomonlama manfaatli bo'lar edi deyapsiz. Shunga qaramasdan menga keladigan manfaat to'g'risida ochiq aytmagansiz. Sizga sodiq Jon Blank, radio bo'limi mudira. P.S. Sizning qiziqishingizga muvofiq Blankville Journal gazetasidan olingan parchani yubormoqdamiz. Bundan siz radio stansiya eshittirishlarida foydalanishingiz mumkin. Nihoyat siz postscriptumda shunday bir gapni ilova qilgansizki, u mening muammolarimdan birini hal etishga yordam beradi. Nima uchun siz gapni ana shundan boshlamagansiz? Reklama sohasida ishlovchi va shunday safsata bilan mashg'ul odamning xatingizda ma'lum bo'lganidek miya hujayralari me'yorida ishlaydimi o'zi? Sizga bizning oxirgi ma'lumotlarimiz xususidagi xatning aslo hojat yo'q. Sizga faqat nima kerak aytaymi? Bu qalqonsimon bez uchun yod suyuqligi zarur. Shunday qilib o'zini reklama sohasida mutaxassis deb biluvchi hamda odamlarga ta'sir ko'rsatish san'atida o'zini ekspert deb ko'rsatuvchi kishi ularni sotib olishga undaydi. Bunday xatni yozgan kishidan shuni kutsak, qassob yoki non boy hamda mix tayyorlaydigandan nimani kutish mumkin? Mana yana bitta xat yirik tarmoq tovar stansiyasining boshlig'i tomonidan yozilgan. U mening kursim tinglovchisi Edward Vermillinga yo'llangan. Uni o'qigan kishida qanday taassurot uyg'otishi mumkin? Uni avval o'qib chiqing, so'ngra men bu haqda sizga gapirib beraman. Qo'shtirnoq A. nuqta Zerigans Sans kompaniyasiga. Front Street 28, Brooklyn, New York. Janob Edward Vermillan diqqatiga. Gentlemanlar, kunning ikkinchi yarmida kelib tushadigan yuklarning hajmi oshib ketganligi tufayli bizning temiryo'l stansiyamizdagi yuklarni qabul qilish va ortishda yuklarni ta'min etish sohasida qiyinchiliklar yuzaga kelmoqda. Bu esa yuklarning to'planib qolishi,
ish vaqtidan tashqari ishlash yuk avtomashinalarining turib qolishiga sabab bo'lmoqda. Ayrim hollarda yuklar ham turib qolmoqda. 16-noyabrda soat 16 dan 20 daqiqa o'tganida 510 o'rinni egallaydigan bir partiya yuk jamlanmasi kelib tushdi. Biz kech tushgani tufayli noqulayliklarni bartaraf etishda sizning hamkorlik qilishingizga juda muhtojmiz. Sizdan shunday yuklarni belgilangan kuni yoki yuk ortilgan avtomashinalarni barvaqtroq, ya'ni kunning birinchi yarmida yuborishingizni so'rasak bo'ladimi? Bunday tartib tufayli sizning yuk mashinalaringiz yuklarni tez tushira oladi va siz yuklarni o'sha jo'natgan kuningiz manzilga yetib borishiga ishonchimiz komil bo'lar edi. Bu shubhasiz sizga foyda keltirar edi. Sizga sodiq kompaniya boshlig'i J.B. Ushbu xatni o'qigan savdo bo'limi boshqaruvchisi Vermilen buni quyidagi izoh bilan menga yuborgan edi. Ushbu xatning samaradorligi shundaki, unda natijaning aksi ifodalangan. Xatda temiryo'l stansiyasining muammolari bayon etilgan. Bu esa bizni umuman qiziqtirmaydi. Keyin esa bizdan yordam so'raladi. Bu bizga noqulay bo'lishi mumkinligi ularning xayollariga ham kelmaydi. Faqat oxirida bunday yordam tufayli yuk mashinalarining bo'shatilishi va u olingan kuni poyezd orqali jo'natilishi eslatib o'tiladi xolos. Boshqacha aytganda, ayni bizni qiziqtirayotgan masalalar xatning eng oxirida bayon etilgan. Bu esa xatda so'ralayotgan yordamni ko'rsatishga nisbatan tezroq rad etish istagini uyg'otadi. Keling, shu xatning eng yaxshi talqinini yaratishga urinib ko'raylik. Muammolarimiz to'g'risida ha deb so'zlab vaqtimizni zoya ketkazmaylik. Henry Ford ta'kidlaganidek, boshqa kishining nuqtai nazarini tushunishni uddalaylik hamda narsalarga uning va shu bilan birga o'zining nuqtai nazari bilan qarash malakasini egallaylik. Mana xatning tuzatilgan nusxalaridan biri. U durust bo'lmasa-da, bunday tuzatishdan keyin eng maqbul variantga aylanmadimi? Kompaniya boshlig'i Edward Vermilenga. Muhtaram janob Vermilen. Siz rahbarlik qilayotgan kompaniya keyingi 14 yil davomida bizning doimiy mijozlarimizdan hisoblanib keladi. Biz bundan sizga minnatdorchilik bildiramiz va bundan keyin ham tez va samarali xizmatimizni davom ettirish niyatidamiz. Afsuski, buning hozircha imkoniyati bo'lmayapti. Sababi shundaki, yuk ortilgan mashinalaringiz kunning oxirida yuklarni olib kelishmoqda. Bu hol 10-noyabrda ham ro'y berdi. Nimaga shunday bo'ldi? Sababi shundaki, boshqa mijozlar ham yuklarini kunning oxirida olib kelishadi. Tabiiyki, bu yuklarning to'planib, yuk mashinalaringizning majburan turib qolishiga hamda ayrim hollarda yuklaringizning jo'natib yuborilishini kechiktirishga olib kelmoqda. Xunuk, juda yomon hol albatta. Buni qanday bartaraf etish mumkin? Imkoni bo'lsa, yuklaringizni kunning birinchi yarmida yuborish yo'li bilan. Bu sizning yuklangan mashinalaringiz tezroq bo'shatilishini va orqaga qaytishini ta'minlar. Biz esa yuklaringizni darhol saralashga kirishib, ishchilarimiz uylariga barvaqt ketib, sizlar tayyorlagan a'lo sifatli makaron va lapshalarni huzur qilib tanovul qilishga kirishar edilar. Sizga ish yuritish yuzasidan maslahat bermoqchi emasman. Buni shikoyat deb qabul qilmasligingizni o'tinib so'rayman. Mening xatim sizga samarali tarzda xizmat ko'rsatish istagim borligini namoyon qiladi. Shunga qaramasdan sizning yuklaringiz qachon kelishidan qat'iy nazar, biz xursandchilik bilan qo'limizdan kelgan barcha ishlarni qilamiz hamda sizlarga tezkor xizmat ko'rsatamiz. Siz ish bilan bandsiz. Marhamat, ushbu xatga javob yozib, o'zingizni urintirib o'tirmang. Sizga sodiq Jon Blank. E'tibor bering, bugun minglab horib tolgan, esankiragan holda kam ish haqi oladigan savdo agentlari yo'laklarda behuda izg'ishmoqda. Nima uchun shunday? Sababi ular faqat o'zlarining istagi, o'y-fikrlari bilan band. Men ham, siz ham biror narsa sotib olmoqchi emasligimizni tushunmaydilar.
Agar biror narsani olmoqchi bo'lsak, shartda boramiz u, olamiz, qo'yamiz. Shu bilan birga biz ikkimiz ham, ya'ni sotuvchi ham, xaridor ham o'z muammolarini hal etishdan to'la manfaatdordir. Agar bunday savdo agenti bizga uning xizmati va tovarlari muammolarimizni yechishga yordam ko'rsatgan edi, bizga tovarni sotish uchun tavsiya qilib o'tirishining hojati yo'q edi. Biz o'zimiz uni xarid qilgan bo'lardik. Axir xaridorga taklif qilinayotgan mol emas, balki o'zi shaxsan sotib olgan mol ko'proq yoqadi. Shunga qaramasdan savdo bilan mashg'ul aksariyat kishilar o'z umri davomida narsalarga xaridor ko'zi bilan qaragan holda munosabatda bo'lmaydilar. Masalan, men Nyu-York shahridagi xususiy uylardan tashkil topgan Forest Hills nomli kichik mahallada istiqomat qilaman. Bir kuni ishga ketayotib tasodifan boshqa shaharlik ko'chmas mulk sotib olish bilan shug'ullanuvchi agentni uchratib qoldim. U Forest Hills'ni juda yaxshi bilar. Shu boisdan zudlik bilan oldiga borib, biz yashayotgan uy temir to'r qoqib shuvoq qilinganmi yo'qmi? Bu qanaqa qishdan qurilgan deb so'radim. U bu menga ma'lum emas, siz falon uyushmaga murojaat qiling deb maslahat berdi. Ertasi kuni ertalab men undan xat oldim. U menga kerakli ma'lumotlarni xabar qilgan edimi? U bu ma'lumotni telefon orqali 60 soniya ichida olishi mumkin edi. Ammo bu ishni bajarmadi. Yana u menga qo'ng'iroq qilib, bu ma'lumotni olish mumkin dedi. Keyin esa sizni sug'urta qilsam bo'ladimi deb so'radi. U menga yordam berishdan manfaatdor emasdi. U o'z-o'ziga yordam berishdan manfaatdor edi. Kamina unga Vesha Yanganing xayriya inom etuvchi va boylik taqsimoti kitoblaridan bir nusxadan berishim kerak ekan. Agar u bu kitoblarni o'qib chiqib amalga tatbiq qilsa, meni sug'urta qilib oladigan daromadidan ming chandon ko'proq foyda ko'rar edi. Mutaxassislar ham aynan ana shu xatoni takrorlashadi. Bir necha yil muqaddam Filadelfiyada taniqli otolaringolog qabulida bo'lganim esimda. Uni mendagi bodomsimon bezning hajmi emas, balki daromadlarim qiziqtirar edi. Chunki u bezimga qaramasdanoq nima bilan shug'ullanishim haqida so'ray boshladi. Uning hozirgi turish-turmushi menga qanday bo'lmasin yordam ko'rsatish emas, balki meni iloji boricha ko'proq shilish edi. Natijada u mendan biror narsa ololmadi. Men uning xonasidan nafratlanib chiqib ketdim. Dunyo xuddi ana shunday yulg'ich va ochko'z odamlarga anchagina to'la. Shu sababli o'zgalarga beminnat mehnat qiladigan va kam uchraydigan kishi bundaylar uchun katta imkoniyat yaratgan bo'ladi. Uning raqobatchilari kam bo'ladi. Owen Deyang shunday degan edi. O'zini boshqa kishilar o'rniga qo'ya biladigan, ularning fikrini o'qish qobiliyatiga ega odamlar kelajak to'g'risida umuman tashvish tortmasalar ham bo'ladi. Siz mazkur kitobni o'qib chiqish bilan har doim ham suhbatingiz nuqtai nazaridan kelib chiqsangiz, narsalarga uning ko'zi bilan qarasangiz, demak, martabangiz oshib ketish davri boshlanibdi deb hisoblayvering. Ko'pgina odamlar kollejlarni bitirishadi. Ular Vergiliyning asarlarini o'qishadi va oliy matematikaning sir asrorlarini o'rganishadi. Ammo shaxsiy fahm farosatlari qay darajada ekanligi uning o'sib borishi bilan deyarli qiziqmaydilar. Mana sizga misol. Bir kuni men kollejning yosh bitiruvchilariga mo'ljallangan nutq san'ati to'g'risida ma'ruza o'qidim. Bitiruvchilar Nyu-Jersi shtatidagi firmalarda ishlab ketishlari zarur edi. Tinglovchilardan biri boshqalarni basketbol o'ynashga chaqirayotganini to'satdan eshitib qoldim. U taxminan shunday degan edi. Yigitlar, yuringlar, men sizlarning basketbol o'ynashlaringizni istayapman. Basketbolni juda ham yaxshi ko'raman. Ammo men oxirgi marta gimnastika zalida bo'lgandim. U yerda o'yinchilar yetarli darajada emas edi. Yaqinda kechqurun 2-3tadan bo'lib to'p o'ynagan edik. Ko'zimga urib olishdi. Yigitlar, ertaga kechga tomon o'sha yerga borishlaringni juda istayman. Men basketbol o'ynamoqchiman. Biroq u biror marta bo'lsin mening nimaga qiziqishimni so'radimi? Yo'q.
hech kim qadam bosmaydigan gimnastika zaliga sizning ham borgingiz kelmaydi. Shunday emasmi? Uning nima xohlashi sizni mutlaqo qiziqtirmaydi. Siz ham ko'zingizni chiqarishni istamaysiz. Gimnastika zaliga borib, siz xohlayotgan narsa to'g'risida sizda tasavvur hosil qila olarmidi? Bo'lmasa-chi? U bu jonli o'yin to'g'risida istakni qo'zg'ashi, miyani navqiron tutuvchi ko'tarinki kayfiyat, quvonch, shodliklar, musobaqalar, basketbol to'g'risida zavq-shavq bilan gapirganda boshqacha bo'lar edi. Professor Overstreet'ning donishmandlik bilan aytgan fikrlarini takrorlaylik. Siz eng avvalo hamsuhbatingizning nimanidir xohlashiga, istab qolishiga erishing. Imkoni bo'lsa bunga majbur eting. Ana shunga erisha olgan kishi butun dunyoni zabt etadi. Erisha olmaganlar esa yakkalanib qolishadi. Yodimda tinglovchilarimdan biri o'zining bolasidan tashvishlanar edi. Go'dak kam ovqat yer va vazni ham me'yorida emas edi. Uning ota-onalari odatdagi usuldan foydalanishdi. Bolaga onang sening u bu yeyishingni xohlaydi. Dadang esa sen o'sib kuchli bo'lishingni istaydi deb aytishar. Bu bilan bolakayning g'ashiga tegishardi. Bu gap-so'zlarga go'dak e'tibor berarmidi? Mutlaqo. Bolaga qanchalik aytmang, u bunga aslo e'tibor qilmaydi. Hech qachon 3 yoshli bola katta yoshli kishining nuqtai nazaridan yondasha olmaydi. Buni sog'lom fikrga ega bo'lgan har bir inson tushunadi. Otasi esa aynan ana shuni xohladi. Bu esa bema'nilikdan boshqa narsa emas. Nihoyat u o'z xatosini tushundi va o'z-o'ziga shunday dedi. Bola nimani istaydi o'zi? Qanday qilib o'z xohishimni u istayotgan narsaga qo'shib yuborsam bo'ladi? U shu tarzda mulohaza yuritganida hammasi silliq ketdi. Bolaning 3 g'ildirakli velosipedi bor edi. Uni Brooklyndagi uy yo'lagida u yoqdan bu yoqqa haydab yurishni yoqtirardi. Shu ko'chada 3-4 uy narida novcharoq bir bola har safar uning velosipedini tortib olar va bola tabiiyki yig'laganicha onasining oldiga kelardi. Onasi borib haligi boladan velosipedini olib farzandiga berardi. Bu hol deyarli har kuni takrorlanardi. Go'dak nimani istardi? Bu savolga javob berish uchun Sherlock Holmes bo'lish shart emas. O'z qadr-qimmatini bilishga urinish, g'ururini saqlash, g'azabga kelishi bularning bari qo'shilib haligi novcha bolaning tumshug'iga tushirishni xohlardi. Agar ota-onasi aytgan ovqatlarni yeydigan bo'lsa, alpqomat yigit bo'lib o'sadi va bir kuni novshaning yaxshilab jazosini berishning imkoniyati bo'ladi. Bolani ovqatlantirish muammosi shu tariqa hal bo'ldi. U taklif qilingan ovqatlarni paqqos tushiraverdi. Chunki bola tezroq o'sishi, kuch to'plashi kerak va o'zini kamsitgan zo'ravonning adabini berishi lozim. Ota esa endi boshqa muammoni hal qilishga kirishdi. Bolaning kechasi tagini ho'llab qo'yadigan odati bor edi. U buvisi bilan yotardi. Ertalab choyshabga qo'l tekkizib ko'rgan buvi, "Jonni, qara, bu kecha nima qilib qo'yding?" deb so'rardi. Bola javob berardi. "Buni men qilganim yo'q, siz qildingiz." Bolani urishdi, uyaltirishdi, urishdi ham. Onang bunday qilishingni xohlamaydi deb uzundan uzoq takrorlashdi. Ammo bu amallar yordam bermadi. Ota-ona o'yga cho'mdi. Bolada qanday qilib tagini ho'llab qo'ymaslik istagini hosil qilish mumkin? U nimani xohlardi? Birinchidan, bola otasi kabi pijamasi bo'lishini xohlardi. Buvisinikiga o'xshagan uzun ko'ylak kerak emas. Buvisi uning injiqliklaridan toqati toq bo'lgan, shuning uchun u yomon odatini tashlamaydigan bo'lsa, bitta emas, 2 juft pijama olib berishga tayyor. Ikkinchidan, u o'zining alohida karavati bo'lishini istardi. Buvisi bunga ham e'tiroz bildirmadi. Onasi bolani Brooklyndagi Lozier universitetiga olib bordi va sotuvchiga imo qilib, "Mana bu jajji gentleman bir narsa sotib olmoqchi" dedi. Sotuvchi ham bolaning o'z-o'zini his etishga anglatadigan tarzda, "Sizga nimani ko'rsatsam bo'ladi, yigitcha?" dedi.
Bola bunday muomladan bir necha qarich o'sdi va men o'zimga karavat sotib olmoqchiman dedi. Sotuvchi ko'rsatgan karavat onasiga yoqdi. Onasi sotuvchiga ko'z qisib qo'ydi. Bolaga ma'qul tushgan karavat keyingi kuni uyga keltirildi. Kechqurun otasi uyiga kelganda bola eshikka yugurib borib dedi. Ota, otajon, yuqori qavatga yuring, men o'zimga sotib olgan karavatni ko'rsataman. O'g'lining karavatini borib ko'rgan ota buyuk Charles Schwabning ko'rsatmalarini xotirladi. U baho berishda xolis va samimiy, maqtovda saxiy bo'ldi. Umid qilamanki, sen bu yangi karavatingda eski odatingni tashlab, tagingni xullab qo'ymaysan, dedi ota. Yo'q, yo'q, bu karavatda hech qachon tagimni xullab qo'ymayman. Bola so'zida mahkam turdi. Chunki uning izzat nafsoniyati bosh ko'targan o'zini anglagan edi. Bu uning karavati edi. Uni o'zi sotib oldi. Xuddi kichkina erkak kabi uning pijamasi ham bor. Endi erkaklar singari ish ko'rishni istaydi. Shunday qildi ham. Yana bir ota, Datchman ismli telefon aloqasi muhandisi va kursimizning tenglovchisi o'zining 3 yashar qizchasini ertalab nonushta yeyishga sira majbur qila olmasdi. Do'q popsa, iltimos, ko'ndirish uchun qilingan barcha odatiy usullar mutlaqo yordam bermadi. Shundan keyin ota-ona o'zlariga savol berishdi. Bu qizaloqda xohish paydo qilish uchun qay yo'l bilan uringan ma'qul? Qizaloq onasiga taqlid qilar, o'zini kattalarday his qilar va shunga intilar edi. Shuning uchun uni bir kuni kursiga o'tkazib, nonushta tayyorlashiga ruxsat berishdi. Qizaloq bo'tqani aralashtirayotganida otasi oshxonaga kirib keldi. "Qarang, dadajon, bugun men bo'tqa pishirayapman," deb xursandchiligidan qichqirib yubordi u. O'sha kuni ertalab qizcha iltimos qilinmasa ham ikki hissa bo'tqani paqqos tushirdi, chunki uni tayyorlashda o'zi ham ishtirok etgan edi-da. U endi o'zini balog'atga yetganday his qilardi. Ertalabki nonushta tayyorlash bilan emas, u o'zligini anglash sari yo'l topgan edi. O'z fikrini bayon qilishga intilish insondagi eng kuchli ehtiyojlardan biridir deb ta'kidlagan edi William Winter. Ish bilan bog'liq muammolarda biz nima uchun ana shu talablardan foydalanmaymiz? Tasavvur qiling, agar ajoyib g'oya tug'ilgudek bo'lsa, uning o'zimizga tegishli ekanligi haqida hamsuhbatimizga nega bildirishga urinmaymiz? Nima uchun uni shu fikrni o'zlashtirib olishiga harakat qilmaymiz? Shunda uni o'ziniki deb hisoblaydi. Shundan keyin qanoat bilan o'zinikiday foydalanadi. Yodingizda bo'lsin. Dastlab hamsuhbatingizni nimanidir xohlab qolishga majbur eting. Kimki buning uddasidan chiqsa, butun jahonni zabt etadi. Kimki uddasidan chiqa olmasa, u yakkalanib qoladi. Mazkur kitobdan foydalanishga oid 9 eng muhim maslahat. 1. Agar siz mazkur kitobdan saboq olmoqchi bo'lsangiz, shuni hisobga olingki, bitta muhim shart, bitta asosiy talab bor. U har qanday qoida va usullardan yuqori turadi. Ushbu asosiy shartga javob bera olmaydigan bo'lsangiz, kitob o'rgatadigan 1000 qoida ham sizga yordam bera olmaydi. Agar siz qimmatbaho bilimni egallab olsangiz, mo'jizalar yaratishga qodir bo'lasiz. Bu kitobdan ancha-muncha xulosa chiqarib olishga nisbatan mazkur maslahatlar muhimligini anglaysiz. Afsonaviy mo'jizaviy shart nima ekan? Mana u. Odamlar bilan muomala qilish, munosabat o'rnatishda chuqur g'ayrat, shijoatga to'lib toshgan holda o'rganishga intilish, qat'iyat bilan o'zida bu malakani rivojlantirish. 2. Eng avvalo kitobning bo'limlarini umumiy tasavvurga ega bo'lish uchun yuzaki qarab chiqing. Ehtimol bir bo'limni o'qib chiqib, keyingi bo'limga o'tishingizga to'g'ri kelar. Avvalo bu kitobni ko'ngilxushlik uchun mutolaa qilayotgan bo'lsangiz, uni tez o'qishga shoshilmang. Agar odamlar o'rtasidagi muomala muammolarini hal etish niyatida o'qiyotgan bo'lsangiz, har bir bo'limni juda diqqat bilan, qaytadan o'qib chiqishga harakat qiling.
Bunda vaqt tejaladi va u o'z samarasini beradi. 3. O'qish jarayonida mushohida yuritish uchun kitobni to'xtab-to'xtab o'qib chiqing. Berilayotgan maslahatlarni qayerda qanday amalga oshirishingiz to'g'risida o'z-o'zingizga savollar bering. Bunday usulda o'qish tezkorlik bilan o'qishga nisbatan ancha samara beradi. 4. Mutolaa qilganda qo'lingizda qizil yoki oddiy qalam yoki avtoruchka bo'lsin. Foydalanishga asqotadigan maslahatlar chiqib qolsa, uning to'g'risiga kitob chetiga o'zingizga ma'qul belgini qo'ying. Agar u sizga o'ta muhim maslahat bo'ladigan bo'lib qolsa, har bir so'zning tagiga chizing yoki uning yoniga 4 yulduzcha chizib qo'ying. Chizish va yulduzlar bilan belgilash kitobni qiziqarli qiladi va uni qayta o'qib chiqishni ancha yengillashtiradi. 5. Men 15 yildan buyon bitta sug'urta konserni devonxonasini boshqarib kelgan bir kishini bilaman. Bu kishi kompaniyasi tasdiqlagan shartnomalarni har oy qayta-qayta o'qib chiqadi. Ha, u ma'lum bo'lgan shartnomalarni oyma-oy, yilma-yil takror o'qib chiqaveradi. Nima uchun deysizmi? Shaxsiy tajribasidan shuni yaxshi biladiki, bunday amaliyot shartnoma moddalarini xotirada saqlab qolishning yagona vositasidir. Men o'zim ham notiqlik san'atiga bag'ishlangan kitobimni yozish uchun 2 yil sarflagan bo'lsam-da, uni vaqti-vaqti bilan o'qib turaman. Shunday qilmasam, uni shaxsan o'zim yozgan bo'lsam hamki xotiramdan ko'tarilib ketishi mumkin. Ajabo, biz juda tez unutishga moyilmiz. Shu bois bu kitobdan haqiqatan ham hamma vaqt foydalanaman deb o'ylasangiz, bir marta jadallab o'qib chiqqanim yetarli deb xulosa chiqarmang. Bir marta hafsala bilan o'qib chiqqach, har oyda bir marta bir necha soat mobaynida uni takrorlab turishingiz kerak. Uni doimo yozuv stolingiz ustida saqlang. Unga tez-tez nazar tashlab qo'ying. Kelgusida foydalanishingiz kerak bo'ladigan malakaviy imkoniyatlaringizni takomillashtirishingiz mumkinligini hech qachon unutmang. Tilga olingan qoidalar doimiy, to'xtovsiz mehnat natijasidagina odatiy darajaga yetishi doimo esingizda bo'lsin. Boshqa yo'li yo'q. 6. Bernard Shaw bir paytlar shunday degan: agar siz odamga nimanidir shunchaki o'rgatmoqchi bo'lsangiz, u hech qachon hech vaqoni o'rgana olmaydi. Shou haq edi. O'rganish bu faol jarayon. Biz ish jarayonida ko'p narsani o'rganamiz. Shuning uchun qo'lingizdagi kitobda berilgan qoidalarni o'zlashtirib olishni istasangiz, unga aloqador hayotiy jarayonni ham qo'shib o'rganishingiz kerak. Uni qulay bo'lgan hollarda tatbiq eting. Aks holda ularni tezda unutib yuborasiz. Kallada faqat amaliyotda tatbiq etilgan bilimlargina saqlanib qoladi. Balki ushbu maslahatlarga doimiy ravishda amal qilish sizga anchayin qiyin kechar. Garchi bu kitobni o'zim yozgan bo'lsam ham, tavsiya etayotgan qoidalarimni hayotda qo'llash jarayonida ancha qiynalganman. Masalan, biror narsadan norozi bo'lsangiz, hamsuhbatingiz nuqtai nazarini tushunishga nisbatan uni tanqid qilish va unga tanbeh berish oson. Ko'p hollarda ma'qullashga nisbatan kamchilik topish yengilroq ko'chadi. Suhbatdoshingiz xohlab turganini gapirishga nisbatan o'zingizning xohish istagingizni bayon etish yengilroq albatta. Shuning uchun ushbu kitobni o'qiyotganda men faqat axborot olayapman deb o'ylamang. Siz endi yangi odatlar ishlab chiqishga urinayapsiz. Ha, siz yangi yo'ldan borishga intilmoqdasiz. Bu esa vaqt, qunt va kundalik amaliyotni talab etadi.
Shu bois mazkur kitob sahifalariga tez-tez murojaat qiling. Odamlar o'rtasidagi munosabatlarga doir masalalarni hal etish yoki qandaydir o'ziga xos muammo paydo bo'lganida, masalan, bola bilan qanday munosabatda bo'lish, xotiningizni o'z nuqtai nazaringizga bo'ysundirish yoki achchiqlangan mijozni qanday qilib jahlidan tushirish kabi holatlarda hech qachon tabiiy aks sadoga berilmang. Beixtiyor harakat qilmang. Odatda bu noto'g'ri ko'rinadi. Buning o'rniga siz yaxshi ushbu kitobni varaqlab, o'zingiz chizib qo'ygan xat boshidagi fikrlarni yana bir bor ko'zdan kechirib chiqing. So'ngra ushbu yangi qoidalarni hayotga tatbiq etib ko'ringchi. Ana shunda qanday mo'jizalar ro'y berar ekan. 7. U yoki bu qoidamizni buzayotgan bo'lsangiz, mazkur hollarni aniqlagan xotiningiz, o'g'lingiz yoki hamkasbingizga $10 jarima to'lashga tayyor ekanligingizni aytib qo'ying. Ushbu qoidalarni o'zlashtirishni quvnoq o'yinga aylantiring. 8. Tinglovchilarimdan biri Wall Street'dagi yirik banklardan birining boshqaruv raisi tinglovchilar oldida so'zga chiqib, o'zini takomillashtirishda foydalanayotgan jarayon xususida gapirib bergan edi. Rasmiy jihatdan bu odam unchalik katta ma'lumotga ega emas, lekin shunga qaramasdan u Amerikaning yetuk moliyachilaridan biridir. Bunday yutuqqa u o'zi o'ylab topgan tizimni hayotga doimiy ravishda tatbiq etish jarayonida erishganini aytib o'tdi. Xo'sh, u qanday ish tutadi? Men xotiramda qolganlarni mumkin qadar aniqlik bilan uning so'zlari orqali yetkazishga harakat qilaman. Men uzoq yillardan buyon odamlar bilan kundalik uchrashuvlar bayonini yozib borishga harakat qilaman. Har shanba kunlari oqshomni o'z-o'zimni tekshirish, qayta ko'rib chiqish va xatti-harakatlarimni baholashga sarflayman. Tushlikdan keyin esa yolg'iz qolib, hafta davomida o'tkazilgan suhbatlar, yig'ilishlar va kengashlarni birma-bir eslayman va o'z-o'zimga savol beraman. Qanday xatolarga yo'l qo'ydim? Nimani to'g'ri bajardim? Qaysi hollarda yanada yaxshiroq bo'lishi mumkin edi? Mazkur tajribadan qanday saboq chiqarib olish mumkin? Ba'zan shunday holatlar uchraydiki, haftalik sharhlar ko'pincha dilimni xufton qiladi. Aksariyat hollarda o'zimning qo'pol xatolarimni ko'rib ajablanaman. Albatta, bunday xatolar yillar o'tgan sayin kamayib boradi. Endi esa ayrim shartlardan so'ng o'z-o'zimning yelkamga qoqib, "Balla azamat" deganday maqtab qo'yaman. Yillar davomida o'tkazilgan bunday o'z-o'zini tahlil etish, o'z-o'zini tarbiyalash usuli menga ilgarigi yillarga nisbatan juda ko'p narsalarni berdi. Bular to'g'ri qarorlar qabul qilishimga oid qobiliyatimni yaxshiladi, odamlar bilan munosabatlardagi ishlarni haddan ziyod takomilga yetkazdi. Shularni siz ham qunt bilan, ishtiyoq bilan o'rganishingizni tavsiya etaman. Shunday ekan, nima uchun ushbu kitobda bayon etilgan qoidalarni o'z hayotingizda tatbiq qilmas ekansiz? Agar bu qoidalarni qo'llasangiz, quyidagilar sodir bo'ladi. Birinchidan, siz o'zingizni tarbiyalash jarayoniga qo'shilasiz. Uning ahamiyati esa juda qiziqarli hamda beqiyosdir. Ikkinchidan, odamlar bilan aloqa o'rnatishingiz va muomala madaniyatingizda tinmay o'sish, ilgarilash ro'y beradiki, bu zafar gulchambariga tengdir. 9. Mazkur qoidalar tufayli qo'lga kiritilgan yutuqlarni qayd etishga oid kundalik daftar tuting. Aniq fikr yuritadigan bo'ling. Ismlar, sanalar, natijalarni qayd etib yozib boring. Bunday yozuvlar sizni ilhomlantiradi. Bir necha yillardan keyin uni o'qisangiz, qanchalik yoqimli bo'lishini his etasiz. Kitobni o'qib chiqib, eng ko'p foyda ko'rish maqsadida o'zingizda odamlar o'rtasidagi munosabatlarni egallashning jiddiy, o'ta ishtiyoqli istak xohishini shakllantirishga harakat qiling. Navbatdagi bo'limga o'tishdan oldin oldingi bo'limni 2 martadan o'qib chiqing. Tez-tez to'xtab, bu maslahatlardan qayerda foydalansa bo'ladi deb o'zingizdan so'rang. Har bir muhim fikrning tagiga chizib qo'ying.
har oyda kitobni boshidan oxirigacha ko'rib chiqing. Imkon bo'lgan sharoitda qayd etilgan qoidalardan foydalaning. Ushbu kitobdan kundalik muammolaringizni hal etishda amaliy qo'llanma sifatida foydalaning. Mazkur qoidalardan birortasini buzadigan bo'lsangiz, o'rtoqlaringiz yoki do'stlaringizdan biriga 10 sent yoki dollar to'lashingizni ma'lum qiling va buni maroqli quvnoq o'yinga aylantiring. Hafta davomida yutuqlaringizni sarhisob qilib boring. O'zingizdan qanday xatolarga yo'l qo'yganingiz, qanday yutuqlarga erishganingiz va qanday xulosa chiqarib olganingizni so'rang. Ushbu qoidalarni qachon va qay tarzda tatbiq etib borganingiz to'g'risida kundalik daftar yuriting. Ikkinchi qism. Yoqimtoy bo'lishning 6 qoidasi. Birinchi bo'lim. Shunday qilingki, sizni hamisha xushmuomalalik bilan kutib olsinlar. Do'st topish, o'zgalarda xush taassurot qoldirish, muvaffaqiyat qozonish uchun bu kitobni o'qish shartmi? Do'st orttirish bo'yicha dunyo bilgan eng ustasi farang kishilarining usullarini o'rgansa bo'lmasmikan? U kim o'zi? Siz uni ertaga ko'chada uchratasiz. Yaqinlashishingiz bilan u dumini likilata boshlaydi. Bordi-yu to'xtab, boshini silagudek bo'lsangiz, u qanchalar xursand bo'ladi va sizni juda ham yaxshi ko'rishini anglatish uchun turli xatti-harakatlar qiladi. Ana shu harakatlari zamirida hech qanday egri maqsad yoki qing'irlik yo'qligi ma'lum. Chunki unda birorta ko'chmas mulk yo'qki, uni sizga qimmatroq narxda sotishni mo'ljallayotgan bo'lsa yoki u siz bilan turmush qurmoqchi emas. Yashash uchun mehnat qilmaydigan yagona jonzot it ekanligi to'g'risida biron marta o'ylab ko'rganmisiz? Tovuq tuxum qo'yadi. Sigir sut berishi, kanareka esa sayrash kerak. Kuchuk esa odamlarga faqat sadoqatini izhor qilishi evaziga hayot kechiradi. Bolaligim kechagidek esimda. 5 yoshimda otam menga 50 sentga kichkina malla kuchukcha olib berdi. Bu jonivor bolaligimni quvonchga to'ldirgan edi. U har kuni soat 4 yarimda uyning oldida yo'llarimga chiroyli ko'zlarini tikib o'tirar, ovozimni eshitib, o'zimni ko'rib, butalar orasidan yugurib chiqib irg'ishlar, tepaliklar ustida meni kutib olib, peshvoz chiqar, tantana bilan akillab qo'yardi. Tippi 5 yil davomida mening doimiy ajralmas yo'ldoshim bo'lib qoldi. So'ngra uni dahshatli bir kechada buni hech qachon esimdan chiqara olmayman. Mendan 10 futcha narida yashin urib o'ldirdi. Tippi o'smirlik davrimning fojiasi bo'lib qoldi. Tippi psixologiyaga doir birorta ham kitobni o'qib chiqmagan. Unga buning zarurati ham yo'q edi. Tug'ma sezgi tufayli boshqa odamlar bilan samimiy qiziqqan holda shunchalar ko'p do'st orttirish mumkinki, bu 2 yildan ham tezroq muddat 2 oyni qamrab oladi. Takrorlashga izin bering. Boshqa odamlarning shaxsiga qiziqqan holda 2 yilda topish mumkin bo'lgan do'stlarni 2 oyda undan ham ko'p orttirish mumkin. Biz siz shunday odamlarni bilamizki, ular butun hayotlari davomida atrofdagi kishilarni o'zlariga qiziqtirishga majbur etib, juda qo'pol xatolarga yo'l qo'yadilar. Bu kutilgan natijani bermaydi albatta. Odamlar siz bilan qiziqishmaydi. Ular men bilan ham qiziqmaydilar. Ular faqat o'zlari bilan qiziqishadi. Ertalab ham, tushda ham, kechqurun ham. Нью-Йорк телефон компаниясы телефон сөзләшүләрне синчиклап алып барды. Улар кайсы сөзне көпрәк эшләтәр икән? 500 та телефон сөзләшүенең үзидә 3990 марта мен тәкрарланган. Көпчелек булып суратка төшкән булсагыз, сураттан беренче булып кимне актарасыз? Агар адамлар men bilan qiziqishadi desangiz, shunday savolga javob bering. Bugun tunda o'ldingiz, deylik. Ertalab dafn marosimiga qancha kishi keladi? Siz birinchi bo'lib boshqalar bilan qiziqmasangiz,
Nega endi ular sizga qiziqishlari kerak ekan? Qo'lingizga qalam olingu, shu savollarga javob yozing. Agar siz o'zingizni odamlar bilan qiziqayotgandek ko'rsatganingizda ham hayotda ko'plab haqiqiy do'stlar orttira olmaysiz. Do'stlar, haqiqiy do'stlar bu tarzda orttirilmaydi. Napoleon aynan ana shu tarzda harakat qilmoqchi edi. U Josefina bilan oxirgi didorlashuvda shunday degandi. Josefina, yer yuzidagi biror kishiga ato etilmagan omad menga nasib qildi. Hozir men ishonishim mumkin bo'lgan yakka yagona shaxs bu sizsiz. Ammo tarixchilar uning bu ayolga shunchalik ishonishi mumkinligiga shubha bilan qarayaptilar. Venalik mashhur psixolog, hozirda marhum Alfred Adler o'zining Hayot siz uchun nimani anglatishi kerak nomli kitobida shunday deb yozgan edi. O'z og'aynilari bilan qiziqmaydigan kishilar hayotda juda ko'p qiyinchiliklarga duchor bo'ladilar va atrofdagilarga juda ko'p zarar yetkazadilar. Aynan shunday odamlar orasida omadsizlar ko'p uchraydi. Ruhiyatga taalluqli juda ko'p kitoblarni o'qib chiqish mumkin. Ammo o'zingiz uchun o'zingizning fikrlaringizdan ortig'i bo'lmaydi. Men-ku aslida takrorlashni yomon ko'raman, lekin hech kim buni Adlerdan o'tkazib mazmundor ayta olgan emas. Shu bois uni yana bir bor ta'kidlamoqchiman. O'z og'aynilari bilan qiziqmaydigan kishilar hayotda juda ko'p qiyinchiliklarga duchor bo'ladilar va atrofdagilarga juda ko'p zarar yetkazadilar. Aynan shunday odamlar orasida omadsizlar ko'p uchraydi. Men bir paytlar Nyu-York universitetida hikoyalar yozish san'ati bo'yicha kurs amaliyoti o'tgan edim. Unda Colliers jurnalining bosh muharriri ham ma'ruzachilardan biri edi. Uning fikriga ko'ra, har kuni kelayotgan o'nlab hikoyalarning Bir necha xat boshini o'qiboq, hikoyalar mualliflarining odamlarni yaxshi ko'radimi yo'qmi shuni darrov aniqlash mumkin ekan. Agar muallif odamlarni yaxshi ko'rmasa deydi u, bu hikoyalar odamlarni qiziqtirmaydi. Tafsifchilik asarlari qanday yozilishi xususidagi suhbat asnosida bu tajribali muharrir ikki marta to'xtab, bizga o'rgatayotganligi uchun kechirim so'radi. Men ham sizga ruhoniy aytgan o'sha gaplarning o'zginasini aytyapman. Lekin shunisi esingizda bo'lsin-ki, deb ta'kidladi u. Hikoyalaringiz muvaffaqiyat qozonishini istasangiz, odamlar bilan ko'proq qiziqishingiz kerak. Agar bu badiiy asarlar yaratish nuqtai nazaridan haqqoniy bo'lsa, odamlar bilan bevosita munosabatda bo'lish sohasida 3 karra haqqoniy bo'ladi va bu yanada ahamiyatlidir. Men mashhur artist Govard Tjorstonning Bradveydagi oxirgi tomoshalarga kirganman. Tjorstonni ko'z boylag'ichlarining taniqli oqsoqoli va sehrgarlar podshosi desa ham bo'ladi. U 40 yil davomida dunyoning juda ko'plab joylarida bo'lgan, ajoyib tomoshalari bilan odamlarni xushnud qilgan, ajoyib sahnalari bilan kishilarning og'zi ochilib qolar darajada tomoshalarga berilib ketishini ta'minlay olgan inson edi. Uning tomoshalarida 60 milliondan ko'proq odam qatnashgan, sof daromadi esa salkam 2 million dollarni tashkil etgandi. Bunday muvaffaqiyatga qanday erishganining boisini tushuntirib berishini Tjorstondan iltimos qildim. Maktabdagi o'qishining bu yutuqqa hech qanday aloqasi bo'lmagan, chunki u uyidan qochib ketib, daydilik qilgan, yuk vagonlarida yurib, pichanlarning ustida uxlar, odamlarning eshiklarida tilanchilik bilan yegulik topardi. O'qishni esa yuk vagonlari hamda temiryo'l atrofidagi yozuvlardan o'rgangan. Xo'sh, Tjorston sehrgarlik to'g'risidagi bilimlarni egallagan edimi? Yo'q. Uning aytishiga ko'ra, ko'z boylag'ichlar to'g'risida yuzlab kitoblar mavjud. O'nlab odamlar ham u qancha bilsa shuncha bilishadi. Lekin unda ikkita hislat borki, ular boshqa kishilarda uchramaydi. Birinchidan, Tjorston o'zining alohida xususiyatiga ommani ishonishga, his etishga majbur eta olgan.
Tomosha ko'rsatishda esa uning suyagi yo'q edi. U inson tabiatini juda yaxshi bilgan. Uning har bir harakati, ovozidagi ohang, hatto qoshlarining ko'tarilishi bularning bari juda ko'plab mashqlar natijasi bo'lib, har bir ko'rinishda sarf qiladigan vaqtini soniyalargacha aniq hisobga olgan bo'lardi. Shu bilan birga Thurston odamlar bilan samimiy qiziqar edi. O'zining aytishicha, ko'pgina ko'z boylag'ichlar tomoshagohlarda sahnaga chiqib, tomoshabinlarga qaragancha o'z-o'ziga der ekan. Bu yerda nodonlar to'planibdi. Aksariyati butunlay qishloqi. Ularni yaxshilab ahmoq qilaman. Thurstonning yondashuvi esa mutlaqo boshqacha edi. U sahnaga chiqishdan oldin har safar fikran: bu odamlar mening tomoshalarimga kelganidan minnatdorman. Ular mening hayot kechirishim, binoyi yashashim uchun butun imkoniyatlarini menga berishgan. Men ularga kuchim yetguncha xizmat qilaman, derdi. Sahnaga chiqishdan oldin hamisha men tomoshabinlarni juda ham yaxshi ko'raman degan so'zlarni bot-bot aytar edi. Kulgilimi? Bemanimi? Siz nima desangiz dengu, ammo men bularning barini hech bir izohlarsiz barcha davrlarning mashhur sehrgarlari tilidan xuddi o'ziday takrorlayapman. Shuman Hank xonim ham menga aynan ana shularni hikoya qilgan edi. Bu xonimning shaxsiy hayoti shunchalik azob-uqubatlarga to'la ediki, ochlik va qayg'uga limmolim hayotdan to'yib, hatto o'zini ham, bolalarini ham o'ldirmoqchi bo'ladi. Shunga qaramay, sahnada ajoyib qo'shiqlar kuylab, tomoshabinlarning qizg'in olqishiga sazovor bo'ladi. Wagner asarlarining jahondagi eng yetuk, mashhur ijrochisiga aylanadi. Xonimning tan olib aytishiga qaraganda, bunday muvaffaqiyatning asosiy sirlaridan biri u odamlar bilan jiddiy qiziqqanidadir. Theodor Rooseveltning dovruq qozonish sirlaridan biri ham ana shunda. Uni hatto xizmatkorlari ham nihoyatda yaxshi ko'rishgan. Xizmatkorlaridan biri neger Jeyms Amos, u haqda Theodor Roosevelt shaxsiy xizmatkori qahramonidir nomli kitob ham yozgan. Mazkur kitobda Amos ibratli bir voqeani hikoya qiladi. Bir kuni xotinim prezidentdan tuz tovuq haqida so'ray boshladi. U hech qachon tuz tovuqni ko'rmagan ekan. Theodor esa uni mufassal tushuntirdi. Bir necha kundan keyin kottejimizda telefon jiringlab qoldi. Amos va uning oilasi Oyster Bestdagi Roosevelt qarorgohi oldida yashiradi. Xotinim telefon oldiga yaqinlashdi. Shaxsan Rooseveltning o'zi qo'ng'iroq qilayotgan ekan. Uning aytishiga ko'ra, xotinim shundoqqina derazadan boshini chiqarib qarasa, tuz tovuqni ko'rishi mumkin ekan. Ha, u mayda chuydalargacha e'tibor berardi. Qay vaqt kottejimiz oldidan o'tsa, hatto bizni ko'rmasa ham, "U Anni" yoki "U Jeyms" deb qo'yardi. Bu uning do'stona salomi edi. Shunday kishini xizmatkorlari yaxshi ko'rmasligi mumkinmi? Kim bo'lsa ham bunday kishini qanday qilib yaxshi ko'rmaslik mumkin? Kunlarning birida Roosevelt Oq uyga kirib keldi. Bu paytda u prezident emas edi. Amaldagi prezident Taft rafiqasi bilan qayoqqadir ketgan ekan. Shunda u barcha xizmatkorlar bilan, hatto qozon-tovoq yuvadigan oq soch bilan ham ismini aytib salomlashdi. U qozon-tovoq yuvadigan Alisani ko'rganida, deb yozadi Archibald, oldingiday makka nonni tayyorlayapsanmi, deb so'radi. Alisa har zamonda xizmatkorlar uchun tayyorlayotganini, lekin yuqori qavatdagilar uni yemasliklarini aytdi. Roosevelt shunday dedi: "Ularning didi yaxshi emas. Men prezidentni ko'rsam albatta aytaman." Alisa unga likopchada ozgina makka noni keltirdi. U esa yo'l-yo'lakay bu nonni yeb, ishchi va bobolar bilan so'rashib, mahkama tomon yura boshladi. Ularning har biri bilan xuddi oldingiday ochiq, samimiy muloqotda bo'lardi. U haqda hozirgacha shivirlashib gaplashishadi. Ay Guver esa ko'zlarida yosh bilan: "Bu keyingi 2 yil davomidagi bizning eng baxtli kunimiz edi. Uni hech birimiz 100 dollarlik qog'ozga almashmagan bo'lar edik", degan edi.
o'zgalarning muammosi bilan yuqori darajada qiziqish fazilati Charles Eliotni universitet prezidentlari orasida eng peshqadam kishi darajasiga ko'targan edi. Yodingizdadir, uning butun taqdiri Harvard universiteti bilan bog'langan bo'lib, fuqarolar urushi tugaganidan so'ng 4 yil o'tgach universitet prezidentligi vazifasini bajarishga kirishgan bo'lsa, Birinchi jahon urushi boshlanishiga 5 yil qolganida bu vazifani tark etdi. U shuncha vaqt davomida ko'pchilikka foydasi tegdi. Doktor Eliot o'zini qanday tutganligini ko'rsatuvchi misollardan birini aytib o'taylik. Bir kuni birinchi kurs talabasi Crandon prezident huzuriga kelib, talabalar suda fondidan $50 qarz olmoqchi bo'ladi. Unga suda beriladi. Men pul uchun chin dildan minnatdorchilik bildirib, deb hikoya qiladi Crandon. Endi ketmoqchi bo'lib turganimda prezident Eliot shunday dedi. Iltimos qilaman, o'tiring. Shundan keyin meni hayratga solib shunday dedi. Menga aytishlaricha siz xonada ovqat tayyorlab, uni o'z xonangizda iste'mol qilar ekansiz. Men buni yomon demoqchi emasman. Agar siz yetarlicha kerakli miqdorda ovqatlanayotgan bo'lsangiz, ma'qul albatta. O'sha paytda ko'pchilik oshxonalarda ovqatlanardi. Kollejda o'qiganimda men ham xuddi shunday qilgan bo'lardim. Siz biror marta buzoq go'shtidan taom tayyorlaganmisiz? Men uni odatda mana bunday tayyorlar edim, deb buzoq go'shtidan tayyorlanadigan ovqat xususida atroflicha mutlaqo erinmay tushuncha berdi. Ko'p sonli talabalardan birining hayoti bilan, ayniqsa birinchi bosqich talabasining maishiy hayoti bilan bunchalik chuqur atroflicha qiziqish, vaqt ajratib, u bilan dildan suhbatlashish uchun albatta ko'ngil o'ta oliy janob, mehribon bo'lish kerak. Men shaxsiy tajribamga ko'ra shuni yaxshi bilamanki, Amerikada eng mashhur va taniqli kishilarning ham sizga e'tibor berishlari, siz bilan hamkorlik qilishlariga erishmog'ingiz mumkin. Buning uchun ularga nisbatan samimiy munosabatda bo'lsangiz kifoya. Buni misol bilan bayon etishimga ijozat bering. Bundan bir necha yil muqaddam Brooklyn san'at va fan institutida badiiy asarlarning qanday yozilishi to'g'risida ma'ruzalar o'qigan edim. Mashg'ulotlarda Kathleen Norris, Fanny Hurst, Ida Tarbell, Albert Payson Terhune, Rupert Hughes kabi taniqli hamda ish bilan o'ta band yozuvchilarni Brooklynga kelib o'z tajribalaridan so'zlab berishlarini istadik. Buning uchun ularga taklifnoma tayyorladik. Hatto ularning asarlaridan juda katta badiiy zavq olayotganimizni imkoni bo'lsa, bunda yutuqlarning sirini bilish hamda maslahatlarni olishga mushtoqligimizni ham bayon etdik. Har bir maktubga 150 talaba imzo chekdi. Hatto ular ishga juda band ekanliklarini, ma'ruza o'qish uchun vaqtlari yetishmasligini ham tushunishimizni alohida ta'kidlab o'tdik. Xatga ularning har bir uslubi va mahorati bobida tegishli savollar majmuini ham yubordik. Bu ularga juda yoqib qoldi. Kimga ham yoqmaydi deysiz? Shuning uchun ular bizga yordam qo'lini cho'zib, Brooklynga kelishdi. Xuddi shu uslubdan foydalanib, men Lesli Shouni, Teodor Ruzvelt ma'muriyatida ishlagan moliya vaziri Jorj Uiker Shemani, Taft ma'muriyati adliya vaziri Uilyam Jennings Bryanni hamda Franklin Ruzvelt va juda ko'plab arboblarining talabalar huzuriga kelib, notiqlik san'ati to'g'risida ma'ruzalar o'qishlariga erishgan edim. Ishoning, qassobmi, nonboy yoki qirolmi, davru davron surgan podshomi kim bo'lishidan qat'iy nazar, ularga tan bergan kishilar yoqadi. Bunga misol qilib Germaniya kayzerini keltirish mumkin. Birinchi jahon urushi davrida dunyoda undan ko'p nafratga duchor bo'lgan kishi bo'lmasa kerak. Hatto xalqi ham unga qarshi qo'zg'olon ko'targan edi. U jonini saqlab qolish maqsadida Gollandiyaga qochdi. Uni shu darajada yomon ko'rib qolgan edilarki, millionlab odamlar aslo tap tortmay uni parcha-parcha qilgan yoki gulxonda kuydirib tashlagan bo'lishardi. Mana shunday xalq olov bo'lib yongan paytda bitta jajji bola unga samimiylik bilan to'lib toshgan bir maktub jo'natadi.
Bolakay bu xatida boshqalar qanday fikrda bo'lsa, bo'laversin, ammo Kayzer Vilgelimni o'zining imperator sifatida doimo yaxshi ko'rib qolajagini bayon etgan edi. Kayzer ushbu xatdan nihoyatda ta'sirlandi hamda bola bilan shaxsan uchrashish uchun uni o'z huzuriga taklif qildi. Bola Kayzer huzuriga onasi bilan birga keldi. Kayzer bu ayolga uylandi. Bola do'st orttirish va ularga ta'sir o'tkazish to'g'risidagi kitobni ham o'qimagan. U bu o'ziga nima uchun kerak ekanligini g'oyibona his etgan. Biz do'stlar orttirishni xohlasak, boshqalar uchun nimadir qilishni istasak, kuch sarflashimiz talab etiladi. Bu esa vaqtni, kuch-quvvatni, halollik, g'amxo'rlikni taqozo etadi. Vindzor gersigi Uels shahzodasi edi. U Janubiy Amerikaga sayohat qilish uchun tayyorgarlik ko'rar ekan, ko'p oylar davomida ispan tilini puxta o'rgandi. Uning maqsadi o'sha xalq tilida ular bilan so'zlashish edi. Shuning uchun Janubiy Amerikaliklar uni juda yaxshi ko'rib qolishdi. Kamina uzoq yillardan buyon o'rtoqlarimning tug'ilgan kunlarini aniqlash bilan shug'ullanaman. Qay tarzda deysizmi? Garchi astrologiya faniga qiziqmasam hamki, odamning mijozi, moyilliklari bilan bog'liqmi deb gapni boshlayman. Shundan keyin menga tug'ilgan kuni va oyi haqida gapirib berishini so'rayman. Bordi-yu u 24-noyabr deb aytadigan bo'lsa, men xayolan 24-noyabr, 24-noyabr deb bir necha bor takrorlayman va u burilgan hamon biror qog'ozga ismini va sanasini yozib qo'yaman. Keyinchalik esa alohida daftarga ko'chiraman. Har oyning boshida shu kunlarni stolimdagi taqvimga o'tkazaman. Shunday qilib bu hol ko'zimga tashlanadi. Qaysidir do'stimning tug'ilgan kuni kelgan zahoti unga xat va telegramma jo'nataman. Bu qanday taassurot qoldirishini ko'z oldingizga keltirib ko'ring. Ba'zan bu kunni eslagan yagona kishi bo'lib qolaman. Biz do'st topmoqchi bo'lsa, keling, birinchi navbatda ular bilan xursandlik va g'ayrat ishtiyoqla salomlashaylik. Bu uslubdan kimgadir qo'ng'iroq qilganingizda ham foydalaning. Sizga telefon qilishganida ham xuddi shunday qiling. Allo yoki labbay deganingizda uni shunday ohangda aytingki, hamsuhbatingiz telefon qilganidan sizning mamnun ekanligingizni anglab tursin. Telefon kompaniyalari o'z operatorlarini o'qiyotganda marhamat qilib aytingchi, sizga qaysi raqam kerak deb so'raganda ham avval salom berishni, keyin men sizga xizmat qilganimdan juda baxtiyorman deb minnatdorlik tuyg'usi izhor etishini qayta-qayta ta'kidlashadi. Bu haqda telefon yoniga borganda eslab turaylik. Mazkur qoidadan ishga doir munosabatlarda, ishbilarmonlik faoliyatida ham foydalanib bo'lmasmikan? Siz nima deb o'ylaysiz? Bunga o'nlab misollar keltirish mumkin. Lekin bizda ikkitasi uchun joy bor xolos. Nyu-Yorkdagi yirik banklardan birining xodimi Charles Walters'ga qandaydir korporatsiya to'g'risida oshkor qilib bo'lmaydigan, ya'ni yashirin ma'ruza tayyorlash topshiriladi. Kerakli ma'lumotga ega bo'lgan faqat bir kishi Walters edi xolos. U bu kishi bilan uchrashgani bordi. Bu odam juda katta sanoat kompaniyasi hay'at raisi edi. Walters uning kabinetiga kirayotganida bir ayolning sizga bugun hech qanday marka olib kela olmadim deganini eshitib qoldi. Rais Waltersga shunday dedi. 12 yoshli o'g'lim uchun pochta markalarini yig'ayapman. Walters tashrifining muddaosini aytdi va unga savollar bera boshladi. Rais esa noaniq hamda mujmal javob qaytarardi. U gapirishni istamas, gapirishga uni hech kim majbur ham qilolmasdi. Xullas, qisqa suhbat samarasiz yakun topdi. Mazkur voqealar to'g'risida tinglovchilar oldida so'zga chiqqan Walters quyidagilarni aytdi. Ochig'ini aytganda, nima qilish kerakligini bilmay qolgan edim. Shunda kotiba markalar 12 yashar bola to'g'risida u aytgan gaplarni esladim. Shuningdek, bankimizning tashqi ishlar bo'limida dunyoning turli burchaklaridan keladigan markalarni kesib olib qo'yishardi. Keyingi kun uning qabulxonasiga kelib, o'g'li uchun bir necha markalar borligini kotiba orqali bildirdim.
meni uning huzuriga tantana bilan kuzatib qo'yishdi. U kongressga saylanayotganday hayajonlanar, qo'llarimni siqardi. U juda nafis kular, juda ham xushfel bo'lib ketardi. Mana bu esa mening Jorjimga juda yoqadi, derdi markalarni mehr-muhabbat bilan birma-bir olib ko'rar ekan. Mana buni qaranga. Bu xazina-ku. Biz yarim soat davomida faqat markalar haqida suhbatlashdik va men o'g'lining suratini tomosha qildim. Keyin bir soat mobaynida meni qiziqtirgan masala xususida gaplashdik. Vaholanki, men bu to'g'rida gap ham ochmagan edim. U bilganlarining barini so'zlab berdi. So'ng qo'l ostida ishlaganlardan ayrimlarini chaqirib, ulardan ham surishtirdi. Keyin esa telefon orqali bir necha hamkasblaridan ham so'radi. U menga dalillar, raqamlar, ma'ruzalarni berdi. Xullas, men gazetachilar til bilan aytganda shov-shuvli muvaffaqiyatga erishgan edim. Endi boshqa misolni olib ko'raylik. Filadelfiyalik kichik Knafl ko'p yillar davomida bir xil chakana savdo do'konlari tarmog'iga ega bo'lgan katta kompaniyaga o'zining ko'mirini sotishning ilojini topolmay kelayotgan edi. Bu kompaniya shahar tashqarisida joylashgan qaysidir ko'mir ta'minlovchidan ko'mir sotib olar. U Knafl idorasi oldidagi yo'ldan bu ko'mirni olib o'tardi. Bir kuni kechqurun Knafl mening mashg'ulotimda so'zga chiqdi va bu xil do'konlar haqida o'ta norozilik bilan gapirib, ular mamlakat uchun qanchalar halokatli ekanini alohida ta'kidladi. U nima uchun o'zining ko'mirini sota olmayotganini tushuna olmayotgan edi. Knaflga boshqacha yo'l tutishni maslahat berdim. Ana shundan so'ng quyidagi voqea ro'y berdi. Biz tinglovchilar o'rtasida bir tipdagi do'konlar mamlakatga foydadan ko'ra ko'proq zarar keltiradi degan mavzuda munozara uyushtirishga qaror qildik. Kaminaning maslahatiga ko'ra Knafl teskari yo'lni tutdi. U endi bir xil tipdagi do'konlarni himoya qilishga rozilik berdi va o'zi xush ko'rmaydigan kompaniya rahbariga borib shunday dedi: "Men sizlarga o'z ko'mirimni sotish xususida emas, balki boshqa nozik masala xususida yordam so'rab keldim." So'ngra u bo'lajak munozarada so'zga chiqajagi to'g'risida gapirdi hamda shunday dedi: "Men sizlardan boshqa o'zimni yaxshiroq ma'lumotlar bilan qurollantiradigan kishilarni bilmayman. Men ushbu munozarada g'alaba qilishni juda istayman va ko'rsatishingiz mumkin bo'lgan har qanday yordamingizdan nihoyatda minnatdor bo'lardim." Knafl bayon etgan mazkur voqeaning oxirini keltiraman xolos. Men bu odamdan roppa-rosa bir daqiqa vaqt ajratishini so'ragandim. U ana shu shartga asosan meni qabul qilgan edi. O'z maqsadimni bayon etganimdan so'ng u meni o'tirishga imo qildi va men bilan rosa 1 soat 47 daqiqa suhbatlashdi. U huzuriga bitta rahbar xodimni, shu xil do'konlar to'g'risida kitob yozgan odamni ham topib berdi. Uning fikriga ko'ra, bir xil chakana do'konlar odamlarga haddan tashqari ko'proq xizmat qilar ekan. U juda ko'p aholi punktlari uchun xizmat ko'rsatayotganligidan faxrlanardi. Bu haqda gapirganida uning ko'zlari chaqnab ketardi. Ochig'in aytganda, mening bu masaladagi dunyoqarashim ham o'zgarib ketdi. Ko'zim ochilganday bo'ldi. Ayrim aytilgan fikrlar esa xayolimga ham kelmagan edi. Ketayotganimda eshikkacha kuzatib, yelkamdan sekingina quchib ham qo'ydi. Munozaraga omad tiladi va keyin, ya'ni men so'zga chiqib o'z vazifamni qanday bajarganim to'g'risida gapirib berishimni ham iltimos qildi. Uning oxirgi so'zlari quyidagicha bo'ldi: "Iltimos, ko'klamning oxirida bizning korxonaga bir keling. Sizga ko'mir sotib olish bo'yicha buyurtma bermoqchiman." Men uchun deyarli mo'jiza edi bu. Hech qanday iltimos qilmasam ham u menga buyurtma berishni taklif qilayotgandi. Men 2 soat mobaynida unga va uning muammolariga samimiy qiziqish bildirib, shunday katta muvaffaqiyatni qo'lga kiritgan edimki, bunday yutuqqa 10 yil mobaynida ham erishmagandim. Chunki shuncha vaqt mobaynida men o'zim va ko'mirlarim haqida qiziqish uyg'otishga behuda urinib yurgan ekanman. Qadrli Knafl janoblarim, siz yangilik yaratganingiz yo'q. Chunki sizgacha ancha vaqt avval, hatto Iso payg'ambar tavalludidan 100 yillar muqaddam rimlik mashhur shoir
Publi Sir shunday degan. Biz bilan qiziqqan odamlarga biz ham qiziqish bilan qaraymiz. Agar siz o'zingizga xos xususiyatni shakllantirmoqchi bo'lib odamlarga yanada yaxshiroq yondashmoqchi bo'lsangiz, doktor Genri Lindning Dinga qaytish kitobini o'qib chiqishingizni tavsiya qilaman. Unga qo'yilgan nomdan tashvish tortmang. Bunda riyokorlikdan asar ham yo'q. Bu kitob mashhur psixolog tomonidan yozilgan bo'lib, u o'z qabuliga shaxsiy muammolari vajidan kelgan 3000 dan ziyod odamga maslahat berish asnosida yozilgan. Doktor Linkning menga aytishiga ko'ra, uning bu kitobini o'ziga xoslikni qanday shakllantirmoq mumkin deb atasa ham bo'ladi. Unda aynan ana shu haqda gap boradi. Agar siz uni o'qib chiqsangiz hamda unga amal qilsangiz, odamlar bilan munosabatlaringizni yanada mahorat bilan yuqori pog'onaga ko'targan bo'lar edingiz. Shunday qilib, agar siz odamlarga yoqishni istasangiz, birinchi qoidaga amal qiling. Boshqa odamlar bilan chin yurakdan samimiy qiziqing. 2. bo'lim. O'zgalarda xush taassurot qoldirish usullari. Bir kuni Nyu-Yorkda bir tushlikda ishtirok etishimga to'g'ri keldi. Mehmonlar orasida kattagina merosga ega bir ayol ham bo'lib, u hammada xush taassurot qoldirishga urinmoqda edi. Bu ayol ajoyib mo'ynalar, marvarid va boshqa qimmatbaho toshlarga pulni aslo ayamagan, ammo qiyofasiga, yanada aniqrog'i chehrasiga e'tibor bermagan edi. Yuzi uning barcha narsadan noroziligi va xudbinligini namoyon etib turardi. U muhim bir narsani, ya'ni ayolning yuzi, chehrasi uning kiyimiga nisbatan ko'proq ahamiyat kasb etishini bilmas edi. Ya'ni mening fikrimcha, xotiningiz biror qimmatbaho buyum xarid qilishiga to'g'ri kelganida bu muhim qoidani esga olsa juda yaxshi bo'lardi. Charles Schwab o'zining tabassumi million dollarga arzishini aytgan edi. U hech qachon haqiqatga qarshi bormagan, dilbar va yoqimli bo'lish qobiliyati uning hayratomuz muvaffaqiyatlarining asosi hisoblangan. Schwabning o'ziga xos ana shunday jihatlaridan biri uning maftunkor tabassumi edi. Menga bir kunning ikkinchi yarmini Morris Chevalier bilan o'tkazishimga to'g'ri kelgan va ochig'ini aytsam, xafsalam pir bo'lgandi. Qovog'i soliq va kamga bu odam men kutgan va o'ylagan odam emas edi. Ammo u tabassum qilganida go'yo bulutlar orasidan quyosh mo'ralaganday bo'lardi. Uning shu tabassumi bo'lmaganida Parijda otasi hamda aka-ukalaridek qizil yog'och bilan ishlaydigan duradgorligicha qolaverardi. Qiladigan ishlari har qanday so'zlardan ustun. Lekin tabassumi, siz menga yoqasiz. Siz meni baxtli qilasiz. Men sizni ko'rishdan baxtiyorman deb turardi. Ana shunday yoqimtoylik yaxshi ko'rish itlarga ham xos. Ular bizni ko'rishi bilan o'zlariga ma'lum bo'lgan barcha vositalar yordamida izhor etishga jon jahlari bilan urinadilar. Shu bois bizning ham ularni ko'rishdan mamnun ekanligimiz mutlaqo tabiiydir. Samimiyatdan mutlaqo mahrum soxta tabassum to'g'risida nima deyish mumkin? Yo'q, u hech kimni aldamaydi. Biz uning sun'iy ekanligini bilamiz hamda undan nafratlanamiz. Men esa haqiqiy, dillarni yorituvchi, dilning ichidan keladigan va yuqori darajada qadrlanadigan tabassumni nazarda tutmoqdaman. Nyu-Yorkdagi yirik do'kon ish yurituvchisining gapiga qaraganda, sotuvchilikka sovuq chehrali fan doktorini emas, balki boshlang'ich ma'lumoti bo'lmasa-da maftunkor tabassumi bo'lgan qizni ishga olish maqsadga muvofiqdir. Amerikadagi eng yirik kauchuk ishlab chiqarish kompaniyalaridan birining direktorlar kengashi raisi menga shunday degan edi. Agar inson o'zi qilayotgan ishining natijasidan lazzat va qoniqish topa olmasa, hech qachon o'z sohasining yetuk vakili bo'la olmaydi. Bu mashhur sanoatchi qadimdan qolgan mashaqqatli mehnat barcha orzularimizning ushalishini ta'min etuvchi sehrli kalit degan naqlga unchalik ishonmaydi.
Men omadi kelgan shunday odamlarni bilamanki, ular o'z ishlari bilan qoniqib, uni ulkan rag'bat bilan bajarib, omadni qo'lga kiritishgan va muvaffaqiyatlarga erishgan degan edi u. Vaqt o'tib esa bu kishilarni boshqa ishga kirganlaridan so'ng ko'rgan edim. Ular uchun bu ish juda ham zerikarli edi. Ular ishga umuman qiziqishmas, shu bois omadsizlikka uchrar edilar. Agar siz odamlar bilan muloqotdan rohat, huzur-halovatni his etsangiz, o'zingiz bilan bo'lgan muloqotdan odamlar ham quvonch tuyg'usini tuyishlari mumkin. Men minglab ishbilarmon odamlarga hafta davomida kimlarga bo'lsa ham hamisha kulib yurishlarini iltimos qildim. Keyin esa ushbu tajriba natijasi haqida gapirib berishlarini so'radim. Ular bunga muvaffaq bo'ladilarmi? Ko'ramiz. Нью-Йорктаги норасмий фонд биржаси аъзоси Уильям Штейнхартнинг хатига эътибор беринг. Бундай ҳодиса ягона эмас, балки бошқа юзлаб одамларникига ўхшашдир. Уйланганимга 18 йил бўлиб қолди, деб ёзади Штейнхарт. Шу давр мобайнида хотинимга камдан-кам кулиб қарайман ва тўшакдан туриб ишга кеткунимча саноқли 20 та сўз ҳам айтмаган бўлсам керак. Бродвей тарихида мисли ko'rilmagan eng odamovi men edim nazarimda. Men tabassum qilib yurish va natijasi haqida aytishimni iltimos qilganingiz uchun bu ishga bir haftani sarfladim. Shunday qilib, keyingi kuni ertalabdanoq sochimni tarayotib, turqi tarovatimga oynadan boqib dedim. Bill, sen bugun g'amgin afti basharangdan bir umrga ajraysan. Sen tabassum qil va uni hozirning o'zida boshla. Ertalabki nonushta uchun kursiga o'tirar ekanman. Xayrli tong azizam, dedim. Rafiqamning ajablanishi mumkinligi haqida meni ogohlantirgan edingiz. Siz uning tomonidan bo'ladigan aksadoning kuchini to'g'ri belgilamagan ekansiz. U butunlay o'zini yo'qotib qo'ygan, hayrat ichida chulg'anib qolgan edi. Xotinimga endi bunday odat har kuni davom etib oddiy narsa bo'lib qoladi deb aytdim va bu hol mana 2 oydan buyon davom etmoqda. Filmdagi bu o'zgarish 2 oy ichida shunchalik katta xushnudlik olib keldiki, bunday xursandchilikka o'tgan 1 yil davomida ham erisha olmagan edim. Mana endi ishga keta turib ko'p qavatli uyimizning liftchi bolasiga ham tabassum qilib "Salom" deb qo'yaman. Kulimsirab darbon, ya'ni Shvetsarga salom beraman. Metro kassasida pul maydalayotganimda ham tabassumni ayamayman. Yaqin kunlargacha kulib qaramaganlarimga birja zalida tabassum tuhfa etaman. Ko'p o'tmay, mening tabassumimga ham xuddi shunday javob qilayotganlarini sezib qoldim. Huzurimga shikoyat va ariza bilan kelganlarga xush kayfiyat bilan muomala qilaman. Ularni tinglab turib tabassum qilaman. Ko'ngilsizliklarini, noxushliklarini hal etish ham ancha yengil ko'chadi. Ishondimki, bu tabassum va jilmayishlar menga dollarlar, juda ko'p dollarlar olib kelmoqda. Mening idoram boshqa bir broker bilan umumiy holatda. Uning clerk, ya'ni mayda xizmatchilari orasida bir yoqimli kishi bor. U xulqimdagi o'zgarishlardan hayajonga tushganligi uchun odamlar o'rtasidagi munosabatlarimdagi yangicha qarashlar xususida gapirib berdim. Shunda u iqror bo'lib aytdiki, bizning firma bilan bu binoda hamkorlikda ishlashga kelgan dastlabki kunlarda meni juda ham xudbin odam deb o'ylabdi va yaqinda bu fikrini o'zgartiribdi. Uning gapiga qaraganda, men kulganimda haqiqatan ham yoqimtoy kishiga aylanar ekanman. Men o'zgalarni tanqid qilish odatimni ham tark etdim. Endi munozara, tanqid o'rniga ma'qullash va maqtash ko'tdim. O'zimning istaklarim to'g'risida gapirishni bas qildim. Endi men ham suhbatim nuqtai nazarini tushunishga intilaman. Mana shularning bari hayotimni butunlay o'zgartirib yubordi. Endi men butunlay boshqa odamman. Anchayin baxtiyor va badavlat bo'lib qolgandayman. Va nihoyat mening yakka yagona boyligim do'stlarim va baxtim bo'lib, u yagona haqiqiy bebaholigi bilan qadrlidir. Hayotning achchiq chuchugini ko'p ko'rgan, bor but shudini garovga tikib,
birjada dallol bo'lib ishlayotgan, qimmatbaho qog'ozlarni sotishda qo'rquv, xavotir va qaltis harakatlar bilan mehnat qilayotgan bu kimsaning ishi shunchalik og'irki, Nyu-Yorkdagi norasmiy birjalarda shug'ullanayotgan 100 kishidan 90-tasi albatta muvaffaqiyatsizlikka duchor bo'ladi. Xo'sh, siz kulishga moyilmisiz? Unda qanday ish tutish mumkin? Bu ikki yumush. Hammadan burun o'zingizni kulishga majbur eting. Agar yoningizda hech kim bo'lmasa, u holda hushtak chalishga yoki burningiz bilan biror mavzuda ming'irlashga yoki ashula aytishga urinib ko'ring. O'zingizni shunday tutingki, go'yo sizdan baxtli odam yo'qdek bo'lsin. Bu esa kayfiyatingizning ko'tarilishiga olib keladi. Bu xususda Harvard universiteti professori William James shunday degan edi. Xatti harakatni kayfiyatning oqibati deb aytishadi. Aslida esa ularni bir-biridan ajratib bo'lmaydi. Harakatlarimiz bevosita irodalarimiz natijasida nazariylashtirilib boriladi va shu tufayli irod etamiz. Shu bilan birga kayfiyatimizni ham boshqarishimiz mumkin, lekin u nazoratga bo'ysunmaydi. Shunday qilib, agar kayfiyatingiz buzilgan bo'lsa, iroda kuchingiz bilan kayfiyatni joyiga keltirishning samarali usuli shundaki, ko'nglingizda har doim hammasi joyida, hammasi yaxshi deb o'zingizni tetik tuting va shunday deb ishga kirishing va gapiring. Bu yorug' dunyoda barcha baxt izlaydi va uni topishning ishonchli yo'li bor. Buning uchun siz o'z o'y-xayollaringizni, fikrlaringizni boshqarishni o'rganishingiz kerak. Baxt tashqi shart-sharoitlarga qaram emas. U ichki tartib-intizomga chambarchas bog'liqdir. Sizning baxtli yoki baxtsizligingiz, nimalarga erishganingiz, kimligingiz, qayerda bo'lishingiz, nima qilayotganingiz va hokazolarga bog'liq bo'lmaydi. Sizning holatingiz ana shularning hammasi to'g'risida o'ylayotganingiz tufaylidir. Masalan, ikki kishi bir joyda va bir xil ish bilan mashg'ul bo'lishi mumkin. Ikkitasida ham bir xil miqdordagi pul va bir tarzdagi mavqe, martaba bo'lishi mumkin. Baribir ularning biri baxtsiz, ikkinchisi esa baxtiyor bo'ladi. Nega? Bu ularning xayoliy kayfiyatlari har xilligidandir. Bir kuni 7 sent pul uchun haddan ziyod issiqda ter to'kib ishlayotgan baxtiyor chehrali xitoylik hammollarni ko'rdim. Bundaylarni Nyu-Yorkning Park Avenue'da juda kam uchratish mumkin. Shakespeare'ning ta'kidlab aytishiga ko'ra, hech narsa yaxshi yoki yomon bo'lishi mumkin emas, balki bu bizning ularga qanday qarashimizga bog'liq. Abe Lincoln'ning ta'kidlashiga qaraganda, odamlar qanchalik baxtli bo'lishga qaror qilsalar, shunchalar baxtli bo'ladilar. U haq edi. Yaqinda men mazkur haqiqatning naqadar to'g'riligiga amin bo'ldim. Long Island bekatida zinapoyadan yuqoriga ko'tarilayotib, oldimdan 30-40 ga yaqin mayib majruh bolalar qo'ltiq tayoqlarga tiralib chiqa boshladilar. Bir bolachani zambilda olib borishardi. Meni hayron qoldirgani ularning bari quvnoq bo'lib, zavq, shavq bilan suhbat olib borishardi. Buning sababini ularni kuzatib borayotgan kishilardan so'radim. Ha, javob qaytardi u. Bola bir umr majruh bo'lib qolganini anglagach, dastlab tushkunlikka tushadi va vahimaga beriladi. Keyinchalik bu holat o'tib ketgach, taqdirga tan beradi va u hatto sog'lom bolalarga nisbatan ham baxtliroq bo'lishi mumkin. Men bu bolalarga boshimni egib ta'zim qilgim keldi. Ular menga shunday saboq berdilarki, bu menga bir umrga tatiydi. Yuzida tabassumi bo'lgan kishini hamma joyda yaxshi qabul qilishadi. Men buni ko'p yillar muqaddam angladim degan edi menga St. Louis Cardinals beysbol jamoasining sobiq o'yinchisi, hozirgi kunda Amerikaning yetakchi sug'urta kompaniyalaridan birining agenti Franklin Batcher. U birorta xonaga kirmoqchi bo'lsa, bir necha daqiqa to'xtaydi va baxtli damlari xususida o'ylaydi. Shunda yuzida rasmana tabassum paydo bo'ladi. Xonaga kirganida ana shu tabassum izlari saqlanib qoladi. Franklin Badgerning fikricha, bunday oddiy usul uning sug'urta agenti bo'lib ishlashi asnosida juda katta ahamiyatga molikdir.
Donishmand Albert Hubbardning quyida beriladigan dono maslahatini diqqat bilan o'qib chiqing. Esingizda bo'lsin, bu maslahatdan amalda foydalanmasangiz, diqqat bilan o'qiganlaringizning ham aslo nafi tegmaydi. Har gal uydan chiqqaningizda boshingizni adil ko'taring. O'pkangizni havoga to'ldiring. Quyosh nuridan rohatlaning. Do'stlaringizga tabassum ila salom bering va qo'l berib so'rashda chin qalbdan yondashing. Sizni to'g'ri tushunmasliklari haqida o'ylamang. Dushmanlaringiz to'g'risida daqiqalar sarflab o'ylab yotmang. Bu haqda fikr yuritishdan o'zingizni tiying. Nima ish qilish kerakligi haqida fikran qat'iy qarorga keling va maqsad sari dadil intiling. Bunda aslo ortga qarab chekinmang. Ulkan va dovruqli ishlarni amalga oshirish to'g'risida, ularni amalda bajarish xususida o'ylang. Ana shunda vaqt oqimi orqali siz beixtiyor barcha imkoniyatlarga ega bo'lganingizni sezmay qolasiz. Istaklaringiz amalga oshgan bo'ladi. Dengiz marjonlari to'lqinlar ko'tarilib tushgan paytda juda ko'p elementlarni o'zida jamlab olgani kabi vaqt o'tishi bilan siz ham anglab yetasizki, o'zingiz sezmagan holda orzularingizni amalga oshirish yo'lida barcha imkoniyatlardan foydalana boshlabsiz. Ko'z oldingizda fikran iste'dodli, qobiliyatli, jiddiy va hamma ishga ulguruvchi, o'zingiz taqlid qilmoqchi bo'lgan kishining siymosini chizing. Vaqti-vaqti bilan xayolingiz sizni o'sha odamga aylantirib turadi. Fikr juda katta kuchdir. Ruhan tetik, mardonavor, samimiy va xush kayfiyatda bo'lishga intiling. To'g'ri fikrlamoq, to'g'ri yaratmoq demak. Istak natijasida hamma ish amalga oshadi va har qanday samimiy iltimos bajariladi. Yuragimiz kimga jiz etsa, ana shunday kishilarga o'xshab qolamiz. Yayingizni baland tutib boshingizni yuqoriroq ko'taring. Har birimiz potensial darajada eng yuqori pog'onaga ko'tarilishimiz mumkin. Qadimgi xitoyliklar hayotiy tajribalarga boy kishilar bo'lishgan. Ularda shunday naqllar, maqollar bor ediki, siz va biz bu bitiklarni bosh kiyimimizning ichiga yopishtirib olishimiz mumkin. Undan bittasida shunday deyilgan: kishining yuzida tabassum bo'lmasa, do'konni ochmasligi kerak. Modomiki gap do'konlar haqida borar ekan, Oppenheim Collins and Company firmasi uchun Fletcher Irving tomonidan tayyorlangan reklamada shunday hayotiy falsafa singdirilgan edi. Rojdestvo kunidagi tabassumning qiymati qancha? U juda arzon, lekin ko'p narsa beradi. Kim uni olsa, boy qiladi. Hadya etganlar esa kambag'al bo'lib qolmaydi. U bir necha daqiqalar davom etishi, lekin xotirada umrbod saqlanib qolishi mumkin. Usiz hech kim boy bo'lmagan, u bilan boy bo'lmagan kambag'al yo'q. U o'zingizga baxt keltiradi. Ish bilan bog'liq muomala yuritishingizda xayrixohlik muhitini yaratadi. Do'stlaringiz uchun yaxshi parol bo'lib xizmat qiladi. U charchaganlar uchun xordiq, ko'ngli cho'kkanlar uchun yorug'lik, mahzunlik uchun esa quyosh, ko'ngilsiz voqealarda tabiat yaratgan malhamdir. Shunga qaramasdan uni sotib olib bo'lmaydi, tilanib ham bo'lmaydi, qarzga berib bo'lmaydi ham, o'g'irlab bo'lmaydi. Uni berishmasa, u o'z-o'zidan hech narsaga arzimaydi. Rojdestvo bayrami arafasida xaridorlarning juda ko'p oqib kelishi oqibatida sotuvchilarimiz shu darajada xorib qolganlarki, sizga tabassum tuhfa qilishga yaramay qolganlarida o'zining tabassumingizdan hadya etishingizni iltimos qilsak bo'ladimi? Beray desa hech narsasi qolmagan kishiday tabassumga muhtoj inson bo'lmaydi. O'zgalarga yoqishni istasangiz, ikkinchi qoidaga amal qiling. Tabassum qiling. 3-chi bo'lim. Bu ishni ado etmasangiz, sizni ko'ngilsiz voqealar kutadi. 1898 yil, Nyu-York shtati. Roklin grafligida fojiali voqea yuz berdi.
Bir oilada bola vafot etdi. Qo'shnilar ta'ziyaga borishga tayyorlanishayotganida Jim Farli otxonaga kirib, otni olib chiqdi-da aravaga qo'shishga kirishdi. Yer qor bilan qoplangan. Havo esa juda sovuq edi. Otni bir necha kundan beri tashqariga olib chiqishmagan edi. Nihoyat olib chiqib, suv to'ldirilgan tog'araning oldiga suv ichirish uchun olib kelishganida u o'ynoqlab ketdi. Orqa oyoqlarini baland ko'tarib, Jim Farlini tepib o'ldirdi. Shunday qilib, Stony Point qishlog'ida bir haftaning ichida ikki kishini dafn qilishdi. Jim Farlidan uning bevasiga 3 o'g'il va bir necha 100 dollar sug'urta pullari qoldi xolos. Farlining to'ng'ich o'g'li Jim 10 yoshda edi. Bolakay g'isht zavodiga ishga kirdi. U qoliblarga qum olib kelib, solib turar hamda g'ishlarni u yoqdan bu yoqqa ag'darar edi. Shunday qilinsa, g'ishlar quyoshda yaxshi qurardi. Jim hech qanday ma'lumot ola olmadi. U irlandcha iltifot bilan odamlarni o'ziga qaratib, jalb qila olardi. Shu bois siyosat bilan shug'ullana boshladi. U ko'p yillar davomida uchrashgan va tanishgan odamlarning ismini esda saqlab qolish qobiliyatini takomilga yetkazdi. U o'rta maktabda umuman o'qimagan bo'lsa-da, 40 yoshga kirganida 4 tala kollej unga ilmiy unvon berdi va u Demokratik partiyaning milliy qo'mitasi raisi va Amerikaning pochta vaziri bo'ldi. Bir kuni men Jim Farlidan intervyu oldim. Va bunday yutuqning boisini so'radim. U savolimga mashaqqatli mehnatda deb javob berdi. Bu javobga men siz hazillashayapsiz deb aytdim. Shunda u mendan yutuqlarning boisi nimada sizningcha deb so'radi. Menga ma'lum bo'lishicha siz 10 ming kishining ismini bilar ekansiz dedim. Siz xato qilyapsiz. Men 50 ming kishining ismini nom-nom aytib berishim mumkin, deb e'tiroz bildirdi u. Jim Farlining ana shu qobiliyati Franklin Rooseveltni oq uyga joylashtirib qo'yishiga juda qo'l keldi. U gips ishlab chiqaradigan konsernning gumashtasi va Stony Point munitsipaliteti, ya'ni mahalliy o'z-o'zini idora qilish organida kotib bo'lib ishlar ekan. O'zi uchun ismlarni yodlab qolish tizimini yaratishga muvaffaq bo'ldi. Avvaliga bu tizim unchalik murakkab emas edi. Har safar yangi tanish-bilishlar orttirganida ularning to'liq ismlarini aniqlar, oilasining tarkibi qismi, mashg'ulotlarining turini, siyosiy mavqeini surishtirardi. Farli bu ma'lumotlarning barchasini umumiy suratning bo'lagi sifatida xotirasiga joylar. Bu kishini bir yildan keyin bo'lsa ham uning yelkasiga qoqib uchratganida xotiningiz va bolalaringizning ahvoli qanday? Bog'ingizda o'sayotgan yovvoyi o'tlarni yulib tashladingizmi? Deb qo'yardi. Uni izzat-hurmat qiladigan juda ko'p tanish-bilishlar orttirganiga ajablanmasa ham bo'ladi. Teodor Rooseveltning prezidentlik saylov arafasida Jim Farli bir necha oy davomida g'arbiy shtatlar xalqlariga har kuni yuzlab maktublar bitdi. Keyin esa 19 kun mobaynida u 20 ta shtatda bo'ldi. 20 ming milya yo'l bosdi. U qaysi shaharga kirmasin, kerakli kishilar bilan uchrashar, nonushta, ovqat, choy ustida dildan suhbatlashar va g'ayrat bilan yana yo'lga tushardi. U sharqqa qaytgach, o'zi borgan har bir shaharga xat yozar. Biror kishidan u suhbatlashgan kishilarning ro'yxatini yuborishini iltimos qilardi. Yakuniy ro'yxatda minglab kishilarning nomlari bo'lar, ularning barchasi Jim Farlidan shaxsan xat olgan va undan mamnun bo'lganliklarini izhor etishardi. Barcha maktublar "Azizim Bill" yoki "Hurmatli Jon" degan murojaatdan boshlanib, shubhasiz Jim so'zi bilan yakunlanar edi. Jim Farli hayotining dastlabki davridayoq shuni payqagan ediki, o'rtacha toifadagi odamni ko'proq o'zining ismi qiziqtiradi. Unga butun dunyodagi ismlarni qo'shib hisoblaganda ham o'zining ismi afzal ko'rinar ekan. Ismni esda saqlab qolib, undan erkin foydalanib,
Bu kişiga juda nozik, shu bilan birga nihoyatda foydali takalluf, ya'ni sezilmas xushomad qilishingiz joiz. Agar o'sha kishining ismini esdan chiqarib qo'ysangiz yoki noto'g'ri yozsangiz, noqulay ahvolga qolasiz. Masalan, men bir kuni Parijda notiqlik san'ati bo'yicha kurs tashkil qilib, uni rotatorda ko'paytirib, o'sha yerda yashaydigan amerikaliklarga tarqatdim. Manzil va kishilarning ism familiyasini ingliz tilini juda yomon biladigan fransuz mashinistkalari yozishgan. Tabiiyki, ular juda ko'p xatolarga yo'l qo'yishgan edi. Bir kishi Amerikaning Parijdagi yirik banki boshqaruvchisining ismi noto'g'ri yozilgani uchun keskin norozilik xatini yuborgandi menga. Mashhur Andrew Carnegie'ning muvaffaqiyatlari boisi nima deydi? U po'lat ishlab chiqarishdan juda kam narsani bilsa ham, po'lat qiroli deb yuritishar edi. Uning qo'l ostida po'lat ishlab chiqarishni undan juda yaxshi biladigan yuzlarcha odam ishlar ter to'kishar edi. Andrew Carnegie odamlar bilan muomalani nihoyatda qotirib qo'yardi. Aynan ana shu xislati uni eng boy kimsalardan biriga aylantirgan edi. Carnegie'ning tashkilotchilik mahorati rahbarlik qobiliyatini anchayin erta namoyon etdi. U 10 yoshida odamlar o'z ismlarini juda yaxshi ko'rishlarini tushunib yetdi va bu ixtirosi yordamida odamlarni o'z tomoniga og'dirib ola boshladi. Masalan, u bolaligidayoq puliga quyoncha sotib oldi va tez orada ular ko'payib ketdi. Ammo quyonlarni boqish uchun yetarli ozuqa yo'q edi. Ana shunda uning xayoliga ajoyib bir fikr keldi. Qo'shnilarining bolalariga agar ular quyonchilarga yetarli darajada beda va qoqi o'tlardan olib kelsa, bu jonivorlarga ularning ismlarini qo'yajagini aytdi. Uning rejasi xuddi sehrdek ish berdi. Buni Carnegie bir umr xotirasida saqlab qoldi. Carnegie ana shu psixologik usulni ishbilarmonlik sohasida foydalanib, ko'p yillar davomida millionlarni jamg'ardi. Shu tarzda Pensilvaniya temir yo'liga po'lat relslar sotishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ydi. O'sha paytda yo'llar prezidenti Edgar Thomson edi. Andrew Carnegie Pittsburgda po'lat quyadigan zavod qurdi va uni Edgar Thomson nomli po'lat quyadigan zavod deb nomladi. Hozir esa quyidagi jumboqni hal etishga harakat qiling. Pensilvaniyada qurilayotgan temir yo'l uchun relslarni Edgar qayerdan sotib olgan? Sears, Roebuck firmasidanmi? Yo'q, xato qildingiz. Aqlingizni yaxshiroq ishlating. Yotib ketiladigan vagonlar ishlab chiqarish bo'yicha birinchilik uchun janjal ketayotgan paytda po'lat qiroli quyonchilar tarixiga doir voqealardan olingan saboqni yana bir bor xotirladi. Andrew Carnegie tomonidan nazorat qilinadigan Central Transportation Company bilan Pullman'ga tegishli kompaniya o'rtasida juda katta tortishuv ketardi. Ikkala kompaniya ham Union Pacific temir yo'liga yotib ketiladigan vagonlar yetkazib berishga buyurtma olishga urinar, shu maqsadda bir-birini siqib chiqarishga harakat qilar, hech qanday foyda ko'rishning imkoniyati bo'lmay qolgan darajagacha narxni tushirgan edilar. Carnegie ham Pullman ham Union Pacific boshqaruvchi a'zolari bilan suhbat o'tkazish uchun Nyu-Yorkka kelishdi. Kechqurun Saint Nicholas mehmonxonasida Carnegie Pullmanni uchratib qoldi. Kechki salomlar bo'lsin, janob Pullman. Ikkalamiz ham o'zimizni ahmoqona tutmayapmizmi? Nima deysiz? Siz nimani nazarda tutyapsiz? Dedi Pullman. Ana shunda Carnegie bu ikki korxonani birlashtirish to'g'risida miyasida pishib yurgan fikrni o'rtaga tashladi. Ular alohida-alohida bir-biriga qarshi korxonalar emas, balki birlashish tufayli olinadigan qulayliklar haqida yorqin bo'yoqlar bilan batafsil tushuntirdi. Pullman diqqat bilan tingladi, ammo Carnegie to'liq tushuntira olmagan edi. Nihoyat u qiziqsinib, "Yangi kompaniyani qanday nomlagan bo'lar edingiz?" deb so'radi. Albatta, Pullmanning lyuks vagonlar kompaniyasi debdi, dedi Carnegie. Pullmanning chehrasi yorishib ketdi. Yuring, mening xonamga, dedi u. Gaplashib olamiz. Ular o'rtasida bo'lib o'tgan suhbat sanoat sohasida tarixiy voqea bo'ldi. Andrew Carnegie'ning do'stlari va ishdagi hamkorlarining ismlarini to'la esda saqlab qolish va to'g'ri aytish odati uning rahbarlik qilish usulining asosi edi.
U juda ko'plab ishchilarning ismini bilishi bilan faxrlanar. Shuningdek, shaxsan o'zi rahbarlik qilayotgan va rivojlanayotgan po'lat quyish zavodlaridagi ish tashlashlar ham aslo zarar keltirmas edi. Poderevskiy o'z navbatida qora tanli oshpazni janob Kopper deb yuksak qadrlar. Buning natijasida o'zi ham uning juda katta ehtiromiga sazovor bo'lgan edi. U Amerikaning u qirg'og'idan bu qirg'og'igacha 15 marta aylanib chiqqan va har safar uni guldiroz qarsaklar bilan olqishlaydigan tomoshabinlarga peshvoz chiqishi bilan shu oshpaz uni shirin taomlar bilan kutib olar edi. Mana shu yillar davomida Poderevskiy oshpazni biror marta Jorj Jem deb atamagan, balki Yevropacha ulug'lash mazmunida janob Kopper deb atardi. Bu esa oshpazga juda xush yoqar edi. Odamlar o'z ismi bilan shu darajada g'ururlanib faxrlanishadiki, o'z ismlarini qanday yo'l bilan bo'lmasin abadiylashtirishga urinadilar. Johil qariya Barnum o'zining nomini davom ettiradigan o'g'illari yo'qligidan o'kinar edi. Shuning uchun ham u o'zining nevarasiga 25 ming dollar berib, o'zining nomini qo'shib Barnum Seeley deb atashni iltimos qilgan edi. 200 yil muqaddam boylar yozuvchilarga o'z hayotlarini kitoblarda yoritishlari uchun pul berar edilar. O'z nomlari insoniyat xotirasidan butunlay yo'q bo'lib ketishidan cho'chigan aksariyat kolleksiyachilardan muzeylar hamda kutubxonalar doimo qarzdordir. Nyu-York xalq kutubxonasida Astor va Linoxlarning kolleksiyalari mavjud. Metropoliten muzeyi esa Benjamin va Morganlarning ismlarini abadiylashtirgan, har bir cherkovni salmoqdor xayriyalar hadya etganlarning nomlari bitilgan rangli oynalar bezab turadi. Aksariyat kishilar ismlarini esda saqlab qolmasligining oddiy sababi shuki, ular fikrni jamlash, mustahkamlash, xotirada shu ismning mahkam o'rnashib qolishi uchun vaqt hamda quvvatni yetarli sarf qilishga erinishadi. Bunga ular o'zlarining ish bilan band ekanligini ro'kach qilib ko'rsatadilar. Ular Franklin Delano Roosevelt'chalik band bo'lishmasa kerak. Bu inson hayotida uchrab qolgan mexanikning ham ismini esda saqlab qolish lozim topilganida xotirada tiklab olishga vaqt topa bildi. Birgina misol. Chrysler firmasi prezident Roosevelt uchun maxsus avtomashina tayyorlab berdi. Oq uyga uni Chamberlain bilan birga firmaning bir mexanigini ham olib kelishdi. Mening oldimda o'z taassurotlarini bayon qilgan Chamberlainning xati turibdi. Men prezident Roosevelt'ni odatdan tashqari muruvvatlari ko'p bo'lgan avtomashina bilan boshqarishni o'rgatgan bo'lsam, u menga odamlar bilan bo'ladigan muomalaning nozik jihatlarini o'rgatdi. Oq uyga kelganimda deb gapini davom ettiradi Chamberlain. Prezident bag'oyat iltifotli va xushmuomala edi. U mening nomimni tilga olib, ochiq ko'ngillik bilan qabul qildi va nimalarni ko'rsatib tushuntirmayin, chin qalbdan berilib, e'tibor berishi menda katta taassurot qoldirdi. Avtomobilning konstruksiyasi shunday ishlangan ediki, unda boshqarilish faqat rul orqali amalga oshirilardi. Bizning atrofimizda mashinani ko'rish uchun juda ko'p odam to'plandi va prezident shunday dedi. Menimcha bu mashina juda ajoyib. Birgina tugmachani bossangiz bo'ldi, u harakatga kelar ekan. Uni boshqarishning hech qanday qiyinchiligi yo'q. Bu hayron qoladigan darajada g'aroyib. Men hayron bo'layapman. Uni harakatga keltirishga nima majbur etyapti? Roosevelt'ning do'stlari va yaqinlari avtomashinaga tan berganlaridan keyin ularning ishtirokida u yana shunday dedi. Janob Chamberlain, bu mashinaning konstruksiyasini yaratish uchun sarf qilgan vaqt va harakatlaringizdan minnatdorman. U a'lo darajadagi ulov. U radiatorni, orqa tomonni ko'rsatadigan oynani, soatini, maxsus chiroqlarini, haydovchi o'rinlarining alohida joylashuvini, yukxonadagi maxsus jomadonlarni maqtab chiqdi. Boshqacha so'z bilan aytganda, diqqat bilan men o'ylab topgan detalni u sezar edi. U Roosevelt xonimning
Perkins xonimning mehnat vaziri va o'z kotibining e'tiborini bu jihozlarga alohida qaratar edi. Hatto nemis xizmatkorining diqqatini ham tortib, unga shunday dedi. George, senga jomadonlar bilan shug'ullanishga to'g'ri keladi. Mashina bilan tanishishga bag'ishlangan mashg'ulot tugagach, prezident menga murojaat qilib, "Xo'sh, janob Chamberlain, men federal zaxira boshqarmasini yarim soat kutib qolishga majbur qilganga o'xshayman. Ishimga boradigan vaqtim bo'ldi, deb o'ylayman," dedi. Men o'zim bilan birga Oq uyga mexanikni ham olgan edim. Uni Roosevelt'ga tanishtirishdi. U prezident bilan gaplashgani yo'q. Roosevelt esa uning nomini bir marta eshitgan edi xolos. U tortinchoq yigit edi. Shuning uchun chekkaroqda turgandi. Roosevelt keta turib, uni ko'zi bilan izlab topdi. Qo'l berib xayrlashdi. Uni ismi bilan atadi va Washingtonga kelgani uchun minnatdorchilik bildirdi. Bu minnatdorchilikda ham notabiiylik yo'q edi. U nimani o'ylasa, shuni gapirardi. Men buni his etib turardim. Nyu-Yorkka qaytganimdan so'ng oradan bir necha kun o'tgach, prezident Roosevelt'dan dastxati va imzosi qo'yilgan surat hamda yordamim uchun minnatdorchilik xatini oldim. Bularning bariga u qayerdan vaqt topadi? Bu men uchun jumboqligicha qoldi. Franklin Roosevelt'ning atrofdagi kishilarni o'ziga jalb qilishning eng oddiy, hammaga ma'qul va ta'sirchan usullaridan biri ularning ismlarini esda saqlash va ular ongida o'zlarining qadr-qimmatini anglatish, qadrlariga yetishdir. Ammo bu ish ko'pchiligimizning qo'limizdan kelarmikan? Agar 100 marta uchrashgan holatning kamida 50tasida bizni birovlar bilan tanishtirsalar, ular bilan bir necha daqiqa suhbatlashamiz va xayr xo'shlashar ekanmiz, hatto ismlarini ham eslay olmaymiz. Siyosiy arbob o'zlashtirgan birinchi saboq quyidagicha bo'ladi. Saylovchilarning nomini eslab qolish bu davlat ahamiyatidagi donishmandlik hisoblanadi. Uni yoddan chiqarish esa o'zini unutish bilan barobardir. O'zgalarning ismlarini esda saqlab qolish siyosatda qanday ahamiyat kasb etgan bo'lsa, ishbilarmonlik hamda jamoatchilik munosabatlarida ham aynan shunday ahamiyatga molikdir. Fransiya imperatori Buyuk Napoleonning jiyani Napoleon uch ulkan imkoniyati hamda tutgan mavqeiga qaramay, har bir uchrashgan kishining ismini xotirlab qola olishi bilan faxrlanar edi. Bunga u qanday muvaffaq bo'lgan? Juda oddiy tarzda. U kimningdir ismini aniq eshitolmay qolsam, ma'zur tutasiz. Men sizning ismingizni anglay olmay qoldim. Sizni kim deb atashadi? Deb so'rar edi. Bordiyu ismi odatdan tashqari murakkab bo'lsa, u qanday yoziladi o'zi? Deb so'rar edi. Suhbat davomida u mazkur ismdan bir necha bor foydalanar, bu odamning yuz tuzilishi va butun tashqi qiyofasini, alohida belgilarini uning ismiga singdirib yuborish orqali xotirasiga joylashga harakat qilardi. Mabodo huzurida muhim ahamiyatga molik kishi turgan bo'lsa, Napoleon faqat yuqorida aytib o'tilganlar bilan chegaralanmas edi. Imperator a'lo hazratlari bir o'zlari qolgach, bir varaq qog'oz olib, yangi tanishgan o'sha kishining ism familiyasini yozar va bir necha marotaba qarab fikrlarini bir joyga jamlab, keyingi varaqni yirtib tashlardi. Shu tariqa u faqat eshitish emas, shu bilan birga ko'rish qobiliyati bilan ham esda saqlab qolishga harakat qilgan. Bularning bari vaqt talab qilgan albatta. Emerson: yaxshi urf-odatlar jajji fidoiyliklar natijasi o'laroq yuzaga keladi degan edi. Shunday qilib, siz odamlarga yoqishni istasangiz, uchinchi qoidaga amal qiling. Odamning ismi qanday tilda bo'lishidan qat'iy nazar, o'zi uchun eng shirin va eng muhim ovoz ekanligi hamisha yodingizda tursin. 4-chi bo'lim. Dilkash suhbatdosh bo'lish. Oddiy tamoyillar. Meni bir dargohga, bridge, ya'ni qarta o'yiniga taklif qilishdi. Men bu o'yin bilan tanish emas edim. Taklif qilinganlar orasida
sariq sochli bir ayol bo'lib, u ham bridge o'yinini bilmas ekan. U men bir paytlar Thomas Lowellning qo'lida menejer bo'lib ishlaganim, Yevropa bo'ylab safar qilganimni juda yaxshi bilar ekan. Bir mahal bu xonim: "O, janob Karniki, siz sayohatingiz davomida bo'lgan diqqatga sazovor joylar, nimalarni ko'rganingiz to'g'risida gapirib bersangiz", deb iltimos qildi. Biz divanga o'tirganimizdan keyin u yaqinda eri bilan Afrika sayohatidan qaytganini ma'lum qildi. "Afrika deyapsizmi?" Haqiqatan hayratlandim men. "Qanday ajoyib. Men Afrikaga borishni orzu qilganman. Ammo Jazoirda bir kun bo'lganimni hisobga olmasam, u yerga tashrif buyurmaganman. Ayting-chi, siz yirik hayvonlarni ko'rdingizmi? Nima deysiz? Omadingiz bor ekan. Sizga havasim keladi. Menga Afrika to'g'risida gapirib bering." Bu haqda hikoya qilib berishga 45 daqiqa kerak bo'ldi. Xonim yana mendan qayerda bo'lganim va nimalarni ko'rganim haqida boshqa so'ramadi. Unda faqat bitta narsa: o'zini tinglaydigan odam hamda o'zligini ko'rsatish va qayerlarda bo'lganini bayon etish imkoniyati yo'q edi. Bu istisno tariqasidami? Yo'q. Bunday kishilar talaygina. Masalan, Nyu-Yorklik kitob noshiri Greenberg tashkil etgan tushlikda taniqli bir botanik bilan tanishib qoldim. Ilgari botaniklar bilan suhbatlashmagan edim. Bu kishi esa meni butunlay maftun etib qo'ydi. U qizg'aldoq, xonaki gullar, Luther Berbank hamda kartoshkaning xususiyatlari haqida gapirganida joyimda miq etmay o'tirib tingladim. Men ham xonamda kichkina bir gulzorga egaman va mendagi ayrim qiyinchiliklarni qanday hal etishni ana shu botanik aytib berdi. Men tushlikka taklif etilgan edim. Bu yerda taxminan 20 ga yaqin kishi bo'lib, men mehmondorchilikning ayrim qoidalariga rioya qilmay, boshqalarga e'tibor bermay, botanik bilan bir necha soat gaplashib o'tirdim. Men yarim kechada barcha ishtirokchilarga xayrli tun tiladim va chiqib ketdim. Ana shu asnoda botanik mezbonga o'g'irilib, mening shanimga bir necha iliq so'zlarni aytdi. Uning so'zlariga qaraganda men bilan suhbat juda maroqli o'tar. Men undoq, men bundoq ekanman. Xullas, bu odam gapini shunday tugatdiki, men juda yaxshi suhbatdosh ekanman. Yaxshi suhbatdosh dedimi? Mena? Axir men bir og'iz ham so'z gapirmagandim-ku. Men hatto xohlaganimda ham bir og'iz gapirmagan bo'lardim. Bordi-yu, mavzu o'zgartirilganda ham men pingvinlarning anatomiyasini hisobga olmaganda deyarli ko'p narsa bilmasdim. Men nima qildim deng, uni nihoyatda berilib eshitdim. Chunki bundan manfaatdor edim. Buni u chin yurakdan his etdi. Bu albatta unga yoqar edi. Bunday holatda diqqatni jalb etish ulkan yaxshilik yoki mayin xushomadning o'zginasidir. Buni kim bo'lmasin, biz amalga oshirmog'imiz lozim. Haddan ziyod ozchilik odamlar, deydi Jack Woodford o'zining Muhabbatga qadam qo'yish nomli asarida. Shavq bilan e'tibor berishning yashirin maqtovlariga kamdan kam chidash bera oladilar. Men faqat uni ko'tarinki ruhda eshitish bilan chegaralanmasdan, balki baholashda xolis, maqtovda esa sahiy bo'ldim. Men botanikka suhbatimiz men uchun favqulodda qiziqarli va saboq berarli darajada bo'ldi dedim. Haqiqatan ham shunday edi. U egallagan bilim menda yo'qligidan afsuslandim ham. Men siz bilan dala aylanib yurgim keladi, dedim unga. Haqiqatan ham u bilan dala dashlarini kezgim kelardi. U bilan yana bir bor uchrashish niyatida siz bilan yana ko'rishishimiz kerak dedim. Buning aslo mubolag'asi yo'q. Yuqoridagilarning bari bilan men o'zimni uning nazarida yaxshi hamsuhbat deb o'ylashga majbur qildim. Aslida men yaxshi hamsuhbat va tinglovchi, shu bilan birga uni rag'batlantiruvchi edim. Tadbirkor kishilarning muvaffaqiyatli suhbati yutug'i nimada? O'zi pishiq puxta olim Charles
Elliotning so'zlariga qaraganda, tadbirkorlik bilan bog'liq munosabatlarda hech qanday sir yo'q. Faqat siz bilan gaplashayotgan kishiga katta e'tibor bilan qarashingiz kerak, xolos. Xushmuomalalikdan ortiq yaxshi fazilat bormi o'zi? Haqiqatning o'zginasi bu, shunday emasmi? Ushbu haqiqatni bilish uchun Garvardda 4 yil o'qish shart emas. Lekin menga ham sizga ham shunisi ma'lumki, taniqli savdogarlar juda qimmat binolarni ijaraga oladilar. O'zlariga ma'qul narxdagi mollarni xarid qiladilar. Do'kon peshtaxtalarini chiroyli qilib bezaydilar. Reklamaga dollar sarf qilib, durust tinglovchi bo'la olmaydigan, hamsuhbat bo'lish qo'lidan kelmaydigan xizmatchilarni ishga qabul qiladilar. Bu xizmatchilar xaridorlarning og'ziga gap bilan urishadi, e'tiroz bildirishadi. Bunday harakatlar bilan xaridorlarni do'kondan bezdiradilar. Wootton bilan bo'lgan voqeani olib ko'raylik. Guruhimdagi mashg'ulotlardan birida u quyidagilarni gapirib berdi. Wootton Nyu-Yorkdagi uniyermaglardan biridan kostyum sotib olgan ekan. Ammo kostyum ko'ngildagiday chiqmadi. Sababi u ko'ylakning yoqasini ifloslantirayotgan ekan. Wootton kostyumni do'konga qaytarib olib keladi. Sotgan sotuvchini topib voqeani bayon qiladi. Men bayon qiladi dedim. Uzr, bu oshirib aytish bo'ldi. Aslini olganda esa Wootton oxirigacha gapira olmadi. Uning gapini bo'lib qo'yishdi. Sotuvchi uning gapini cho'rt kesdi. Biz xuddi shunday kostyumlarni mingtalab sotganmiz. Sizning e'tirozingiz birinchi shikoyat bo'lib, bizga hech kim arz qilib kelmagan. Sotuvchining so'z ohangi hammasidan oshib tushardi. Uning darg'azab, yana kuduratga to'la ohangi, siz aldayapsiz. Bizni ahmoq qilsa bo'ladi deb o'ylayapsizmi? Hali shoshmang. Men sizga ko'rsatib qo'yaman degandi edi. Keyin yana bir sotuvchi gap aralashdi. Hamma qora rangdagi kostyumlar dastavval ozroq qora yuqtiradi, deb o'zicha tushuntirganday bo'ldi. Bunda hech narsa qila olmaysiz. Bu narxdagi kostyumlarning bari shunaqa, hamma balo bo'yoqda. Ularning gapini eshitib qonim qaynadi, deydi Wootton menga voqeani bayon qila turib. Chunki birinchi sotuvchi mening haqligimga shubha bildirdi. Ikkinchisi esa meni ikkinchi navmonni sotib olganimga shama qilyapti. Mening g'azabim oshib toshgandi. Men ularga kostyumni olib, ko'zimdan yo'qolishini aytib, qichqirib yuborishga tayyor edim. Ammo shu payt bo'lim mudiri kelib qoldi. U o'z ishini a'lo darajada bilar ekan. U mening kayfiyatimni butunlay o'zgartirib yubordi. U jahl otiga mingan kishini qanoat hosil qilgan xaridorga aylantirdi. Bu unga qanday erishdi? U bir yo'la 3 narsaga muvaffaq bo'ldi. Dastlab u bir og'iz so'z demay, gaplarimni boshdan oxirigacha tingladi. Ikkinchidan, men so'zimni tamomlagach, sotuvchilar e'tiroz bildirmoqchi bo'lganlarida ular bilan tortishib, mening nuqtai nazarimni ma'qulladi. Yoqamdagi dog'lar kostyum tufayli ekanini faqat ma'qullash bilan cheklanib qolmadi, balki xaridorga ma'qul bo'lmagan bunday mollar bizning do'konimizda sotilishi mumkin emas dedi. Uchinchidan, u to'g'risini tan oldi. Bu ko'ngilsizlik qayerdan paydo bo'lganini bilmaganini aytib, mendan ochiqchasiga so'radi. Bu kostyumni nima qilsam ekan? Siz nima deb maslahat bersangiz, xuddi shunday ish tutamiz. Bir necha daqiqa oldin men bu rasvo kostyumni qaytarib olinglar deyishga tayyor turgan edim. Endi esa unga men faqat sizdan maslahat olmoqchiman. Bu vaqtinchalik holatmi yoki boshqa biror ish qilish kerakmi dedim. Bo'lim mudiri menga kostyumni yana bir hafta kiyib ko'rishni maslahat berdi. Agar o'shanda ham sizga ma'qul kelmasa, deb va'da berdi u. Sizga yoqadiganini almashtirib beramiz. Sizni shunchalik bezovta qilganimiz uchun kechiring. Xullas, bu do'kondan to'la qanoatlanib chiqib ketdim. Hafta oxirida esa kostyum juda yaxshi ahvolda edi va bundan mening uniyermakka bo'lgan ishonchim yanada ortdi. Shunday ajoyib insonning bo'limni boshqarayotganiga ajablanmasak ham bo'ladi.
sotuvchilar masalasiga kelsak, ular bir umr sotuvchi bo'la olmaydilar. Yo'q, ularni o'rash bo'limiga o'tkazadilar. Ular bu yerda bir umr xaridorlar bilan muloqotda bo'la olmaydilar. O'ta janjalkash va o'tkir tanqidchi ham bardoshli, sabrli tinglovchi qoshida ancha yumshaydi va insofga keladi. Chunki bunday tinglovchi vositasida xuddi qirol kobrasi kabi tanasidagi dard va zahardan qutulish imkoniyatiga ega bo'ladi. Sizga bir misol. Bir necha yil muqaddam Nyu-York telekompaniyasi faoliyatida hatto operator ayollarni ham shiddat bilan haqorat qiladigan bir ashaddiy shikoyatchi bilan ish ko'rishga to'g'ri keldi. U qanday qilib haqorat qilardi deysizmi? U jazavaga tushib, telefoningni tomir-pomiri bilan qo'porib tashlayman deb popsa qilardi. Unga ko'rsatilgan xizmat bo'yicha hisob-kitob puli xizmat haqini ham to'lashni rad etgan edi. Bu to'g'rida gazetalarga yozdi. Kommunal xizmat ko'rsatish bo'yicha komissiyaga behisob shikoyatlar yo'lladi. Hamma telefon kompaniyasidan norozi bo'lib, bir necha bor sudga murojaat qildi. Alal oqibat kompaniya o'zining tajribali, yetuk ixtirochilaridan birini bu yaramasning huzuriga suhbatlashish uchun yuboradi. Tajribali kishi bu injiq qariyani obdan shoshmasdan tingladi va u o'zining shaxsiy dardlarini aytib yuragini bo'shatdi. Shu bilan rohatlandi. Telefon kompaniyasi yuborgan odam faqat tinglar, tasdiq ma'nosida bosh irg'ab qo'yar va unga achinib ham qarar edi. U hayqirib baqirar, men esa uni deyarli 3 soat davomida tinglashga majbur bo'ldim, deb hikoya qiladi o'sha ixtirochi men bilan bo'lgan suhbatda. Ya'ni bu suhbat mashg'ulotlarda asosiy mavzuga aylangan edi. Shundan keyin yana bordim va yana uning gaplarini qunt bilan tingladim. Shu tariqa u bilan 4 marta suhbatlashdim. U so'nggi uchrashuvimizda tashkil qilmoqchi bo'lgan tashkilotning ta'sis a'zolaridan biri bo'ldim. Bu tashkilotning nomini u telefon mijozlarini himoya qilish uyushmasi deb nomlagan edi. Agar uning o'zini hisobga olmasa, hozirgacha men ana shu tashkilotning yagona a'zosiman. Suhbat davomida men tilga olingan har bir masalada unga hamdardlik bildirar va uni sabr-toqat bilan tinglar edim. Ilgari telefon kompaniyasining biror xodimi u bilan bu tarzda muomala qilmagandi. Shu boisdan bo'lsa kerak, anchayin do'stona muhit yuzaga keldi. Birinchi bor kelganimda tashrifimning maqsadlari yoki sabablarini cholga eslatmadim ham. Ikkinchi, uchinchisida ham shu hol ro'y berdi. Ammo to'rtinchisida hammasi hal bo'lgan edi. Hamma hisob-kitoblar bo'yicha to'lovlarni to'latishga erishdim. Telefon kompaniyasi tarixida birinchi marta uning tomonidan barcha shikoyatlar qaytarib olindi. Chol bu shikoyatlarni kommunal xizmat ko'rsatish komissiyasi nomiga yuborgan edi. Shubhasiz bu mijoz o'zini qattiq jabr-zulmga duch qilingan fuqarolar manfaatini himoya qilishga kirishgan salbchi deya anglar edi. Aslida esa u o'z qadr-qimmatini himoya qilishni boshqalar tomonidan his qilinishini istar edi. Bunda e'tirof etishni istash esa norozilik hamda shikoyatlar orqali amalga oshirilgandi. Kompaniya tomonidan yuborilgan vakil orqali u ishontirilgach esa barcha xafagarchiliklar misoli tumanday tarqab ketdi. Bundan ko'p yillar muqaddam ertalab Detmer Woolen Company, ya'ni bu kompaniya keyinchalik tikuvchilik korxonalariga jun tolalar yetkazib beruvchi yirik korporatsiyaga aylangan edi. Kompaniyasining rahbari Juliana Detmer xonasiga g'azabga to'lgan mijoz bostirib keldi. Bu mijoz bizdan 15 dollar qarzdor edi, deb tushuntirdi menga Detmer. U inkor qilsa-da, lekin nohaq ekanligini biz bilib turardik. Shu sababli kreditlar bo'limimiz undan bu pullarni to'lashni qistab turib oldi. Shundan keyin u kreditlar bo'limi tomonidan berilgan barcha xatlarni jomadoniga joyladi-da, Chicago'ga qarab yo'l oldi va mening xonamga shoshildi. U pulni to'lash u yoqda tursin, bundan buyon biror dollarga bo'lsa ham, Detmer Woolen Company'dan mutlaqo mol sotib olmasligini ma'lum qildi. Men uning hamma gapini sabr-toqat bilan eshitdim.
gapini bir necha bor bo'lib qo'ymoqchi bo'ldim, ammo bunday qilish noto'g'ri ekanligini tushundim. Shuning uchun u hamma gapni aytib bo'lgunicha imkon yaratdim. Nihoyat u biroz tinchlanib, yarashish holatiga yaqinlashganida men xotirjam kayfiyatda. Shuni Chicago'ga kelib xabar berganingiz uchun sizdan minnatdorman. Siz meni shu bilan mamnun qildingiz. Aks holda bizning kreditlar bo'limi sizni bezovta qilgan bo'lib chiqar. U boshqa mijozlarni ham aynan xuddi shu tarzda bezovta qilishi mumkinki, bu umuman yarashmagan hol bo'lar edi. Men sizni eshitishdan g'oyat mamnun bo'ldim. Siz menga juda ko'p narsalarni gapirib berdingiz. Bu bizning manfaatimizga xizmat qiladi. Menga ishoning. Ana shu jihatdan sizga ko'proq quloq soldim, dedim. U mendan bu gaplarni umuman kutmagan ekan. Chicago'ga tashrif buyurib, menga 1-2 moyli gap aytmoqchi bo'lgan ekan. Bu yerda esa u bilan tortishib o'tirish o'rniga birdan unga minnatdorchilik bildirib o'tiribmiz. Kitoblarimizdan bu 15 dollarni o'chirib tashlaymiz va bu haqda unutamiz, dedim men uni ishontirib. Chunki bu kishi madaniyatli, u bitta hisobni ko'zdan kechirgan bo'lishi mumkin. Bizning odamlar esa minglab hisoblarni ko'zdan kechirishlarga to'g'ri keladi. Shu sababli unga nisbatan biz ko'proq xatoga yo'l qo'yishimiz mumkin. Men uni ishontirib, sizni tushunaman. Agar o'rningizda men bo'lganimda xuddi sizday muhokama qilar edim albatta, dedim. Demak, u bizning firmadan sotib olishni istamas ekan, unga jun materiallar bilan savdo qiladigan bir necha firmalarni tavsiya etdim. Avvallari u Chicago'ga kelganida birga nonushta qilardik. Shuning uchun men uni o'sha kunning o'zidayoq birga nonushta qilishni taklif qildim. U taklifimga istar istamas rozi bo'ldi. Ammo xonamga qaytib kelganimizda u oldin mutlaqo mo'ljallanmagan katta miqdordagi mollar uchun buyurtma berdi. Uyga u xursand, kayfiyati ko'tarilgan holda qaytdi. Shundan keyin bizning idoraga haqqoniy yondashishni kasb qilib oldi. O'zining hisob-kitob daftarlari orasidan e'tirozimizga asos bo'lgan hujjatni topib oldi. Ya'ni u boshqa qog'ozlar orasida yo'qolgan ekan. So'ngra o'zining kechirim so'ralgan xati bilan birga 15 dollarga chek yubordi. Keyinroq uning xotini o'g'il ko'rganida o'g'liga ikkinchi ism qilib Detmerning nomini berdi va o'limiga qadar 22 yil davomida firmamizning doimiy mijozi bo'lib qoldi. Gollandiyadan muhojir bo'lib kelgan kambag'al yigit maktabda dars o'tilganidan so'ng novvoyxona derazasini tozalar, buning uchun haftasiga 15 sent olardi. Ularning oilasi shunchalik qashshoq ediki, u har kuni ko'mir tashiydigan furgonlardan tushib qolgan ko'mir bo'laklarini terish uchun qo'liga sumka olib ko'chaga chiqardi. O'smir Edward Bok o'zining umri davomida maktabda bor yo'g'i 6 yil o'qigan bo'lsa-da, oqibatda Amerikaning jurnalistikasi tarixida eng ko'p muvaffaqiyat qozongan jurnal muharrirlaridan bo'lib qoldi. U bunga qanday qilib erishdi? Buning tarixi juda uzoq. Ammo bu yerda uning martabasi nimadan boshlanganini qisqacha aytib o'tish mumkin. Bu voqealar mazkur bo'limda tavsiya etilgan qoidalarni amalda qo'llash tufayli ro'y berdi. 13 yoshida maktabdagi o'qishini tashlagan Bok Western Union firmasida dastyorlik qila boshladi. U haftasiga 6 dollar va 25 sent olar, ammo uning biror daqiqa bo'lsin o'qishdan voz kechish fikri bo'lmagan. U faqat mustaqil o'qish bilan mashg'ul bo'lgan. U qatnov pattalariga ketadigan mablag'larni iqtisod qilar, nonushta qilmasdi. Mazkur xatti-harakati mashhur amerikaliklarning tarjimai holi bitilgan ensiklopediyani sotib olgunicha davom etdiki, bu quloq eshitmagan hodisa edi. U taniqli kishilarning tarjimai holini o'qir ekan, ularga xat yozib, yoshliklari qanday o'tgani haqidagi qo'shimcha ma'lumotlar berishni iltimos qildi. Unga nimalarni hikoya qilib berilsa, juda yaxshi o'zlashtirib olish qobiliyati mavjud edi. U mashhur kishilarni o'zlari to'g'risida gapirib berishga undagan edi. O'sha paytda prezidentlikka nomzodi ko'rsatilgan general Jeyms Garfilddan yoshligida
kanalda sol sudrovchi bo'lib ishlaganingiz rostmi deb so'ragan edi. General o'sha jangning xaritasini chizib berib, bu 14 yashar o'smirni o'z huzuriga taklif qildi. Uni tushlik bilan siylab, bola bilan butun oqshom davomida suhbatlashib o'tirdi. U Emersonga xat yozib, o'zi haqida gapirib berishga uni qiziqtirgan edi. Western Union o'sha paytdagi mashhur kishilar bilan yozishmaga kirishib ketdi. Ko'p o'tmay Emerson, Phillips Brooks, Oliver Wendell Holmes, Longfellow, Abraham Lincoln'ning bevasi, Louisa May Alcott, General Sherman va Jefferson Davis ana shular jumlasidan edi. U bu mashhur kishilar bilan xat yozishdi deyishning o'zi kamlik qiladi. U bularning aksariyati bilan taklif etilgan mehmon sifatida uchrashdi. Ta'til vaqtini shular bilan o'tkazdi. Bunday hayotiy tajriba unga o'ziga bo'lgan bebaho ishonchni mustahkamladi. Bu erkak va ayollar o'z hayotlarini tubdan o'zgartirib yuborgan halollik hamda orzu qilish qobiliyatini singdirib yuborishdi. Bularning bari bu yerda muhokama qilayotganimiz tamoyillar tufayli mumkin bo'ldi, ro'yobga chiqdi deb takrorlashga izin bergaysiz. Mashhur kishilardan intervyu olish bo'yicha jahon chempioni sifatida sanash mumkin bo'lgan Isaac Markussonning ta'kidlashiga ko'ra, ko'pgina odamlarning ro'barosida turgan kishilarda yaxshi taassurot qoldirmasligining sababi ular diqqat bilan tinglashni eplay olmaydilar. Ular shunchalik yig'ilib gapirishga urinadilar-u, ammo tinglashga kelganlarda hech baloni eshitmaydilar. Buyuk odamlarning menga aytishlaricha, ular yaxshi qunt bilan eshituvchi kishilarni ajoyib notiq deb hisoblaganlar. Ammo eshitish ko'nikmasi boshqa har qanday yaxshi sifatlarga nisbatan juda kam uchraydi aftidan. Dilkash tinglovchiga faqat buyuk kishilar emas, eng oddiy kishilar ham muhtoj bo'ladi. Readers Digest jurnalining o'z vaqtida ta'kidlashicha, ko'pchilik faqat auditoriya zarur bo'lib qolgandagina shifokorni chaqiradi. Fuqarolar urushining eng avj olgan kunlaridan biri edi. Lincoln, Illinois shtatining Searingfield shahrida yashovchi eng qadrli do'sti va qo'shnisiga xat yozib, Washingtonga taklif qiladi. Lincoln unga qandaydir muammoni u bilan birga muhokama qilmoqchi ekanligini aytadi. Qadrli qo'shni Oq uyga keladi va Lincoln qullarni ozod qilish to'g'risidagi deklaratsiyani chiqarish maqsadga muvofiq ekanligi to'g'risida u bilan bir necha soat davomida suhbatlashadi. U barcha haq va nohaq tomonlarning fikrlarini keltirdi. Ularning ayrimlarida qullarni shu paytgacha ozod etmaganlikda ayblashar, boshqalar esa qullarni ozod qilishgach oqibati xunuk bo'lishi to'g'risida fikr yuritgan edi. Shu tariqa bu ikki qariya bir necha soat suhbatlashib, uning qo'lini siqib, xayrli tun tilab, yana Illinoisga qaytib ketdi. Lekin uning fikrini so'ramadi. Butun suhbat davomida faqat Lincoln gapirgan. Bu esa uning fikriga qandaydir aniqlik kiritgandek bo'ldi. Suhbatlashganimizdan keyin ancha yengil tortganday bo'ldi, deydi eski do'sti. Abraham Lincolnga maslahatning hojati yo'q edi. Unga ko'nglini bir bo'shatib oladigan do'stona va xushmuomala hamsuhbat juda zarur edi. Biroq ko'ngilsiz voqealar bo'lganida bizning har birimiz ana shunday kishini juda qo'msab qolamiz. Asabiy xaridor, jig'ibiron xizmatchi yoki ranjigan do'st uchun ham kerak bo'lib qoladigani aynan ana shu. Odamlar sizdan uzoqlashishini, begonalashishini, sizning ortingizdan kulishini, hatto ko'rolmasliklarini istasangiz, bundan voqif bo'laman desangiz, bunga ham marhamat. Tayyor tashxis borki, bu hech kimni hech qachon tinglamaslikdan iboratdir. Agar sizda biror fikr paydo bo'lsa, suhbatdoshingizni kutib o'tirmang. Uning so'zini bo'lib tashlang, o'zingizning fikringizni ayting. U sizday juda aqlli kishi emas. Nega uning safsatasiga quloq solib, vaqt sarflab o'tirishingiz kerak ekan?
Xoş, siz şunday kişilerini bilesiz mi? Men ularının ayrımlarını bilemen ve afsus ki, ulardan bir neştesinin namı malumat namalarda ham uçraydı. Bundaylar ziyerikerli kişilerdir. Mana ular kanday kişiler. Ular o'z martaba mavqelaridan mast bo'lgan, bundan zavqlangan kishilardir. O'zi haqida gapirayotgan kishi faqat o'zi haqida o'ylab fikr yuritadi. Faqat o'zi haqida o'ylayotgan kishi deydi Kolumbiya universiteti prezidenti Niklas Merrey Batler. Madaniyatdan mahrum sho'rlikdir. U qanchalik ma'lumotli bo'lmasin, baribir madaniyatsizdir. Yaxshi hamsuhbat bo'lishga intilayotgan bo'lsangiz, avvalo diqqat bilan tinglovchi bo'ling. Charles Northam Lee'ning rafiqasi ta'kidlashicha, qiziqarli bo'lish uchun qiziquvchan bo'lmoq zarur. Beradigan savollaringizdan javob beruvchi kishi azor topmasin. Siz suhbatga tortgan kishini sizning emas, o'zining muammolari 100 karra ko'proq qiziqtiradi. Xitoydagi ochlik va uning oqibatida o'layotgan odamlarga nisbatan uning tishi og'riyotgani unga muhimroqdir. Afrikadagi 40 ta zilziladan ko'ra o'zining bo'ynidagi chipqon unga muhimdir. Keyingi safar suhbatga kirishar ekansiz, ana shular haqida bir o'ylab ko'ring. Shunday qilib, siz odamlarga ma'qul tushishni istasangiz, 4-chi qoidaga amal qiling. Dilkash tinglovchi bo'ling. Boshqalar o'zlari to'g'risida gapirganda, ularni rag'batlantiring.